Bilaman. Aka Hop. uzrlik, Abror aka uzr, lekin uxlamoqchi bo'lsangiz agar turg'izib oldimmi deyman Yo, yo. o'rtasidan. Yo, biz endi inshaalloh qabrda bemalol uxlaymiz. Ungacha xizmat bo'lganda harakat qilishimiz kerak. bezovta Xullas. qilgan. Tam uzr. Qur'oni Karim, Qur'oni Karimda bir insonni qo'pol qilib aytganda ket yuvishini o'rgatadigan oyat yo'q. Lekin nima uchun Qur'oni Karim inson hayotiga aloqador narsalarnigina o'rgatgan degan savol to'g'ri. Va bu savolning javobi chunki insonga nima qilishni o'rgatish uchun kelgan ta'limotda u boshqa narsalarni urg'u berilmaydi. Ximiya kitobini ochsangiz, jumlalar ega kesimdan iborat deyilmaydi. Fizika kitobini ochsangiz, u yerda fizikaga aloqasiz bo'lgan mantiq haqida gapirilmaydi. Filosofiya haqida gapirilmaydi. Fizikani o'zini qonuniyati bor, ximiyani o'zini qonuniyati bor. Qur'on ximiya kitobi emas. Qur'on tibbiyot kitobi emas. Qur'on insonga hattoki o'sha bet qo'lini qanday yuvishni o'rgatar ekan, uni inson sifatida oilasi bilan qanday munosabatda bo'lish kerak, aka-ukalar o'rtasida qanday munosabatda, qo'shni bilan qanday muomalada, mahalla bilan, mamlakat bilan, hokim bilan, mahkum bilan, ayol bilan, erkak bilan, yosh bola bilan, keksa bilan qanday muomalada bo'lib, qaysi mezonda inson faktori eng to'g'ri yo'lni, eng to'g'ri yechimni topib ketishini o'rgatadi. Insonga xitob qiladi. Faktor inson. Qur'onda aynan mana shu siz bergan savolni boshqacha varianti bor. U variant Makka mushriklari tomonidan aytilgan. Aytishganki, nima uchun bizga o'zimizga o'xshagan odam keldi payg'ambar bo'lib? Biz o'zimizga o'xshagan oddiy odamni payg'ambar deb tan olmaymiz. Bizga osmondan farishta tushish kerak. Keyin mana man osmondan tushdim deb kitobni olib kelib ko'rsatish kerak. Keyin o'shanga iymon keltiramiz deyishgan. Qarang endi mantiqan inson faktorini bir xilligi. 1400 yil o'tgandan keyin ham xuddi shu formulada savol berilyapti. Qur'on ajoyib javob bergan. Mantiqan insonni qanoat hosil qildiradigan. Agar sizlar farishta bo'lganinglarda edi, sizlarga payg'ambar farishtalardan kelardi. Sizlar insonsizlar, insonga insonni o'zidan payg'ambar jo'natdik. Agar farishta kelganda odamlar aytardi, farishtada uni aytganda biz qilolmaymiz, farishtani qilgan ishini qanaqa qilamiz biz, deb bahona qilardi. Bizga aynan o'zimizdan bo'lgan inson keldi. Ulam uylandi, u ham xotin bola chaqa qildi, u ham bozorga tushdi, u ham yedi, ichdi, uxladi, u ham kasal bo'ldi, u ham insondek yashadi. Dunyo ishlarini o'zinglar bilib harakat qilaveringlar dedi payg'ambar. Hamma narsani meni aytganimni qilasan demadi. Dunyo ishimi, xurmoni changlatish kerakmi, changlataveringlar dedi. Dunyo ishida musulmonlarga katta eshigini ochib berdi, tajribani qabul qildi. O'sha tibbiy markazlarni qadimdan kelayotgan tajribasini qabul qildi. Bo'ldi, qilaveringlar dedi. Dushman bostirib kelsa, majusiylar qo'llagan xandaq strategiyasini qabul qildi. Bunaqa ishlarda insonlar bilan inson ekanligini isbotlab yashadi. Qur'on insonga qanday hayot kechirishlikni o'rgatadi. Ximiyani o'rgatadigan fan emas. Ximiyani qayerdan o'rganamiz? Ximik o'rganasan dedi. Fas'alu ahla zikr dedi. Zikr ahlidan so'rang, in kuntumla ta'lamun, bilmasangiz dedi. Borib miya nechta qayerdan iboratligini mana shu oyatga ko'ra siz tibbiyot sohasidan o'rganasiz dedi. Buni yaxshi dastlab tushungan ulamolar o'zlarini ichlaridan Ibn Sinoga o'xshagan, Jobir ibn Hayyomga o'xshagan, Ibn Haysamga o'xshagan, Ibn Rushdga o'xshagan allomalarni yetishtirib chiqardi. Tibbiyot sohasida ular bugungi kunni ham eng yetuk insonlar hisoblanadi. Meditsinani nomi Madadi Sino bo'lib Ibn Sinoni nomiga pechatlandi. Algebrani nomi, algoritmni nomi Al-Xorazmiyga pechatlandi. Aljabr va muqobalani nomi fanga kirdi.
tangeniz katangenizni İbn Haysamlar fanga kiritdi. Nimaga? Bu fanlarni musulmonlar o'z tajribalariga suyanib qilishlarini aytdi. Qur'on ximiya kitobi emas. Lekin Qur'onda ilmiy haqiqatlarga zid bo'lgan hech bitta narsani topa olmaydi hech kim. Ha, ilmiy haqiqatlarni tasdiqlaydigan oyatlar bor. Hozir siz bergan savolga ko'ra meditsina 19-asrning boshlariga qadar insonni faqat boshida miya bor derdi. 19-asrning boshlari o'rtalariga kelganda yo'q, miya shakllanishligi insonni sezgi organlari faqat miyada joylashmagan. U har bitta teri ostida, har insonning terisini ostida alohida reseptorlar borligini, ya'ni inson sezgi organi butun boshli badanga joylashtirilganligini isbotlashdi. Bu haqida ilmiy ishlar qilganlar Nobel mukofotini oldi. Ha, mana shu ilmiy haqiqatni Qur'on inkor qiladimi? Yo'q, tajriba ko'ra qoyil. Topdinglarmi? Barakalloh. Buni kashf qilindi. Ya'ni buni topgan odamlar yangi narsani ijod qilmadi. Kashf qildi. Kashf deydi arab tilida, ya'ni bor narsani ochdi. Bor edi u, lekin hammasini ochgani yo'q hali ham. Endi Qur'onda shunday bir oyat bor. 1400 yil oldin aytilgan. Niso surasini 56. oyatini ochasiz. Niso surasida Alloh taolo aytadi: "Innallazina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara." Bizni oyatlarimizga, ya'ni Qur'on oyatlari, Allohni yuborgan payg'ambarini, islomni inkor qilib kufr keltirganlarni deyapti Alloh taolo. Tez kunda o'tga solamiz, jahannamga solamiz. Kullama nadijat juluduhum, qachonki ularning terilari pishsa, nadijat degani pishsa, kuyib pishsa. Hozirgi meditsina tili bilan aytganda 4-chi stepinda kuysa, 3-chi stepindan keyin 4-chi stepin kuysa nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Jahannamga solingan odamni o'ta yuksak olov bilan kuydirilsa, 3-chi stepindan keyin og'riq sezmay qoladi. Nimaga? Chunki badandagi reseptorlar o'ladi. U miya haqida gap ketmayapti. Kullama nadijat juluduhum. Ularning terilari kuyib pissa, baddalnahum juludan g'ayraha. Boshqa teri qoplaymiz deyapti Alloh taolo. Nimaga? Liyazuqul azab, azobni qaytadan totishlari uchun. Innalloha kana azizan hakima. Alloh taolo o'ta qudratli, o'ta hikmatli zot deyapti. Mana shu oyatni o'sha inson terisi oralarida ham sezgi reseptorlari bor. 3-chi stepin kuyishlikdan keyin inson og'riqni sezmay qoladi degan ilmiy kashfiyotni topgan odamlarga Abdulmajid Zindoniy degan odam shu oyatlarni jo'natgan. Bizda mana shunaqangi oyatlar bor deganda, bu gaplarni 1400 yil oldin odamlar aytishi mumkin emas deyishgan. Chunki terilar orasidagi reseptorlar borligi 19-asrning oxiri 20-asr boshlariga yaqin kashf qilingan narsa. Ya'ni meditsinani yangi evolyutsiyasiga, ya'ni badiiy til bilan aytganda, Darwin aytgan evolyutsiyani aytmayapman. Yangi bosqichga chiqishligi sabab bo'lgan narsalardan bu. Blokada degan narsa bor. Masalan, bir insonni bir joyi og'rib tursa, to'rt tomonidan blokada qiladi, og'riqni sezmaydi. Nimaga? Miya bilan aloqa yo'q. Odamlar meditsinada miyani o'zida og'riq deyishardi. Qur'on aytayapti, yo'q. Agar terilari kuysa, yangi teri qoplaymiz, liyazuqal azab, azobni yana totishlari uchun deyapti. Bu mo'jizani payg'ambar alayhissalom qattan biladi. U zot insonni terisi oralarida shunaqangi reseptorlar borligini biladigan sharoitda yashamaganlar. Faqat vahiy kelyapti, o'qib beryaptilar. Zamon o'tyapti, davr o'tyapti, insonlar bir ilmni kashf qilyapti, Qur'on uni tasdiqlab turibdi. Bu yerda bir savol ham bo'lishi mumkin. Nimaga bir kashfiyot bo'lsa, ana Qur'onda bor deysizlar? Yo'q. Biz kashfiyotlarni diniy e'tiqodga aloqasi bor demaymiz. Kashfiyotlar bizni, hammamizni ko'z o'ngimizdagi narsalar. Uni kofir ham topaveradi, dahriy ham topaveradi, xudo ko'rsatmasin, galuboy ham agar ilmiy asoslarga amal qilsa, u ham topaveradi. U kashfiyot hammamizning o'rtamizda o'rtoq nuqtamiz u. Lekin
Qur'on hech bitta ilmiy kashfiyotni inkor qilmaydi. Va shu bilan birga Qur'on ximiya kitobi emas. Menimcha savolga javob shu. Tushundingizmi? Ha, albatta. Tushundim. Farq bilan ham bir paytlar gaplashgandik, esimda qolmagandi. Hozir aytayotgan gaplaringiz. Hozir endi bu aytib bergan narsalardan obshiy xulosa. Inson tanasining 4-chi stepinda kuyganda uning spektrlari, ya'ni sezguvchi organlari hammasi o'lishi va unga qayta teri qo'yib, yana qayta tiklanishi, ya'ni inson terisi qachon kuyishi va qanday o'z xislatini yo'qotishi haqida meditsinskiy bir xulosa bo'ldi-da o'z bu yerda. Bu ilmni Qur'onda borligini bir isboti. Hozir obshiy xulosa shu bo'lyapti. Lekin yana bitta xulosaga qo'shing, yana bitta xulosaga qo'shing. Qur'on bu ilmni, kashfiyotni kashf qilish uchun kelgan kitob emas. Qur'onning o'zini vazifasi bor. Qur'onning vazifasi siz bilan bizga ertalab ko'zingizni ochganingizda nima qilish kerakligini o'rgatadi. Qanday qilsangiz pokiza, toza inson bo'lasiz. Uni mezonini ko'rsatadi. Nimani yesangiz halol narsa yegan bo'lasiz. Uni mezonini o'rgatadi. Kim bilan qanday muomala qilsangiz adolatli inson bo'lasiz, buni o'rgatadi. Jamiyatda tutgan o'rningizni qanday pozitsiyada himoya qilishingizni o'rgatadi. Asl vazifa shu. Inson dunyoda o'ziga aloqasiz bo'lgan narsani taftish qilsin, nima foyda ko'radi? Dunyo qachon paydo bo'lgan? Buni taftish qilib o'tirdik deylik. 1 yil bahs qildik, 10 yil bahs qildik. Nima natija chiqadi? Hech bitta natija chiqmaydi. Alloh taolo bundan bizni qaytaradi. Sizga oila qurib, farzand ko'rishlikni, farzand tarbiya qilib, jamiyatga yetishtirishingizni, dunyo kashfiyotlariga siz ishtirok etishingizni targ'ibotini qiladi. U kitobda Qur'on tibbiyot kitobi emas. Qur'onda bittasi aytibdi, nima deydi? Qur'onda sumalak haqida gap bormi deydi. Ha, Qur'on oshpazlarning kitobi emas. Lekin shuni yaxshi bilingki, Qur'onda 2 ga 2 ni qo'ssa 4 degan javobni tasdiqlaydigan mantiq bor. Va Qur'onda insonlar hali yetib ulgurmagan ilmlarni tasdiqlaydigan oyatlar bor. Hali inson yetib borgani yo'q. Masalan deylik. Masalan sizga bir oyat bor. Alloh taolo qaysi surada? Zariyat surasi 47-chi oyatda. 47-chi oyatda aytadiki: "Was-samaa banaynaha bi-aydin." Ya'ni osmon haqida. Osmonlarni biz bino qildik. Qo'l bilan deydi. Bu yerda bi-aydindan maqsad quvvat o'zi aslida. Qudrat bilan osmonlarni biz bino qildik. Va inna la musi'un, va albatta uni biz kengaytirguvchimiz deyapti. Endi o'ylang. 1400 yil oldingi madaniyatni ko'z oldingizga keltiring. 1400 yil oldin astronomiya faniga aloqador nimalar bor edi? Osmondagi yulduzlarning joylashuvi, yulduzlar o'z-o'zidan uzoqlashib kengayib ketayotganligini qanday isbotlash mumkin edi? 1924-yilda makroskopni nomi esimdan chiqib qoldi. Bir mikroskop makroskop orqali osmondagi yulduzlarni o'zaro bir-biridan qochayotganligi, kengayib ketayotganligi isbotlandi. Isbotlandi. Bu kengayib ketishlik tezligini orqaga aylantirib, butun boshli koinot bir paytlar yaxlit bir narsa ekanligiga qaror qabul qilindi. Ya'ni yaxlit bular yaxlit bir narsa bo'lganligi keyinchalik Big Bang nazariyasi orqali, ya'ni katta portlash bilan ular paydo bo'lganligi nazariyasi yuzaga chiqdi. Big Bang nazariyasi ham Nobel mukofotiga sazovor nazariyalardan. Bugungi kunda uni inkor qiladigan birorta boshqa kuchli nazariya yo'q.
ateizm, siz dahriylik ateizm haqida gapiryapsiz da, ateizm Big Bang nazariyasidan keyin shapkasini sekin olib chekiga chiqib uzr kechirasizlar, biz to'g'risini aytsak, orqamizni ho'llab qo'ydik deb ketish kerak edi. Nimaga? Ateizm klassik ateizm, ya'ni dahriylikni da'vo qilgan, ilmiylikni da'vo qilgan odamlar dunyoni abadiy degan edi. Boshi yo'q, oxiri yo'q deyishardi. Klassik ateizm mana shuning ustiga qurilgan edi. Vaqt o'lchovini nisbiyligi haqidagi gapga ko'p narsalarni inkorini keltirishardi. Big Bang nazariyasi dunyoni boshini borligini ko'rsatib qo'ydi. Ana shu va inna la musiun, albatta biz osmonlarni kengaytirguvchimiz degan, doimiy ma'noda kengaytirguvchimiz degan oyat Big Bang nazariyasini tasdiqlagan oyat bo'lib chiqdi. Ya'ni bu aslida bitta edi, keyin portlash orqali kengayib boryapti. Kengayib borayotganligini isbotladi. Endi yana bitta qiziqligi. Ateistlar endi shap bitib shapkani teskarisini kiyib olib qalpoq qilishib aytishyaptiki, ha Big Bang nazariyasi bor, ilmiy nazariya. 13.7 milliard yil oldin hamma narsa bitta bo'lgan, keyin qayerdandir bir energiya kelgan, o'sha energiyani buni kvant nazariyasi deydi. Kvant mexanikasi deydi, ya'ni o'sha orqali portlash yuzaga kelgan, to'lqin bitta jips bo'lgan narsani portlatgan, keyin anaqa paydo bo'lgan deydi. O'zi odatda portlashdan hamma narsa vayron bo'lish kerak. Big Bang nazariyasi bilan obod yer paydo bo'lyapti. Endi qarang. Sizga yana bitta oyatni aytaman. Anbiyo surasi 30-oyat. Anbiyo surasi 30-oyatni aytasiz. Ochasiz. Bu yerda Alloh taolo aytayapti. Avalam yaralladina kafaru. Kofir bo'lgan kimsalar ko'rmaydilarmi? Anna samawati wal ard kanata ratqa. Albatta osmonlar yer bitta jipsgan narsa bo'lganligini. Ratqon kalimasi hammasi bitta jips narsaga aytiladi. Fafataqna huma, bas biz ularni portlatdik. Fafataqna huma degani portlatish mashi. Kuch bilan Big Bang qildik degani. Va ja'alna min al-ma kulla shay'in hay, har bir tirik narsani hayotini suvdan qildik. Afala yu'minun, endi iymon keltirmaysanlarmi, keltirmaydilarmi deyapti Alloh taolo. Mana bu oyat Big Bang nazariyasi agar ilmiy asosda isbotlansa, bu oyat turibdi ya'ni. Buni musulmonlar isbotlamasin, bizda oyat bor deb yuraversin degan gap yo'q. Men bu bilan nima demoqchiman? Qur'oni Karim insonga qo'l yuvishni o'rgatadi, yuz yuvishni o'rgatadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ovqatni qanday yeyishni o'rgatadilar, hojatga qanday kirib, qanday chiqishni o'rgatadilar. Ha, Payg'ambar alayhissalom ayolingiz bilan qanday jinsiy munosabatda bo'lishingizni o'rgatadilar. Oldin nima deb duo qilish kerak, keyin qanday cho'milish kerak, shuni o'rgatadilar. Nimaga? Chunki insonning tamomila dolzarb mavzusi shu o'zi. Ya'ni faqat jinsiy munosabat demayapman, sizga aloqador mavzularda qanday yo'l tutish kerak, uni o'rgatadi. Qo'pol qilib aytganda, ketini yuvishni bilmaydigan sassiq odam madaniyatdan gapirmasin degani bu. Bu xunukroq o'xshatish bo'ldi-da, xunuk bo'lganligi uchun meni jumlam xunuk chiqyapti. Aslida juda madaniyatli gap. Ha, sasib yurgan odam madaniyatdan gapirmasin. Ateistlar yuvinishni qattan biladi. Agar bilsa, o'rgangan bo'lsa, musulmonlardan olgan bo'ladi. Boshqa yo'li yo'q. Qanday qilib qo'lingizni yuvasiz? Meditsinada o'qigan bo'lsangiz, sizga meditsina o'rgatadi. Qo'lingizni oralarini manaqa qilib ishqalashingiz kerak. Kaftingizga suv quyib, tirnoq oralarini manaqa qilib ishqalashingiz kerak deydi. Meditsina o'rgatyapti-ku. Bu ham bo'lmag'ur narsani o'rgatyaptimi? Yo'q. Virusni qanday yo'qotishlikni yuvishni o'rgatyapti. Hidoyani ochsangiz, hidoyada aynan tirnoq olganda qo'lni qanday yuvishni o'rgatadi. Chunki muhimi shu. Biz Big Bangning kashfiyotini bilmasak ham qo'lni qanday yuvishni bilishligimiz bizning yutug'imiz. Endi bu bilan birga qo'lni yuvishni o'rgan, kashfiyotlarni o'rganma degan gap yo'q. Yuqoridagi oyatlarni sizga raqamlarini tashadim. O'qing, o'rganing, solishtiring. Afala yu'minun deyapti Alloh taolo. Iymon keltirmaydilarmi? Keltirmasangiz bemalol.
lekin haqiqat baribir eng g'olib shaklda islom tomonidan ko'rinib turaveradi. Men bir narsaga hayron bo'laman-da, ba'zi ateistlar aytadi, musulmonlar raketa uchirmaydi, musulmonlar Marsga chiqmagan, ya'ni bütün kofirlar Marsga chiqdi-da, musulmonlar hali ham tahoratni o'rganib o'tiradi deydi. O'sha ateistga aytaman, "Ey, sen ham hali chiqqaning yo'q Marsga. Sen ham hali ilm fanga chuqur kirgan odamlar erishgan yutuqqa sen ham erishganing yo'q. Shu bilan birga seni ketingda o'sha tezak turibdi hali ham qotib. Musulmonlar zato toptaza. Qanday yuvinishni yaxshi biladi, qanday cho'milishni yaxshi biladi." Uzr, biroz ko'paroq chiqdi o'xshatish, lekin real gap bu. Abdulla aka, Abdulla aka. Abror aka, hammasini chiroyli tushuntirganingiz uchun avvalambor rahmat. Abror aka, qarang-da, o'sha Big Bang nazariyasi o'sha bitta narsa, ya'ni kichkina nuqtaning portlash haqida Qur'onda ham aytib o'tiribdi, ilmda ham aytib o'tiribdi. Qarang. O'sha kichkina portlash vaqtida portlamasdan ilm fan. Alo. Katta portlash. Ha, o'sha katta portlash, o'sha katta portlashning boshlang'ich nuqtasiga bir e'tibor beraylik-da. O'sha vaqtda ilm fan nima deyapti? Qur'onda keltirilgan gaplarni hozir aytib o'tdingiz. Ilm fan bu yerda nima deyapti? Katta portlash vaqtida vaqt va materiya, ya'ni makon, vaqt va makon yo'q edi. Vaqt va время и пространство не было. Vaqt va makon bo'lmagan. Vaqt va makon hozir biz bilamizki 3 o'lchamli 3D grafikada, ya'ni 3 o'lchamli hayotda ko'ramiz. Biz bilamiz 2 o'lchamlik, 3 o'lchamliklarni tasavvur qilamiz va ko'ra olamiz, amalda qila olamiz va 3 o'lchamli hayotda yashab turib 2 o'lchamli ko'rinishda ko'ramiz. Agar vaqt va makon bo'lmagan bo'lsa, vaqt va makon bo'lmagan bo'lsa, o'sha nuqtaning portlashiga sabab bo'lgan u 4-chi yoki 5-chi o'lchamdagi jonzot yoki bo'lmasa bir iloh 3-chi o'lchamdagi vaqt va makonning u boshidan bu boshiga harakatlanay oladi. Negaki u vaqt va makonga bo'ysunmaydi-da. Shuning uchun u 4-chi o'lchamdagi ilohni, ya'ni o'sha mavjudotni 3-chi o'lchamdagi inson bilan, ya'ni payg'ambar bilan gaplashish jarayonida uni tasavvur qilganligini bir gapirib o'tsangiz, ya'ni payg'ambar ilohimiz o'sha Xudoni qanday ko'rinishda tasvirlab berganlar, 4-chi o'lchamdagi o'sha yaratuvchini bir ko'rinishini haqida gapirib bera olasizmi? Men savolimni to'g'ri tushuntira oldimmi ish qilib? To'g'ri tushundingiz, savol noto'g'ri. 4-chi o'lchamda yaratuvchi bor degan xulosa noto'g'ri. Biz 4-chi o'lchamni ham Alloh yaratgan deb iymon keltiramiz. O'lchamlar, borliqlar, yaratilgan narsalarning barchasi Alloh bo'lishlikka layoqati yetmaydi. Yaratilgan bo'lmasligi kerak. Biz bilgan va bilishimiz mumkin bo'lgan, tasavvur qilgan va tasavvurimiz yetib borishi mumkin bo'lgan har qanday narsa mahluq. Ular Alloh bo'la olmaydi. Alloh haqida shunday tasavvurni qanday bilamiz desa, payg'ambar alayhisolatu vasallamga kelgan biz tushunadigan tilda, bütün insoniyat tushunadigan tilda Alloh o'zini sifatlarini payg'ambarga bildirdi. Biz Allohni qanday ibodat qil deyapti, qanday ibodat qilamiz, uni qanday yod etamiz deganda qul alhamdulillahi robbil alamin ayting. Bütün olamlarning robbi. Rob degani parvardigori, yaratuvchisi, tarbiya qiluvchisi, nazorat qilib turuvchisi, bordan yo'q qiluvchisi, yo'qdan bor qiluvchisi degan ma'nolarni bildiradi. Butun olamlar, butun olamlarni yaratuvchisi bo'lgan Robga hamd sanolar bo'lsin deb ayt. Mana ibodatni o'rgatyapti. Bizga yuqorida aytdim, qo'l yuvishimizni o'rgatgan zot o'zini o'ziga qanday ibodat qilishimizni ham o'rgatgan. Ruhiy ma'noda inson dunyodagi har qanday kuchdan qo'rqmaslik qobiliyatiga qanday erishadi? Eng kuchli zotga suyanish bilan erishadi.
en küçük izat Allah. Bana çünkü hamdi sana bursun deyip ayet deyipti. O kim? Ar-Rahman, Ar-Rahim. Rahman degeni dünyada kafir geyem, ateist geyem, maymun geyem, tonguz geyem, çoçka geyem, şer geyem, koy geyem, rızk bere uğradigen. Onu hayatıge kerek narsanı muhayya kıla uğradigen zatını Rahman deyiladi. Dünyada Allah Teala acizete oturmaydı. Uzunu en sevgili bendesini bimar, pulsiz, acizem koya uğradı. Uzunu en düşmanını dünyada padişahıyam koya uğradı. Firavun padişahıydı. Allah'ın düşmanıydı. Koya uğradı. Çünkü korkmaydı onda. Bütün dünyanı egallahu agen bilen Allah'a zarar verir miydi ki? Onu küçülüğü koyup, onu kolu astıdaki Müslümanlarını aciz koyup, Allah'a iman keltirişliğini korsatadı. İmanlı kuvvetini ispatlap koyadı Allah'ta. Hani şu Rahman diye düşünün. Sıfatı şu. Rahim, ikinci sıfatı Rahim. Değil mi degen Rahim? Kıyamet günü de fakat mumullerge rahim kıladı. Çünkü yetkazadı her bir narsanı kabul kımagenden keyin mumundan başkasıge azap muhakkak boladı. Şu Rahim sıfatı bile. Biz Allah'ını tasavvur kılıçlikten üstün zat deyip bilemiz. İnsanlı tasavvuru nemeden ibaret? İnsanlı tasarrufu felsefede şundayı gap var. İnsanın tasavvuru o körgen narsalardan ibaret. Siz nemeni körgen bulsayız? Siz fantaziye çıkan narsalarını hammesi siz körgen narsadan çıkadı. Şunun için adamlar Allah'a iman keltirmegen, doldurup yürgen adamlar Allah'ını adam halette tasavvur kıladı. Demek ki kurgeni adam da. Yok ki başkası tasavvur kılıp, şekil kılıp çizedi. Hemmesi batıl narsalar, yaratılgen narsalar, sizin tasavvurunuzdan çıkıp gelgen narsalar. Bir ortası ilahlıkke yaramaydı. Allah Subhanahu ve Teala biz bilgen ölçemlerini hem o yaratken, biz bilmegen ölçemlerini hem o yaratken. Allah'ını kim tasavvur kılsa, o şey tasavvuru batıl. İmam Malik aytadılar. Al-aczu anil idraki idrakun. Allah'ını tasavvur kılıçtan aciz kalış hakiki idrak deydi. Yani idrak ne mi? İdraktan aciz kalış idrak deyiladi. Allah'a nispeten. Bu doğru manada şu. Allah'ını uşan için bana salafiler bilen Allah'a mekan nisbet beriyetken adamlar bilen ahlısında şunu için gelişmeydi. Ular Allah osmonda deydi, arşın üstüde oturupdi deydi. O Allah osmonda cihati bor, o'ng tomoni, chap tomoni, pastı, yukarısı bor narsa Allah bo'lolmaydi. Hududga, ya'ni chegaraga muhtoj bo'lgan zot Allah bo'lolmaydi. Biz Allah'ını her narsadan behojat deymiz. Olamin degani nima deganisa Allah'tan boshqa har qanday olam, olam deyiladi. Allah subhanahu wa ta'ala o olammaz. Allah'ını biz cisim demeyimiz. Nime deyimiz? Bar zat deyimiz. Bar zat deyimiz. Biraz felsefi çukur çünçeler var bu cahide. Farabi'ni belki okuyandırsız, belki okumayandırsız. Farabi'ni en katta felsefe fanige koşken hıssalardan bittesi o şey vacibül vücud mümkünül vücud düşüncelerini apkırgeni de. Sizi tasavvurunuzda nimedir abadi degen düşünce var miyinizde. Nimedir abadi? Ateistler şu alam abadi degen. Kim Big Bang nazariyası ortaya çıkan deyken onların düşüncesi çöktü. Lekin abadi nimedir varlığı doğrusundaki fikir turptu hali. Demek o şey abadi Allah. Avvalı ahırı yok bugün zat Allah. Yaratış doğrusu da insani fizik düşüncelerinde bir ortası Allah'a işletilmeydi. Kayırda, kaçan, nimege, kanday degen savallar Allah'a nispeten verilmeydi. Saddara bir düşüntüreyim, ben aytken dedim oldun hem. Kahvanı kim demledi? Aşbaz demledi. Aşbazını kim demledi? Deseyi saval natoru buldu indi. Birinci savol to'g'riydi. Qahvaga nisbatan kim damladi degan jumla qahvaga ishlatiladi. Lekin qahvachi uni
damlagan odamga nisbatan uni kim yaratdi deyiladi. Yoki u qayerdan tug'ildi deyiladi. Allohga nisbatan bu jumlalar ishlatib bo'lmaydi. Alloh har narsani yaratdi, uni hech kim yaratmaydi, u yaratilgan bo'lmaydi. Yaratilgan bo'lsa Alloh bo'lmaydi. Shuning uchun Farobi aytadiki, borliqda vojibul vujud bor, mumkinin vujud bor. Buni isbotlaydi, aqliy ma'noda isbotlaydi. Bütün faylasuflar Farobini oldida shlyapasini yechib ta'zim qiladi. Farobi ustozi soniy deydi, muallimi soniy deydi. Mana shu gapiga. Nima deydi? Vojibul vujud bu yaratuvchi deydi. Yaratuvchi bo'lishi vojib, shart. U bo'lmasa bu yoqdagi borliq bo'lishi mumkin emas deydi. Soddaroq qilib aytganda ko'chadagi mashinani ko'rib, buni zavodini hamma biladi. Chevrolet deydi, Mercedes deydi. Ko'rmayapman, zavodni ko'rganim yo'q, Amerikaga, Germaniyaga borganim yo'qman. Nimaga zavodni men borligini bilaman? Chunki o'sha zavoddan chiqqanligini mantiq menga majburlaydi. Zavodni bo'lishligi, mashinani bo'lishligidagi vojib narsa. Lekin zavod bo'lsa-yu, mashina chiqmasa, bo'laveradi. Zavod bor bo'lib turaveradi. Manuel Kant'ni orqada qoldirib yuborasiz. Butun borliqni yaratuvchisi bo'lishligi vojib deydi. Men Farobiyning gapini gapiryapman. Kant nazariyalari hammasi Farobiydan olingan, Aristotdan olingan, Gegeldan olingan. Hammasi Sokratdan olingan. Bularni biz bekor yurganimiz yo'q. Haligi kinoda aytadi-yu, "Memati, sen meni kechasi uxlaydi deb o'ylaysanmi?" deydi-yu. Biz uxlamaymiz. Biz bunaqa mavzularni alhamdulillahi robbil alamin o'qidik. Xo'p. Butun borliqni mavjud ekanligida aqliy mantiq buni yaratuvchisi bo'lishi shart deydi. Demak, o'shani vojibul vujud deydi. Xo'p, ikkinchisi nima? İkincisi tugatay cümlani. İkincisi nima desa, ikincisi mumkinul vujud. Mumkinul vujud bu borliq. Allohdan boshqa hamma narsa. Siz bo'lsangiz ham dunyo bo'laveradi, bo'lmasangiz ham dunyo bo'laveradi. Bizni bo'lishimiz mumkin, bo'lmasligimiz ham mumkin. Butun borliqni Alloh subhanahu va taolo, masalan, quyoshni bo'lishi, har doim bir joyda bo'lishi shart emas. Mana hozir qorong'ida bizni yuqorimizda yo, pastimizda quyosh. Misolchi menga nisbatan. Lekin menda hayot ketyapti. Demak, o'sha mumkinul vujud, vojibul vujud tushunchalarini o'qisangiz, Allohni menga tasavvur qilib bering, shaklini aytib bering degan savolni bermaysiz. Shuni aytmoqchiman, savol noto'g'ri. Tushundingizmi? Xo'p, tushunarli. Hozir aytilgan men bergan savolga javob berib o'tdingiz. Mana yuqorida SpaceX degan birodar turibdilar. Agar biror bir savollari bo'lsa, agar ilmiy asoslanib bir madaniy gap bo'lsa, SpaceX bering savolingizni. Manda savol yo'q, o'zi nima galasiga kirib yoqib qolib ketibdi. Hozir uxlab qolib, endi eshitib tursam, siz savol berayotgan ekansiz. Hozir endi Big Bang nazariyasini sal boshqacharoq noto'g'ri talqin qildingiz. Hozir siz 3-chi o'lcham, 4-chi o'lcham degan narsalarga boshqacharoq yondashdingizda, ilmiy tomonlama olib qaraydigan bo'lsa, noto'g'ri yondashdingiz. Men aytmoqchi bo'lganim nima edi? Men gapirmoqchi edim, endi boshqacha nima qilib ketdinglar? Endi shundan o'zim bilaman, xato aytganim, lekin oddiyroq qilib tushuntirdim-da. Endi bilaman, 4-chi o'lchamda bo'lmaydi, u 7-chi yoki 8-chi o'lchamlar haqida ketyapti-da. Agar vaqt va makon 3 o'lchamlik bo'lganda, undan tashqarida vaqt va makonga amal qilmaydigan o'lchamlar bor-ku, o'sha o'lchamdagini 3-chi o'lchamda biz qanday ko'ramiz degan savolni o'rtaga qo'ygandim asosanda. Negaki o'sha 3 o'lchamga bo'ysunmaydigan narsa o'sha katta portlashga sabab bo'lgan aslida. Yo, ular nazariyalarda sizga hodirman jumla ko'p edida bir narsani to'g'ri tushuning. 4-chi o'lcham, 5-chi o'lcham, 15-chi, 1000-chi o'lcham bo'lgan taqdirda ham barchasi olam deyiladi. Biz
biz mantiqiy asosda bog'lab borishimiz mumkin bo'lgan o'lchamlarga nimagadir bo'ysunishi mumkin bo'lgan olam Alloh bo'lishi mumkin emas. Endi 4-o'lcham vaqtga anaqaga bo'ysunmaydi. Masalan, nisbiylik nazariyasini formulasini menga aytib bera olasizmi? Agar aytib bera olasangiz, tushungan bo'lsangiz, o'shanga asoslab men tushuntirib beraman-da. Nisbiylik nazariyasi. Einstein bilasizmi nima degan? Teoriya относительности deyapti. SpaceX boya bir e'tiroz bildirmoqchi bo'layotdingiz domlani gapiga. Qo'shilsangiz mayli. Nisbiylik nazariyasini bular poisk qilyapti Google'da. Eshitdinglar, sizlarga aytib beraman. 4-o'lchamda y kvadrat barobar mc shuna so'rayapsizmi? Hozir bu yerda uni hech qanaqa daxli yo'q. 3-o'lcham bilan 4-o'lcham eshitingda. 4-o'lcham siz noto'g'ri gapiryapsiz. Vaqtga hech qanaqa daxli yo'q deyapsiz. U vaqt bu yerda hech qanaqa o'lchamga kirmaydi. Plus deyiladi. Masalan, 3-o'lcham plus vaqt deyiladi yo 4-o'lcham plus vaqt. Ikkinchidan 4-o'lcham, 5-o'lcham degan narsa hali fanda ilmiy isbotini topgani yo'q. Bu shunchaki faraz. Shuni esingizdan chiqarmanglar. Faraz. Endi shu bilan shoshmang, Avror aka. Xo'p, unda Big Bangning, ya'ni boshlang'ich nuqtani, ya'ni kichkina bir nuqtaning haddan ziyod zinchligi va kollaps orqali portlashiga nima sabab bo'ldi unda? Endi eshiting. Endi shunga javob beraman dedim boya. Avror gapirib ketdilar, endi nima qilmadim, gaplarim bo'lmadim. Aynan siz aytgan savolga men boshqacharoq o'shani tushuntirmoqchi edim. Siz aytayotgan narsa bu singularnost deydi. Olamni qanaqa singularnost yaralishda o'sha shunaqa Stiven Hoking nazariyasiga o'sha monand bo'lgan olimlarni o'sha qarashlari bu eskirgan eskicha farazlar bular. Endi hozirgi davrda o'sha astrofiziklar, o'sha katta-katta dunyo olimlarini hozir yangicha qonuniyat, o'sha yangicha nimani farazni ilgari surishga nima qilishyapti? Ko'proq u Stiven Hokingning fikrini farazlariga nisbatan ko'proq aniqlikka ega bo'lgan. U singularnostni butunlay hozirda o'zi hozirgi davr ilmiy xulosalariga umuman to'g'ri kelmaydi deb o'zi allaqachon aytib bo'lingan. Demak, sizdagi fikr eskirganda bu. Endi olamni qanday eskiradi aka? Manda o'shani o'zimni kanalimda ham borda o'shani sizga chiroyli qilib tushuntirilgan agar ruschani yaxshi bilsangiz singularnost olimlar, ya'ni siz bilasiz fiziksiz, men bilaman fizik. Singularnost olimlar tomonidan o'zining bilmaganligini aytadigan gap, ya'ni biza bilmaymiz degan gapning oddiy qilib singularnost deyilgani. Singularnostning asosiy ma'nosini menga tushuntirib bering unda. Eshitib turing shuni. Bu nazariyani birinchi bo'lib Stiven Hoking o'sha asosan ko'proq fantastik qilib tasavvur qilib bergan Stiven Hoking bo'ladi-da. Uni Stiven Hokingni aslida o'zi hamma asarini o'qib ko'ring, hammasi fantastika. O'sha o'zga olamlar, o'sha hammasini tasavvur qilib bergan robotlar, o'sha yana boshqa planetalarda hayot bo'lishi, o'sha singularnost, o'sha kichik atomni -10 ni 37 darajasidan-da kichik bo'lgan zarracha degani u mikroskopda ham ko'rish juda qiyin bo'lgan eng mayda holatdagi atomda zarrachasidan portlashi natijasida olamning yaralishini u shunaqa nima qilganki o'sha shu olam yaraldi shunaqa kichik zarradan deb yo'q narsadan deganday qilib aytganda aslida bu bilasizmi nimadan kelib chiqqan bu? Bu narsa mana hozir o'sha jismlarni, planetalar, hammasi galaktikalarni harakatlanayotgan, bir-biridan uzoqlashayotganini ko'rib hisoblangandan keyin o'sha teleskopda endi o'ylanganki, demak shu olam kengayotgan ekan deyilgan. Aslida kengaymayapti. Aslida
harakatlanyapti, bir-biridan uzoqlashyapti. U jismlar sababi osha hozirgi astrofiziklarning fikri bo'yicha osha juda katta 13800 milliard yilga yaqin oldin osha ko'rilgan teleskopdagi hisob bo'yicha o'shanda juda katta portlash bo'lgan. U bor narsa, haqiqatan ham portlash bo'lgan. Lekin bunaqa portlashlar juda ko'p martalar bo'lgan. Koinotda osha yaralganiga hatto 50-60 milliard degan farazlar ham borda, chunki 14 shunaqa hozir Rossiya, Fransiyaning astrofiziklari birgalikda 13-8 milliarddan ham oldinroqdagi holatni o'zi kuzatishgan, teleskopda kuzatishgan, o'shandan oldingi holatda ham o'sha olam bo'lgan. Endi mana portlashlar hamisha bo'lgan. Qora ikkita ilmiy asos bormi shunga? Bor. Ilmiy asos bormi shu gapga? Bor. Shunga mutashavvirim? Yo, ilmiy asos yo'q, ateistik iymon bor. Yo, shoshmay turing, Abror aka, uzr bir minut, uzr bir minut, uzr bir minut. Eshting, gapimni eshting, gapimni eshting. 50 milliard, 60 milliard devorish uchun inson nimagadir ishonish kerak-da, ana shuni iymon deydi bizda. Ateistlar o'zini ateistligini Sizniki to'g'ri-yu, u olimlarniki, astrofiziklarning. Ha, unaqa. Tasavvuri noto'g'ri. Endi aslida qarang, o'sha farazlarni ichib olam. Safsatalar kalla sanash bilan isbotlanmaydi-da, safsatalar kalla sanash bilan isbotlanmaydi. Yuqorida aytayapman sizlarga, umuman boshqa joyga ketdinglar. Nisbiylik nazariyasida fazodagi, ya'ni fazodagi harakatni azodagi harakatni jismga nisbatan intervali har doim biz bilgan raqamli sistemaga bo'ysunish kerak. Uch o'lcham shu o'zi. Nisbiylik nazariya shunga oid. Lekin nisbiylik nazariyasini faqat Einstein boshlab bergani yo'q. Qadimda Ibn Rushd, Jobir ibn Hayyon bu haqida gapirgan. Jobir ibn Hayyonning fikrlarini Galilei o'zini asarlarida tahlil qilgan. Bu masalalarda, masalan, hammamiz bilamiz, Einsteinga nisbiylik nazariyasini ya'ni formulasi uchun Nobel taklif qilinmagan. Nima uchun desa, chunki bu aslida Einsteinga aloqador narsa emas. Juda katta tarixni o'z ichiga oladi. Biz yashayotgan makon, vaqt, ya'ni zamon, tezlik, bularni o'zaro mana shu uch o'lchamdagi nisbiylik nazariyasini biz o'zimizga tegishli hayotgagina tatbiq qila olamiz. Hozir hattoki oyga chiqsak, nisbiylik nazariyasi o'zgaradi. Oyda jismni massasi o'zgaradi. Tezlik o'zgaradi. Bir hozir masalan eng biz bilgan tezlik nur tezligi. Sekundiga 300 ming kilometr. Bir deganda 300 ming kilometr. U nimaga nisbatan? To'xtab turgan narsaga nisbatan. Lekin yurib turgan narsaga nisbatan ham yorug'lik tezligining nisbati o'zgarmaydi. Masalan, 100 kilometr tezlikda mashinada ketyapsiz. Siz u yerga to'xtab turgan istalbaga nisbatan 100 km tezlikda ketyapsiz. Lekin sizni oldingizdan 70 da ketayotgan mashina bo'lsa, unga nisbatan 30 tezlikda ketyapsiz siz. Demak, bunda o'zgaradi nisbiylik. Lekin yorug'lik tezligiga nisbat beraman desangiz, nisbiylikka yorug'lik tezligi bo'ysunmaydi. To'r o'lchamliklarda yorug'lik tezligi ish beradi. Ya'ni bizni e'tiqodimizga ko'ra farishtalar, jinlar to'r o'lchamga aloqador. 5 o'lchamda yana nimadir bo'lishi mumkin. 6 o'lchamda, misol uchun, borsa o'lchamlar nimadir bo'lishi mumkin. Bu, ya'ni ilm taftish qiladigan narsalar, buni ilmiy asosda inkor teoriyasi bilan o'rgansa bo'ladi-da, lekin 50 milliard yil undoq bo'lgan. Olimlar biladisan, bilmaysanmi? Degan tushunchalar asli tagini surishtirsa, aynan biz iymon keltirgan usul bilan ateizmga iymon keltirish xolos. Faqat sizlarning payg'ambaringlar Hawkins, bizning payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom.
Hawkins aytsa to'g'ri bo'larmish, Muhammad alayhissalom aytsa ertak bo'larmish. Bunaqa bo'lmaydi. Har kim tanlagan yo'nalishidan yuradi. Kim dunyoda nima tanlovga ergashsa, natijani ko'raveradi. Ya'ni 20 tiyinga olgan buz, ya'ni paxta materialdan paxta material chiqadi. 1 so'mga shoyi olsangiz, shoyi material chiqadi. Shuning uchun aytayapman. O'lchamlar yaratilgan narsalar Alloh tomonidan yaratilgan. Eng mantiqiy gap shu. O'y, men yuqoridagi hamma faylasuflar bilan ham kitoblarini o'qib o'rganib chiqing, oxir oqibatda Farobiyni oldida tiz cho'kadi. Borliq yaratilishlikda men sizga 1000 yil oldin keltirilgan bir hikoyani aytib beraman, qoyil qolmasdan ilojingiz yo'q. Abdulloh ibn Muborak Imom Buxoriyning shayxi bo'lgan. Shu Abdulloh ibn Muborak yo'lda ketib tursa, bir yosh go'dak, ya'ni 6-7 yosh bola qo'y boqib yurgan ekan, qo'y. Shu bolaga men bir Robbini tanitib qo'yay. Yoshligidan qo'y boqib, bu Allohni tanishdan mahrum bo'lib qolmasin deb Abdulloh ibn Muborak, katta shayx, muhaddis, mufassir, faqih odam, Abu Hanifani shogirdi kelib haligi bolaga salom berib, o'g'lim, sen Xoliqingni taniysanmi deb savol bergan. Desa, bola shayxga qarab, Xoliqini tanimagan mahluq mahluq bo'ladimi? Albatta taniyman deydi. Desa, hayron bo'ladi, yosh boladan shunaqa gap chiqyapti. Qattan taniysan desa, mana shu 40 ta qo'yimdan taniyman deydi. Qana qilib taniysan? Axir 40 ta qo'y bor menda. Kech bo'lsa qo'raga olib kelaman, ertalab tashqariga olib chiqaman, chanqasa suvga olib boraman, och qolsa o'tloqqa olib boraman. 40 dona qo'y uchun bitta tarbiyachi kerakmi? Kerak. Bütün borliqni tarbiya qiladigan xoliq Rob bo'lishi shart deydi. Abdulloh ibn Muborak hayron qoladi 7 yoshning mantiqiga qarab. Iymonning mantiqi shunaqa bo'ladi. Og'zi ochilib qoladi. Keyin endi aqida masalasida aytadi. Sen xoliqingni nimaga o'xshatasan deydi. Desa, hech narsaga o'xshatmayman deydi. Aqidada to'g'ri gap shu. Hech narsaga o'xshatib bo'lmaydi. Alloh ni laysa kamitlihi shay oyatda aytibdi. Hech bitta narsaning misoli yo'q, Allohga misol yo'q. Biz bilgan, ko'rgan, tasavvur qilgan narsada. Hayron bo'ladi. Qattan bilding buni desa, mana shu qo'ylardan deydi. Qana qilib bilding? Shu qo'ylarni har kuni men o'tlataman. U qo'ylar o'zlarini ichidagi bir-biriga tikiladi-yu, birortasini menga o'xshatmaydi deydi. Qo'ylar qo'yni ko'radi. Uni boshqarib yurgan odamga qo'y o'xshamaydi. Qo'y uni boshqaruvchisiga tasavvuriga sig'maydi, qo'yga tasavvuriga. Xuddi shunday ekan, biz ko'rib turgan har bitta narsani Alloh yaratgan. Yaratgan narsadan qanaqa qilib yaratuvchini andozasini, sifatini, rasmini chiqaramiz? Mumkin emas bu deydi. Deganda hushdan ketib qoladi Abdulloh ibn Muborak. O'ziga kelib aytadiki, sen oddiy bola emassan, senga men ilm o'rgatgani keluvdim, sendan ta'lim olish majbur bo'lib qoldim, nasihat qil deydi. Deganda Alloh uchun, oxirat uchun ilm oling, shunda dunyoni ham oxiratni ham qo'liga kiritasiz. Agar dunyo uchun ilm olsangiz, dunyoni ham bir kun boy berasiz, oxiratni ham boy berasiz deydi. Ajoyib hodisa, 1000 yil oldin aytilgan narsa. Einstein nazariyasini ajoyib badiiy obrazi bu. Nisbiylik nazariyasini to'chkasiga qo'yib qo'ygan. Yangi gap emas bu. Agar evolyutsion nazariya to'g'ri bo'lganda, o'sha eski qadimgi odamlardan hozir biz ancha oldin bo'lib ketgan bo'lardik. Hozir odamlar ancha saviyasi pasayib ketdi, tagini surishtirsangiz. Demak, shu borliq ilm nazariyotlari kashfiyotdan iborat. Ya'ni bor narsani kashf qiladi va bular hammasi nisbiy bo'ladi, nisbiy. Kecha isbot qilgan narsani ilm bugun inkor qilaveradi. Yuqorida aytdim. Inson tanasida faqat miya og'riq sezadi degan 19-asrgacha meditsina tushunchalarini yo'q. Teri orasidagi reseptorlar ham og'riq sezadi degan narsa kashf bo'lgandan keyin orqasini inkor qilaveradi. Faqat miya sezmasa ham ha to'g'ri ekan deydi. Yangi fan yuzaga chiqadi. Blokada qilish
usulları paydo bo'ladi, davom etaveradi. Ertaga boshqa bir ilm isbotlansa, uni ham tanib ketaveradi, orqani inkor qilaveradi. Ilm shunaqa. Bu ayb emas ilmga. Nimaga? Ilm doim shubha, so'roq, nimaga, qachon, qayerda bilan davom etadi. Lekin e'tiqod, din insonni ishonishi kerak bo'lgan ilmiy asos bilan yetib borib bo'lmaydigan metafizik tushunchalarga payg'ambar lozim bo'ladi. Bu jumlalarimiz zaps bo'lyapti, bularni qo'yganingizda odamlar o'zi sara qayerdagi pichoq qayerdaligini ajratib oladi. Inson hayotida iymon asos hisoblanadi. Tajribalar o'rtamizda o'rtoq hisoblanamiz. Bir paytlar hamma musulmonlardan ilm o'rgandi. Bugun musulmonlar to'xtab qoldi, ilm boshqaning qo'liga o'tib ketdi, ulardan olaveramiz. Ana shuni davom etamiz. Domla shu yerda hozir Amir hozir bir minut. Domla, hozir miya deganingizda shu hozirgi bizi bahsimiz, fikr almashishimiz yoki bo'lmasam aytaylik, masha hozir gaplashishimiz emminda dunyo ilmiga ham tegishli bo'lyapti-da. Kechagunda oxirgi marta kirganimda bu ateistlar chatiga emminda masha SpaceX 2 degan odam ozgina gaplarini eshitdim. Men javob bergani menga imkon berishmadi. Har tomondan napadena bo'lib. Bu kishi aytgan gapi Qur'onni bu musulmonlar yodlashadi, musulmonlar namoz o'qiydi, boshqa qiladi. Hamma narsa bu miyada qolayotgan informatsiya, bu hujayralarni ichida saqlanib qolayotgan, aytaylik bir xuddi kompyuterni jostki diskiga yoki bo'lmasa telefonni pametiga saqlanib qolayotgan narsa, keyin bu qabrga kirgandan keyin chirib ketgandan keyin mana shu yerda qolib ketadigan bu informatsiya yo'q bo'lib ketdi, bo'ldi. Qanday qilib deydi, nariyoqqa borganda yana shu narsalarga ishonishadi bular, mana shunaqa qilib o'zini oldashadi musulmonlar. Bu hayot o'tkinchi, bu dunyoga qiziqma, narigi dunyoda senga manaqa narsalar bor, jannatlar bor deb o'zini ovuntirishadi degan fikr almashishyapti. Shunga ozgina to'xtalib o'ting iltimos. O'zlaridan bir eshitaylik, SpaceX ni o'zlaridan bir eshitaylik shunga. Xo'p. Ketamsiz? Amir bana menga lichkamga yozsangiz, bu singularness to'g'risida men normal video. Albatta. Yo, hozir men sizni gapingizni bulg'amadimmi SpaceX? Shunaqa mulohaza bildiryapsizmi? Ha, Farruh, yaxshimisiz? Yaxshi, alhamdulillah. Sal boshqacharoq tushunibsiz. U endi men sizga aytayotgan narsa sal boshqacharoqda, endi uzunroq tema bilan tushuntiriladigan narsada u. Endi sizlar aytayotgan ruh degan narsa shu insonni shu tanasi orqali paydo bo'ladigan yillar davomida o'shani o'sha 6 ta his tuyg'usi inson tanasini 6 ta his tuyg'usidan taassurot orqali nerv sistemasida yig'iladigan xotira qisqaroq qilib aytadigan bo'lsa shunaqa deyildi. Aynan o'sha siz ko'rgan, eshitgan, his qilgan narsalaringiz har bittasi shu sizda nerv hujayralaringizda yig'ilib xotira sifatida saqlanadi. Aynan deyildi. Men sizga o'sha yerda agar e'tibor qilib eshitgan bo'lsangiz, aytdim. Masalan, xuddi shu narsani biz ruh deb tasavvur qilamizda o'zimizcha. Mana insonning ruhi, mana shu narsani o'ylayapmiz, shu narsani ko'ryapmiz, shu narsani xayol qilyapmiz. Demak, shu ruh biz uchun. Bizning ruhimiz shu deb o'ylaymizda. Ertaga o'lganda xuddi shu narsa boshqa olamga chiqib ketadi. Deb o'ylaymiz. Aslida bu o'sha siz tasavvur qilayotgan narsa, o'sha sizni tanangizda hosil bo'lgan u xotira. Masalan, sizni kecha ko'rgan mashinani ko'rdingiz-u, chiroyli mashinadan taassurot qoldi miyangizda. Xotira nerv hujayrasi kirdi, o'sha narsa xayolingizda turibdi. Yoki 7 yoshligingizda alfabetni o'rgangansiz, A, B deb boshlagansiz, o'sha narsa miyangizga xotira bo'lib kirgan. Endi sizni shakllanib chaqaloqligingizdan boshlab ko'rgan, kimdir o'rgatgan, kimdir yodlatgan, o'zingiz hayotda ko'rgan, his qilgan tuyg'ularingizdan yig'ilgan, o'sha nerv hujayralaringizdan yig'ilgan xotiralar bir kun kelib, ertaga siz qariganingizda, masalan, inson o'zini organizmini sog'lomlik holati yo'qolgandan keyin aynan shu nerv hujayralarida shikastlanish, kasallanish bo'lishi mumkin, travma olishi mumkin yoki sekinlik bilan o'sha xotiralar o'sha tana boshqara olmay qolganda o'sha xotiralar ham yo'qolib boradi-da insonda. O'sha aynan o'sha
siz o'ylayotgan ruh deydigan narsa o'sha inson tanasi bilan bog'liq narsa. Tana ishlamagandan keyin o'sha xotira ham yo'qoladi. Chunki shu tana bergan xotira sizga u. O'sha shu tana orqali yiqqan umringiz davomida 30 yil masalan hayot kechirgan bo'lsangiz, 30 yil davomida sizga o'sha ko'rgan odamingizga nisbatan chiqargan xulosangiz, yomon odamni ko'rib qoldingiz-u, o'shanga nisbatan qanaqadir miyangizda xulosa paydo bo'ldi. Yo'qda yaxshi odamni ko'rdingiz-u, undan u bilan gaplashib turib, undan olgan informatsiyalaringiz sizni o'sha nerv hujayralaringizda xotira sifatida yig'ilaveradi-da. O'sha narsa vaqti kelganda o'sha tanangizda yoki o'sha tanada his qilganingiz, o'sha ko'rganingiz hammasi o'sha tana boshqarmay qolgandan keyin o'sha nerv sistemasi ishdan chiqqandan keyin aynan o'sha xotira, masalan shunaqa narsa bor-da. Nimada meditsinada o'sha nima xotirani yo'qotish degan narsa bo'ladi-da. Insonda kasallanganda, nerv hujayralari kasallanganda yoki travma olganda qisman xotirani yo'qolishi bo'ladi. Aynan masalan xotirani qaysi qismida o'sha yig'ilgan nerv hujayralari orqali to'plangan xotiralar o'sha hujayra shikast yeganda siz o'sha umringiz davomida o'shanga ko'proq moyil bo'lgan xotiralaringiz qismi o'chib ketadi-da. Shuning uchun bir xillarni bilsangiz amneziya bo'ladi, shunaqa holat tushadi-ku meditsinada. O'sha paytda bemor odam o'sha qaysidir qismdagi hayotidagi xotiralarni eslay olmaydi-da. Keyin nimalardir nima bo'ladi-yu, sekin o'sha qon aylanish vaqti kelib boshqa bo'lib yana o'sha bemorga shunaqa qilinadiki, o'sha narsalarni aynan o'sha qismini yo'qotgan, esidan chiqargan qismlarini eslash uchun ko'proq o'shanga mos narsalarni takrorlatishaveradi-da, qayta tiklanish uchun o'sha nerv hujayralari. O'sha keyin o'sha narsani xotirasidan chiqargan voqealarni ko'proq o'shanga eslatishga, takrorlashga harakat qildirishaveradi. Keyin o'shani ko'rgandan keyin o'sha bilan bog'liq bo'lgan nerv hujayralari sekin-sekin qon aylanishi, yana qon o'tib o'sha travma olgan joylardan yana o'sha sekin qanchadir miqdorda tiklanadi o'sha nerv hujayralari. O'shanda keyin xotira yana paydo bo'ladi. Insonda o'zi yana nisbatan ozroq shakllanish bo'ladi-da o'sha xotirada. Endi aslida inson miyasi qattiqroq travma olsa yoki butunlay tana o'shanga qon yetkazib bera olmagan taqdirda o'sha xotira butunlay yo'qoladi. Xuddi shu narsa ruh deb tasavvur qilish mumkin. Siz boya aytganingizni sal boshqacharoq tushunibsiz-da, ma'nimcha. Endi yana bilmayman. Endi ha bu yoqda endi sizlarni fikringlar bilan boshqacharoq bo'lishi mumkin. Endi u degani endi kimnidir fikri noto'g'ri, kimnidir fikri to'g'ri degani ham emas-da. Xo'p, SpaceX hozir taxminan bir 5 minut gapirdilar. 5 minut gaplarini zapsda qaytib eshitib ko'rasizlar. Bu kishi o'zi 3 sekundda gapirgan gapni 5 minut qaytardilar. Xotiraga yig'iladi, yo'qoladi, yo'qoladi, yig'iladi, yig'iladi, yo'qoladi, yo'qoladi, yig'iladi, yig'iladi, yo'qoladi, yo'qoladi, yig'iladi, tiklanadi, kasal bo'ladi, yo'qoladi, yig'iladi. Uni ruh deydi. Yo'qoladi, yig'iladi. Sizga boshqalarni gapni shunaqa tuyuladi. Eshittiring, eshittiring. Sizni eshitdingda 5 minut. Bitta gapingizni, bitta gapni 5 minut qaytardingizda, shu boshqa gap yo'q. Xotira yig'iladi, keyin u travmaga uchrab, travma bo'lganda yo'qoladi, keyin uni yana to'planadi, keyin mashina ruh deysizlar va xotira yig'iladi, yo'qoladi, yo'qoladi, yig'iladi, yig'iladi, yo'qoladi, yo'qoladi, yig'iladi. Men tezlatganim uchun qiziq ko'rinyapti-da, rostdan ham ateizm bilan, dahriylik bilan muntasib bo'lgan odamlarning aqliy salohiyati shundan iborat demoqchiman. Endi sizga savol, meditsina bo'yicha savol. Nerv tolalari tiklanadimi? Har xil holatlar bo'ladi-da, o'sha travmaga qarab, qana qaysi darajada nerv tolalari tiklanmaydi. Bu aksioma. Bu teoriya emas bu. Nerv tolalari tiklanmaydi. Agar siz aytgan narsa yangilanishi mumkin, lekin aynan o'sha narsa tiklanmaydi. Yangilanishi uchun tiklanmaydi. Siz inson organizmidagi o'lgan hujayralarni tiklanmaydi, yangilanadi. Yangilanadimi? Demak, xotira yo'qolgandan keyin nerv tolasi yangilansa, xotira yo'qolgandagi xotirada saqlanib qolgan informatsiya, ya'ni yangitdan o'rganish kerak bo'lib qoladi.
Ko'ryapsizmi o'zingizni inkor qilib qo'yganingizni? Bu yerda o'tirganlarni tiklanadi, yo'qoladi, yo'qoladi, tiklanadi bilan gapni aylantirib o'tib keta olmaysiz. O'sha xotirani bir xotiraga to'plangan informatsiya, agar tramvay orqali xotira yo'qolsa, nerv tolalari o'sha sababli o'lsa, keyin u tiklanmaydi. Tiklanmaganligi uchun o'sha unda har kuni 100 milliard ximiyaviy operatsiya miyada jarayon qiladi. Sekundiga 50 million hujayra o'lib qaytadan tiriladi. Ya'ni inson miyasida bu 50 million hujayrani yangi paydo bo'lishligi avvalgi yo'qolgan, masalan deylik, siz kompyuterni hard diskiga misol qilyapsiz. Kompyuterni hard diskida bir narsa tamomila o'chib ketsa, qaytadan yozish kerak uni. Tiklab bo'lmaydi. Tiklasangiz, eskini tiklagan bo'lasiz. Eski tiklansa, unda xotirada yodlangan narsa qolish kerak. To'ppa to'g'ri, o'sha yangi chiqish kerak bo'ladi sizning nazaringiz bo'yicha. O'zi bu yerda aksioma bor. Hamma mediklar yaxshi biladi. Nerv tolalari tiklanmaydi. Yangi paydo bo'ladi. Yangi paydo bo'lgan nerv tolalarida xotira faqat shuni o'zida hard diskda yozgandek bo'ladigan bo'lsa, alif ba ta sani qaytadan o'qitish kerak unga. Hamma narsa yo'q bo'lib ketish kerak, yangitdan yozish kerak. Yangitdan informatsiyani unga integratsiya qilish kerak. Demak, bu gapni 5 minut qaytarib ko'p gapirsa zo'r gapirdi deyilmaydi. Oxirida to'g'ri gapirdingiz. Bunga ishonishim mumkin, ishonmaslik ham mumkin deb. Bizni iymoniy e'tiqodimizga ko'ra ruh bor insonda. Ruh o'lmaydi. Insondagi jasadga aloqasi vaqtincha uni. Inson hayoti dunyosida ham bir necha marta o'lim holatiga tushadi. Uyqu o'lim holati deymiz biz. Jasaddan tamomila ruh chiqib, yana qaytadan kiradi. Alloh taolo Qur'oni Karimda buni ham aytgan. Ya'ni biz vallati lam tamut fi manamiha degan. Biz uxlayotgan paytida ruhlarini olamiz odamlarni degan. Keyin xohlaganimizni qaytarib yana jasadiga kirgizamiz, xohlaganimizni olib qolamiz deydi. Uyqusida o'lgan qancha odam bor. Shunga misol keltiradi. Ruhni inkor qiladi ateizm. Nima uchun? U ushlab ko'rilgan jism bo'lmaganligi uchun. Shuning uchun ateistlarni modda parast deyiladi. moddaga iymon keltirgan bular modda bo'lmagan har qanday narsani inkor qilishadi. Mana shu qoidaga ko'ra ruhni inkor qilmoqchi hozir SpaceX, lekin o'zini aytgan gapi bilan yuqorida gapni eshitasizlar, 5 minut gapini hammasini qo'yib, meni gapimni qo'yib solishtirasizlar. Agar farazan xotira uchib ketsa, o'sha uchib ketgan xotiradagi o'lgan hujayrani o'rniga yangi hujayra paydo bo'lsa, u hujayrada qanday qilib uchib ketgan hujayradagi informatsiya paydo bo'lib qolyapti? Ha, ana endi demak, ruhda ekan buni joylashuvi. Biz qadimdagi Ibn Sinoni o'zining kitobida ham ko'rganman. Xotira miyada joylashganmi, qalbdami degan bahs bor. Fuat deydi arabchasiga. Insonni faqat xotirasi qalb miyada joylashadimi, xuddi bu moddiy yunchilar aytgani singari, yoki qalbda ham joylashadimi desa, biz ulamolarni bir qanchasi aytadi. Ba'zi 70% informatsiya qalbda bo'ladi. Qalbda. Miyadagi informatsiyalar qalb qayerda joylashgan? Qalbning o'zi qayerda joylashgan? Qalb bizni jismoniy ma'noda bir parcha go'sh bizni chap ko'kragimizni ostida konussomon jism yurak ana shu joyda joylashgan. Yurak oddiy motorku. Insondagi organizm motor. U yurak bo'lmasa ham hozir sun'iy yurakda ham inson ishlayveradi, o'sha aql, o'sha miya turadi nerv hujayralarida. E'tibor beryapsizmi? Biz sizni gapingizni bo'lmadik. Siz o'zi fosil doiraga kirib qolganingizni bilib, bizni jumlamizni bo'lishga harakat qilyapsiz. E'tibor beryapsizmi? Siz masxara qildingiz-da hozir. Bu masxara emas. 5 minut ichida bitta so'zni qaytarganim yo'q-ku. Bitta so'zni qaytardingiz. Qaytadan eshitib ko'ramiz. Siz ham shunaqa gapni qaytarayapsiz. Hozir 1 soat ma'ruzangizni eshitsa,
to'rtta yo beshta so'zdan iborat hammasi, bit qaytargan hisoblanib chiqadi-da. Siz buni so'zini masxara qilsiz. Siz savol berasiz-da, biron so'zni masxara qilasiz keyin oxirida. Shuning uchun ham siz bilan gaplashish o'zi bir hech qanaqa bir ma'noga ega emas-da. O'zi aqli yetmaydi ateistlar nima bilan gaplashishga. Hozirgi holatda hamma ko'rib turibdi. Aqlingiz hammadan o'tib ketganda, shuning uchun siz bilan eshitdinglar, men gapimni bo'lyapti, SpaceX. Sizni ovozini o'chirib qo'ymasdan biz o'zidan iltimos qilamiz. Ozgina tishingizni tishingizga bosib turing. Tushirgan qovuningizni ko'rsatib beryapman men. Yana qaytib aytaman. Ateistlarni yetgan cho'qqisiga musulmonni tushunchasi boshlanadi, o'shatdan boshlanadi. Oddiy musulmon holatda ko'rib turibdi. Ateistning saviyasi naqadar fosil doirada ichida ekanligini. Qalb, miya fahama narsa miyadami yoki qalb ham uni informatsiyani qabul qiladimi desa, men abrorni gapini gapirmayapman, Ibn Sinoni gapini gapirayapman. 70% qarorlar qalbdan chiqadi, miyadan emas. Miya nimani tahlil qiladi? Miya aniq fanlarni tahlil qiladi. Xo'p, o'sha qaysi a'zoda, xo'p, qaysi a'zoda joylashgan? Qayerda joylashgan? Bu sizni nimangiz emas-da, iltimos, men aralashmayapman, boshqalar aralashmayapti. Kutib turing, sabr qiling, iltimos. Mikrofoningizni bekitmayapti, sizlarda guruhlarga o'xshaydi. SpaceX, o'shani aytyapman hozir. Ya, kelyapman, qaysi a'zo deyapsiz? Sizni 5 minut bitta gapingizni eshitdik-ku. Saqlanadi, yo'qoladi, saqlanadi, yo'qoladi. 5 minut gapirdingiz shuni. Eshitdik, sabr qilib. Endi eshiting siz. Qalb, ya'ni qalbning qarorlari 70%. Miyaning aqlning qarorlari arab tilida dimog' deydi. Dimog' aql shu, miya. Aqlning qarorlari 30%. Inson nima uchun reklamaga moyil bo'ladi? Coca-Cola'ning reklamasi, Coca-Cola zarar, reklama sababli ichadi odamlar. Aql aytadi, "Voy, ziyon bu" desa ham, qalb aytadi, "Ol, ichaver" deydi. Mazaku deydi. Aql, ya'ni odamlar qaror qabul qilayotgan ishlariga qarasangiz, aql qabul qilmaydi uni. Yevropada aqlni da'vo qilayotgan odamlar ikkita erkakning nikohlanishiga rozi bo'lyapti. Buni aql qabul qiladimi shuni? Qaysi aql qabul qiladi? Buni qalb, buzilgan qalb qabul qilyapti. Qarorlar qalbda ham bo'ladi. Bu moddiy ma'noda tushungani uchun bu odam qatta joylashgan, aniqini ko'rsating deyapti. Chunki yetolmayapti. Aqldagi doira undan u yoqqa o'tmaydi. Qo'polroq bir misol bor va aytsam xato bo'lib qoladi. O'shanga bu odamga misol qilib aytmayin. O'zi odatda mana shuga o'xshagan bahslarda keltiriladi. Yetmayapti, bunda yo'q, o'sha xususiyat yo'q. Bu modda emaski, ruh modda emas. Ruhda joylashadi. Ruh insonning qalbida joylashadi. Qalb, agar qalb to'xtasa, miya ham to'xtaydi. Miya to'xtasa, misol uchun miya ishlamay tursa, ma'lum bir jihatlari, misol uchun inson hayotda yashab turishi mumkin. Yoki aksi. Miya ishlamasa, qalb ishlab turishi mumkin. Bunga o'xshagan hodisalarda, demak, bu endi tortishuvli masala. Ibn Sino bilan boshqa mediklar o'rtasida bahs bo'lgan. Foizi to'g'risida, lekin informatsiyani bir qanchasi qalbga ham bog'liq. Sevgi, muhabbat tushunchalari miyada bo'lmaydi, qalbda bo'ladi. Insonning miyasi jizz qilmaydi bir kishini sevib qolsa. Qalbi jizz qiladi. Qalbidagi informatsiya bilan uni sevadi. Lekin qalb masalan iymon joylashadigan joy. Insonni ruhi, nafsi, jon, qalb, dimog', aql degan tushunchalarni chizgan. Beruniyni alohida bir kitobi bor. Insonni shunaqa shaklini chizib, informatsiya qatta joylanishligini yozgan. Beruniylar oddiy odamlar emas. O'shalar aytadi, o'shalar. Insonni iymoni qalbga joylashadi. Miya insonning iymoni miyada bo'lmaydi. Nima uchun ateistlar iymonni qabul qila olmaydi? Chunki ularda moddiy tushunchadan uyog'ini tasavvur qilish xususiyati yo'q bularda. Mana bitta misol keltiraman. 40 dan birni ayirsa nechchi bo'ladi? 39 bo'ladi. Miya nima deydi?
miya hisob kitob qilib aytadiki, sanda 40 bor, ha. Birni bersang, sanda bir kamayadi deydi. 39 qoldi deydi. Lekin qalb aytadiki, qalbda iymon joylashgan. Qalb aytadiki, Alloh taolo zakot bilan mol kamaymaydi degan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam zakot bergan odam qasam ichaman moli kamaymaydi deganlar. Deydi va 40 dan birni beradi. 40 dan birni berayotgan odam miyaning buyrug'iga ko'ra bermaydi uni. Qalbini buyrug'i bilan beradi. Buni tasavvur qilish uchun insonda o'sha tasavvurga munosib iymon bo'lish kerak. Bo'lmasa tasavvur qila olmaydi. Bir odamni yoshligida bichishgan ekan, bichib qo'ygan. Erkaklik a'zosini olib tashlashgan. Shu katta bo'lgandan keyin yor do'st atrofidagi do'st birodarlariga ayollar haqida, ayol lazzati haqida suhbatlar, anekdotlarni eshitsa, baqirayib o'tirar ekan. Keyin bir kuni o'rtog'iga aytibdi. O'rtoq, iltimos, ayol lazzati to'g'risida menga bir narsa tushuntirib ber, u nima debdi. Desa aytgan ekanki, seni bichilgan ekaningni bilardim, u ahmoq ekaningni bilmasa ekanman degan ekan. Nimaga? Sanda yo'q narsani qanday tushuntiraman senga? Degan. Buni haqorat sifatida olmanglar do'stlar. Yuqorida aytdik, bizni tilimizdan chiqqan gaplar ilmiy asosga ega bo'lishi bilan birga misol odamlar to'g'ri tushunishligi uchun misolni keltiramiz. Misolda mubolag'a bo'lmaydi. Ya'ni mubolag'a ijozat bo'ladi. Demak, SpaceX aytayotgan yodlanadi, o'chadi, o'chadi, yodlanadi degan gaplar hammasi SpaceX ning o'zini tasavvuridagi moddiy tushuncha xolos. Undan uyog'ini tushunishligi mumkin emas bu odamlarni. Nimaga? Chunki bularda boshqa xususiyat yo'q. Biz nima deymiz? Informatsiya ruhda, jonda, nafsda, har bir narsada saqlanib qoladi. Va u bir a'zo yo'qolsa, informatsiya yo'qolib qolmaydi. Informatsiya qaytadan tiklanishligi, miyaning qaytadan tiklanmasligi, demak informatsiya faqat miyada emasligini bildiradi. Mana sizga zo'r formulani aytib berdik. Bitta gapni bir soat bir xil gap qaytarganimiz yo'q. Abror aka, rahmat. SpaceX iloji bo'lsa agar shu bir iltimosim bor edi, xafa bo'lmang. Bu kishi mazaq qilganlari yo'q. Endi bu hazil. Hazil to'g'risida endi sizni gapingizni sal tez aytdilar. Endi menga shunday tuyuldi. Hazil tariqasida tushuning, iltimos. Bu yerda tortishish, urush janjal uchun kelganimiz yo'q. Avvalambor ilmiy mulohaza qilib, bir-birimizga bo'lgan negativ fikrlarni yo'qotaylik, bir xulosani chiroyli qilaylik. Avvalambor inson bo'laylik. Mana pastda Beg aka bor ekanlar, yana mana keltdilar. U kishining ham savollari bo'lsa kerak. Hozir domla, vaqtlaringiz bo'lsa, bu boshqa ateist chatdan yana odamlar kelishibdi. Kembeda Raider degani, mana Beg degan qo'l ko'tarib turibdi. Agar vaqtingiz bo'lsa, shularni ham ochsak, hozir mana fursat bo'lib qoldi bizning guruhda. Bir-birimizga gapimiz bo'lmasdan fikr almashyapmiz yoki bo'lmasam savollarga javob olyapti. Mayli, bemalol. Lekin yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Agar qanday ateist bo'lishdan qat'iy nazar, ruhni yo'q deb keladigan bo'lsa, ilmiy tarzda isbotlab beraman borligini. Xo'p, mayli. O'sha boyagi mavzuga bitta savol bor-da, qisqaroq. Agar iloji bo'lsa, hozir Abrordan so'rayman, qisqaroq agar javob bersalar. O'sha qarang, mana inson ruhi qanaqa bo'ladi? U siz aytayotgan o'sha qalbdan chiqadigan ruhi, butun umrida yig'ilgan, o'qigan namozi deylik, o'qigan kitobi, o'qigan, o'rgangan ilmlar orqali yig'ilgan ruhi, to'g'rimi? Shunaqa shakllanadi inson ruhi. Har bir insonning ruhi, demak, har xil intellektual o'zini darajasiga ega bo'ladi, to'g'rimi? Masalan, sizniki ruhingiz boshqacharoq, yirikroq, misol uchun kimnikidir kichikroq, yana kimnikidir shunaqa bo'ladimi? Endi nariga dunyoga, sizlarning tasavvuringizdagi nariga dunyoga borganda, o'sha har kim o'zini ruhi bilan boradimi endi? Masalan, siz o'sha yirik bilimdagi ruh bo'lib borasizmi yo boshqa kishi umuman kamroq o'qigan bo'lsa kichikroq ruh bo'lib boradimi yoki hammasi bir xil ruh bo'lib boradimi? Qisqaroq qilib agar tushuntirib bersangiz, boyaki o'zingiz aytgandek qaytaradi, yig'iladi, qaytaradi, yig'iladi demasdan.
o'zingizni o'zingizni qilgan narsangizni sekin menga aytib qo'ymoqchi bo'ldingiz-da. Shunaqa bilsa menga sizga gapingizni shunaqa tushunmayman. Siz masalan 1 soat siz 1 soat gapingizdan men uchun shunaqa eshitiladi xuddi. Aytamda bitta hamma odamdan so'raymiz. Sizning men uchun degan gapingiz ilmiy asos bo'lmaydi. Bitta odamlardan so'rash kerak. Haqiqatda Abror Muxtoroda Ali shunaqa dedimi? Deyish kerak. Ha desa keyin bitta odam qo'shilsa ham aytishman. Men bergan savolni nima qiling? Mayl. Agar tushungan bo'lsangiz, tushunmagan bo'lsangiz qaytaraman. Yo, tushunib turibman. Savolingizni juda yaxshi tushunib turibsiz. Xullas, ruh haqida ham savolingiz, ruhni modda deb o'ylayapsiz siz. Modda katta kichik bo'ladi, uniki kattaroq, bunisi kichikroq bo'ladi deb o'ylayapsiz. U narsa aytdim-ku yuqorida sizga, sizda u tasavvur yo'q. Tasavvur bo'lmagandan keyin uni tushuntirish biroz anaqa hosil qiladi. Ya'ni zarurat hosil qiladi. Shuning uchun aytyapmanki men, shuning uchun aytyapmanki ya'ni ruh jismda, ya'ni ruh jismdan iborat emas. Ruh anaqadan iborat. Biz bilmaymiz moddasi nimaligini. Qur'oni Karim, Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan ruh haqida so'ragan odamlarni misolini keltiradi. Ruh haqida so'rashgan payg'ambarimizdan. Yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri robbi. Sizdan ruh haqida so'rashadi. Ruhni nima ekanligini ya'ni bilmaysiz. U Robbimning ishi deb ayting. O'zi to'g'riroq shu oyatni sababi nuzulida Makka mushriklari kitob ahllarini oldiga borishgan. Bizdan bitta odam chiqdi, payg'ambarman deyapti. Agar shu odam payg'ambar bo'lsa, unda sizlar kitob o'qigansizlar, sizlarga Tavrot, Injil haqida da'vo qilasizlar. Bizga bir narsa o'rgatib qo'yinglar, borib savol beraylik Muhammadga. Shu savollarimizga javob bera olmasa, yolg'onchilikni fosh qilaylik deyishgan. Shunda ular 3ta savol o'rgatgan. Yahudiylar 3ta savol o'rgatgan. Bittasi Zulqarnayn haqida so'ranglar. Zulqarnayn tarixda, tarix kitoblarida o'sha biz bilgan Iskandar buyuk, biz kitoblarda o'qigan tarixiy shaxs Zulqarnayn haqida so'ranglar. Buni faqat bilsa payg'ambar biladi. Unga vahiy qilib Alloh bildirmasa hech kim bilmaydi uni deyishadi. Ikkinchisi Ashabu Kahf, g'or sohiblari haqida. Uchinchisi ruh. Yuqoridagi ikkitaga javob bersa payg'ambar bo'ladi. Ruh haqida javob bersa payg'ambar bo'lmaydi. Nimaga? Ruh inson biladigan narsa emas, moddiy narsa emas. Inson moddiy narsani ilmiy asosda o'rganib, keyin xulosa beradi. Metafizik narsalarga xulosa uchun u narsalar oldimizda yo'q, o'lchami ichida yo'q. O'lchamda bo'lmagan narsani qanday biladi? Agar ruh haqida ruh manaqa bo'ladi, bittasi katta, bittasi kichkina bo'ladi desa yolg'onchi bo'ladi, bilib qo'ylaring deydi. Ular ha, qo'lga tushdi payg'ambar deb Muhammad alayhissalom oldiga kelib shu 3ta savolni berishadi. Berganda payg'ambar alayhissalom bo'pti, ertaga kelinglar deydilar. Ertaga kelinglar, aytib beraman deydilar. Lekin inshaalloh demaydilar. 15 kun vahiy to'xtab qoladi. Keyin Kahf surasi nozil bo'ladi. Kahf. O'shanda Alloh taolo ikkita hodisani aytgan. Bittasi Ashobi Kahf hodisasini aytgan, 309 yil g'orda uxlab qolgan odamlar tarixda mavjud bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom tarix kitobini o'qimaganlarki, qattan bildilar buni. Alloh vahiy nozil qildi. Va la taquluna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan. Siz bir narsani ertaga qilaman demang. Illa ayyasha Alloh. Agar aytsangiz inshaalloh deng. Alloh xohlasa deb ayting deb o'shanda Alloh taolo payg'ambarimizga tanbih beradi. Qur'on Rasulullohni o'zining kitobi bo'lganda edi, o'zlariga tanbih berilgan oyatlarni birortasini aytmasdilar. İnşallah deng dedi, uni payg'ambarimiz o'sha xatolarini bildilar,
va 15 gün kechikib oyat nozil bo'ldi. O'shanda bitta oyat Kahf surasida emas, boshqa surada, Kahfdan oldingi surada ruh haqida sizdan so'rashadi. Yas'alunaka anir ruh, sizdan ruh haqida so'rashadi. Qulir ruhu min amri robbi, ruh robbimning ishi deb ayting. Oma otitum min al-ilmi illa qalila, ruh haqida sizga ozgina ilm berilgan xolos. Ya'ni ozgina ilm nima? Insonda ruh bor. İnsanın ruhu var. Ruhi tüşkünlük, ruhi kayfiyet, ruhke alakadar mavzularda insanda cüdeyen az malumat var. Ruhunu varlığını bilen insan. Ruh tokup çıkarılgan narsamaz. Yok narsanı insan tokup çıkara almaydı. Einstein'ı yapı bu. Mani gelin sizge yıkıladı, yıkıladı bol bir iştilse, sizi gelpiz manga kodda tüşte korgan on bulmaz, on tek oradan tüşp. Ko'rgan tush bo'lmasdi eshitiladi-da. Xo'sh shunaqa eshitiladi, bir soat gapirsangiz ham. To'g'ri, quloqida muammosi borlarga har turli narsa eshitiladi, shovqin eshitiladi. Ha, sizga ham shunaqa eshitildi-ku boya. Demak, sizda buni men emas, buni men emas, boshqa odamlardan ham so'rashingiz kerak-da. Biz xulosani sizni xo'p, mayli, qarang. Endi 3 yo'q, chaqaloq. Hozir o'sha boyagi mavzuda, boyagi mavzuda gaplashaylik. Mana ikkita deylik, ikkita chaqaloq. Egizak chaqaloq. Jumla tugamadi. Endi ancha javob berdingizda, qisqaroq javob berasin degandim, juda tugamadi. Tushda ko'rgan o'ng bo'ldi, o'ngda ko'rgan tush bo'lib ketdi. Hech qanaqasiga. Men bir oyatni ruh haqida payg'ambar alayhi salomdan ham 1400 yil oldin ham odamlar so'raganini, bu ilohiy ta'limot bo'lib Qur'onda nozil bo'lganligini aytayapman. Ya'ni yangilik emas. Ateistler hali paydo bo'lmasidan oldin ham bu savolni Qur'on bizga o'rgatganligini, Qur'on bo'sh kitob emasligini, Qur'on sizlarning dunyoga kelishinglarni, sizlar musulmonlarga bu savolni berishinglarni, naqadar aqlinglar zaif ekanligini isbotlashinglarni oldindan aytib qo'yganini keltirdim. Bu endi albatta aqli zaif, ojiz, nochor odamlar uchun o'ng tush, tush o'ng bo'lib eshitiladi. Boshqa iloji yo'q. Chunki hali aytganimizdek ateizm bilan zaharlangan odamning miyasi bichilgan. U lazzatni his qilmaydi. Qattan his qilsin u. Men qaytadan aytayapman. Ruh Allohning ishi. Ruh haqida gapirgan odamlarning 99% 10-9% yolg'onchi bo'ladi. O'shaning uchun men psixologlarni aksariyatini yolg'onchi deyman. Bitta men emas, butun islom ulamolari aytadi. Psixologlar yo'q narsani, ya'ni ushlab ko'rmagan, o'zi tajriba qilmagan narsasini, o'zini hayotini gapirib beradi. Ya'ni psixolog bo'ladi. Demak, ruh katta, kichkina, qizil, sariq, biz bilgan moddadan iborat emas u. Ruh bizni olamdagi moddaga bo'ysunmaydi. Ruh o'lmaydi. Ruh tirik qoladi. Xo'p, mana o'sha gapingiz, mana qara, ikkita egizak deylik, tug'ildi. İşte egizak bir xil aka-uka tug'ildi. O'shani bittasini masalan musulmon jamiyatda tarbiyalandi. Yo mayli, deylik 3ta egizak tug'ildi. Bittasi musulmon jamiyatda tarbiyalandi, bittasi ateist deymizmi yo buddist deymizmi, butunlay boshqacha jamiyatda tarbiyalandi. Endi 3-uchinchisini o'rmonda qanaqadir bir yovvoyi tabiat qo'ynida o'sha tarbiyalanyapti. 30 yil o'tgandan keyin o'sha uchalasini ruhi bir xil bo'ladimi? Yiqqan informatsiyasi deymizmi? Yoki o'sha to'plagan bilimi deymizmi? Nima deymiz? Ruh nima bilan o'lchanadi o'zi? Hozir masalan 30 yildan keyin o'sha o'rmonda bir xil faqat qurt qumursqalarini terib yeb yoki daraxtlar mevasiga yopishib qorin to'yg'izish g'amida yurgan, hech narsa o'qishni, yozishni, gapirishni ham bilmaydigan, hatto hayvondek harakatlanadigan o'sha egizak bola bilan o'sha musulmon jamiyatda Qur'on yodlatib, hadis yodlatib, faqat shu diniy ilm bilan tarbiyalangan 30 yoshli egizagi yoki o'sha ateistik fan o'qib yoki boshqa narsa o'qib, o'sha dinlarga ishonmasdan narsa qilmasdan ateistik fan uchalasini ruhi bir xil bo'ladimi endi? Ateistik fan. IQ'si bo'ladimi? Bitta jumlani
marta qaytardingiz, e'tibor berdingizmi? Biz tushundik. Yo, siz so'z o'yini qilmang-da, endi bitta so'zga yopishmang. Javob beryapman. Doim shuni qilib, yaxshisiz, shuning uchun ham siz bilan gaplashib, shu marta qaytardingiz. Nima interesimda, sizga shaxsiyatga o'tasiz, haqorat qilib ketasiz. Siz kimsiz? Maqolni kitirib uzatib qo'yasiz, gaplashayotgan odamingizni. Shuning uchun ham gaplashishingiz qiziq yo'q-da siz bilan bunaqa narsa kelmaydi. Chunki aqlingizlar yetmaydi-da, muammo kirib qolyapsizlar. Siz o'zingizni aqlingiz juda yuqori deb o'ylashingiz eng katta sizni xatoingiz-da bu. Siz ham aqlingiz oshib toshib ketgan yo'q-da, demak, qaytib aytyapman. Bitta savolni ikki marta qaytardingiz. Uchta bola tug'ilgan, bittasi o'rmonda, bittasi ateist qo'lida, bittasi musulmon holda tarbiyalandi. Uchalasining ruhi bir xil bo'ladimi? Bo'ldi, tugadi savol. Buni yana qaytadan qaytaryapsiz. Jannatda uchalasi bir xil bo'ladimi endi? Uchalasidan birga, o'sha bir paytda 30 yoshida o'lsa, bir xil tushadimi bir joyda borib? 4-chi marta qaytaryapsiz. Yana necha marta qaytarasiz? Men savol tushunib bo'ldim, bittaga hamma tushunib bo'ldi. Nimaga 4 marta qaytaryapsiz? Sizga o'zi shunaqa tuyular ekanda, biror gapirsa. Yo'q. To'xtang, qaytargan tuyularar ekan. Xo'p, Amirman, hozir savolni necha marta qaytardi bu kishi? Men eshitdim, uje birinchi marta aytganlar, ikki marta aytdilar, faqat birinchi marta sal yondashmadilar, ikkinchi marta to'liqroq aytishga harakat qildilar, lekin bir savol ikki marta qaytarildi. Biz tushundik axir. Biz ya'ni hech aqli yo'q odam emasmiz. Birinchi savolni tushundim, javobni eshiting endi. Ruhni yana qaytadan qandaydir modda qolipda bo'lishi kerak. U ateist qo'lida katta bo'lgan, musulmon qo'lida katta bo'lgan, o'rmonda katta bo'lganni ruhi qanday bir xil bo'ladimi hammasi deyapsiz. Bir xil bo'ladimi? Qaysi o'lchamda o'lchanadi? Men uni aytdim. Buni javobini aqli xushi to'g'ri, samimiy qabul qilgan odamga yechim bo'ldi. Ruh bir xil bo'ladi. Ruhni tarbiyasi har xil bo'lishi mumkin. Ruh katta, kichik, o'lcham, biz bilgan o'lchamga aloqasi yo'q uni. Insonni jasadiga Alloh taolo ruhni kirgizib qo'ydi. Qapas qilib qo'ydi, shu yerda yashaysan dedi. 60 yil, 70 yil, 20 yil, 30 yil. Ruh mana shu jasadga, jasad mana shu ruhga javobgar. Endi payg'ambar alayhissalom bu haqida ham bir hadislarda aytdilar. Kullu mauludin yuladu ala tilkal fitrati dedilar. Har bitta tug'ilgan go'dak mana shu fitratda tug'iladi. Fitrat toza tabiat degani. Insonning tug'ilishi onadan tug'ilganda u ateist ham bo'lmaydi. O'rmonda yashayotgan hayvoniy hayotga ham aloqasi yo'q uni. Musulmonlikka ham aloqasi yo'q. Sof oppoq qog'oz bo'ladi. Oppoq qog'oz 12 varaqli gazeta qog'oz birinchi bolada, ikkinchi, uchinchi bolada bir xil. Unga yozilgan jumlalariga ko'ra o'sha varaq, o'sha qog'oz, o'sha daftarga baho beriladi. Birinchisiga 5, ikkinchisiga 3, uchinchisiga 2 qo'yiladi. Uni hajmi o'zgarib qolmaydi. Uni shakli o'zgarib qolmaydi, bir xil. Ichiga yozilgan qog'ozga javobgar bo'ladi. Ruh mana shu degani. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytgan hadisni kullu mauludin yuladu ala tilkal fitrati, har bitta mavlud tug'ilgan go'dak mana shu sof tabiat bilan tug'iladi. Fa abawahu yuhawwidanahu aw yumajjisanahu aw yunassiranahu deganlar. Keyin uni ota-onasi yo yahudi yoki nasroniy yoki majusiy qiladi. Tarbiya uni ya'ni ruhiyatiga yozuv keyin yoziladi. Muhit uni yozadi. Endi agar o'sha 3ta bolani hech qanday tarbiya ta'siriga qo'ymasdan bir xonada ovqatini berib, katta qilib, tarbiya qilib, ko'chaga chiqarib, oldiga hamma tushunchalarni qo'yib tanla deyilsa, o'sha 3ta bola o'zi tanlov erkiga ega bo'lgan paytida islomni tanlaydi. Nimaga? Toza tabiatga xitob qilgan din islom bo'lganligi uchun. Har bitta bola o'shaning uchun musulmon holda tug'iladi deydi ba'zilar. Lekin aslida musulmonchilikka amal qilgan holda tug'iladi degan ma'nosi yo'q uni. Nima degani? Musulmon tabiatida tug'iladi degani. Musulmonning tabiati toza bo'ladi. Top toza oppoq qog'oz bo'ladi. O'shaning uchun islom o'sha tabiatga xitob qiladi. Uni qima, buni yema deb islomning hamma buyruqlariga qarang, insonning sof tabiatiga xitob qiladi. Masalan,
iflos narsalardan saqlan. Inson tabiatiga xitob. Zino qilma. Inson tabiatiga xitob. Ota-onangga yaxshilik qil. Inson tabiatiga xitob bu. Bu tabiat toza bo'lganligi uchun islom o'sha tabiatga xitob qiladi. Ularni 3 ta bolani misolida ruhi qaysi biri katta, kichkina, qaysi biri bir xil undo bo'ladi. U bir xilligi ruh ma'nosida bir xil. Lekin ularga berilgan tarbiyaga ko'ra ular javobgarlikni zimmasiga oladi. Agar islom dini bir insonga yetib bormagan bo'lsa, unga yetib bormagan narsa so'ralmaydi. So'ralmaydi. Qur'onda oyat bor. Va ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha ya'ni rasula. Biz bir elchini yubormasdan oldin azoblovchi emasmiz deydi Alloh taolo. Azoblamaydi. İnsonga mana sizga din yetib kelyapti. İslomni haqiqati yetib kelyapti. Bergan savolingizga insoniy mantiq bo'yicha javob yetib boryaptimi? Bo'ldi, sizni Alloh taolo so'raydi. Har birta savolga qaytadan so'raydi. Lekin bir odamni faras qilaylik o'rmonda qolib ketdi. Masalan, induslarga yetib bormadi deydik, din. Nima qiladi? Alloh taolo ulardan o'zini tavhidini so'raydi. Inson tabiatida Allohning yagonaligiga iymon keltirgan hujra bor, ya'ni men moddiy ma'noga misol qilib aytayapman. Inson biladi Allohning yakkaligini. Faqat bekitadi. Kofir degani nima degani? Berkituvchi degani. O'zi biladi ichida, o'zi yakka o'tirgan paytda biladi, dunyoga qattan kelib qoldim, qayerga ketaman? Menimcha boruv deydi, o'ziga o'zi aytadi. Insonning eng katta hujjati o'zi. Tashqariga chiqqanda, bu odamlarning ichiga kirganda, ya'ni ateist deganda fanni o'rgan deb qo'yyapti. Qaysi ateist fanni o'rganib qoyil qilib qo'ydi? Ateizm fanmish. Ateizm safsata. Qo'ysangiz-chi, hozirgi yetishgan texnologiyalarning hammasini deyarli 99% ini hozirgi zamonda telefonlardan tortib hammasigacha ateistlar tomonidan erishilgan yutuqlar. Kim aytdi? Tufayli erishib nima qilib turibsiz? Kim aytdi? Kim aytdi? Buni hamma joyda uzi ma'lum. Mana Xitoyga boring, Xitoy necha foiz hozir texnologiya butun dunyoni hozir egallab turibdi Xitoy. Elon Musk o'zi ateist. Darvin ham ateist. Einstein ham ateist, musulmon emas. Endi eshiting, boya gapingizni aytyapsiz. Siz gapingizga mos. Sizni guruhingizda endi gap bo'lib gapirish mumkinmi? Endi to'xtab turing, mana bir bitta bo'lmaydi. Unaqa sharmandalik qilmang. Eng sharafsiz guruh sizlarni guruhingizlar. Bitta kirganda 10 ta odam savol berasizlar. Siz bilan bitta odam gaplashadi. Bitta gapiring, iltimos. Iltimos, to'xtang. Ateistlar fosh qildi, ateistlar kashf qildi degan narsadan yo'qlayapsiz. Yolg'on gapiryapsiz. Algoritm texnologiyalarining asoschisi Abu Musa Xorazmiy. Xorazmiy yaratgan algoritm u fundamental hozirgi texnologiyani oldida u okeandan tomchi. Bo'lmaganda ham eshiting, Xorazmiy o'rgangan o'sha teoriyalarni hammasi, o'sha o'rgangan nazariyalarni hammasi Yunon, Rim o'sha Misr qadimgi Aleksandriya kutubxonalarini kitobini o'qib o'sha xulosaga kelgan odam. Aslida undan oldin ham Hindistonda xuddi shunaqa xulosalar bo'lgan. Agar Xorazmiy bo'lmaganda ham xuddi shu narsa bo'lib kelardi bari hozirgi davrda. Men nima deyapman, ya'ni oddiygina hozirgi bilimlarga solishtiradigan bo'lsangiz, okeandan tomchi. Mayli, bu mavzudan nima qilmayman-da, mana siz aytasiz, eshiting. Yo'q. Hozir bitta eshiting, bitta eshiting, ovozingiz yo'q bo'lmaydi. Yo'q, boshqa joyga sakrab ketyapsiz. Jumlaga mos. Boshqa joyga sakrab ketyapsiz. To'xtang. Boshqa joyga sakrab. Jumlaga mos gapda, o'sha. Bitta gapni gapirib qo'shib gapirib ketasiz. Yo'q, men qo'shib gapirmayman, eshiting. Siz bir jumlani aytib, sakrab o'tib ketyapsiz. Bir jumlani aytib, sakrab o'tib ketyapsiz va orada tuhmat qilyapsiz. Bizning guruhimizda siz anavi maymunni bolasiman degan sharafsizlar guruhini singari sharmandalik yo'q bizda. Bitta odam bilan gaplashyapsiz, Abror Muxtor Aliydan boshqa odam sizga. Siz shaxsiyatga o'tasizmi? Siz shaxsiyatga o'tasiz, shuning uchun sizlarga chiqib gaplashishingiz kerak. Sizlarning guruhingizda bitta hujum qilganda qanjiq itga o'xshab 10 ta odam hujum qiladi. 10 tasiga javob berguningizcha 15-inchisi sakrab chiqib keladi. Siz unaqa bizning guruhga
unaqa noloyiq gapni tuhmatingizni qilmang. Ateistlarda unaqangi nomus, vijdon yo'qda, lekin sizga men bu guruhni madaniyatini eslatib qo'yapman. Bu bir. Ikkinchidan, yuqorida aytdim men. Moddaga aloqador ilmlarda barcha odam mushtarak. Musulmonlar kashf qilmasa, boshqalar kashf qilsa, bu musulmon shaxslarning aybi, islomning aybi emas. Islom aytibdi, moddiy tushunchalarga aloqador qonuniyatni o'rgan deyapti. Qur'onda vashamsi va duhaha deyapti. Quyoshga qasam, hey musulmonlar, quyoshni o'rganlaring degan. Butta kim orqada qolib ketgan bo'lsa, shaxslar aybdor, musulmonlar emas, ya'ni islom emas. Xorazmiyni bugun Yevropadagi barcha raqamli texnologiyalarning asoschilari bil ittifoq aytadi, otamiz deydi. Mana shu raqamli texnologiyaning otasi bular deydi. Hindistondan olgan, ha olgan. Yunonlardan olgan, ha olgan. Qur'on nima deydi? Sizdan oldin ham payg'ambarlar yuborganmiz deydi. Biz ilmni, moddiy ilmlarni любой joydan olishga haqqimiz bor. Yer yuzida barcha manfaatlarni musulmonlar o'zlarini haqqi deb biladi. Qayerda bor u falonchi kashf qildi, uni ishlatmasin. Men yuqorida aytdim, eng iflos odam ham kashf qilgan narsadan musulmonlar foydalanaveradi. Bu savolni javobi mana bu edi. Bu javobni demak, qabul qilmasdan turib, sekin ko'zni yumib, shamg'alat qilib, yana eski dardini tiqib ketyapti ateist. Nimaga? Chunki samimiy emas. Buni javobini berdik. Bu nuqtaga qaytib kelmaslik kerak aqli hushi joyida odam bo'lsa. Xotiraga kirib, bu xotirada bor narsani bir xatoni yana qaytadan takrorlab yemaydi. Bir xatoni takrorladimi, uni to'g'rilagandan keyin to'g'risiga yurish kerak. Musulmonlar dunyoda faqat ateistlar kashf qilgani yo'q. Ateistlarni ateizm e'tiqodi kashf qilgani yo'q. Moddani o'rganishga bo'lgan harakat kashf qildi hamma narsani. Moddani o'rganishga bo'lgan harakatda ateizmni, musulmonchilikni, buddizmni mutlaqo aloqasi yo'q. E'tiqodlar, e'tiqodlar insonni dunyodagi va oxiratdagi hayotidagi saodatga tegishli. Uni IT texnologiyani kashf qilishga aloqasi yo'q. Bir gugurt cho'pni olib turib, bismillah deb yoqsang yoqiladi degan gap yo'q. Men xudoga ishonmayman degan odam ham gugurtni bitta chaqsa yana bo'ladi. Buni yana qaytadan takrorlashga hojat yo'q. Ya'ni bu fosid doira nazariyasi, Kant nazariyasi bor. Fosid doiraga tushib qolgan ateistlar bir narsani yechimini eshitgandan keyin u yechimni qabul qilmasdan yana eski dardini gapiraveradi. Butun dunyoda ateistlar kashf qilgan. Buni javobini berdik axir. Sizdan bir narsa qayta-qayta gapiryapsiz-da, endi bo'ldi-da endi. Dunyoda uni qayta gapirishimizga siz sababchi bo'lyapsiz. Buni gapirib deyapsiz. Endi bir ikki og'iz so'z bo'lsa bo'ladimi? Ikki og'iz gapingizga gapirsa bo'ladi. Nimaga bu gapni yana qaytadan takrorlayapsiz? Buni javobini berganmisiz-ku? Xo'p, bu javob emas, boshqa mayli deylik. O'shani siz xo'p gaplaringiz tushunarli, lekin siz aytayotgan narsa, bitta narsangiz bor-da, siz mana shu narsangizga qo'shilmayman. Siz aynan ateist bunaqa, bu bunaqa, bu bunaqa, bu bunaqa deb odam ajratasiz-da. Odam kamchi, odamni o'sha qanaqadir toifaga bo'lasiz gap bilan. Ateist savodsiz, ateistni bilimi tugagan joyda musulmonniki boshlanadi degan gapingizni tinimsiz qaytarasiz. Bu haqoratda bu. Yolg'on. Xo'p, yolg'on. Bilimi deganim yo'q. Yolg'onchi keyin gapirasiz, to'xtang. Bilimi deganim yo'q. Nimaga siz o'zingiz bilmagan narsani saviyasi, saviyasi xo'p, saviya bilan bilim o'rtasida farq bor. Xo'p, yaxshi, gap o'yini qilmasdan eshiting, so'zim oxirigacha. Siz adashyapsiz. So'zim oxirigacha eshitasizmi, gap berasizmi? Gapiring. O'sha qarang, siz aytyapsiz, saviyasi tugagan joyda musulmonniki boshlanadi deyapsiz-da. Endi qarang, Elon Musk deylik, Darwin deylik, Einstein deylik, Stephen Hawking deylik. Endi hozir minglab shunaqa olimlarni shu saviyasi yo aqli tugagan joyida 3 yoshli Qur'on emas deylik, o'sha namoz o'qishni o'rgatilgan go'day bolani saviyasi boshlanadimi? Ularni tugagan joyida, shunaqa olimlarni tugagan joyida shunaqa tushunish kerakmi? Einstein ateist bo'lmagan, Einstein yahudiy bo'lgan. Meni Einstein haqidagi bu gaplaringiz yolg'on. Saviya bilan ilmni aralashtirib, shart bir narsadan foydalanib ketish harakat qilishingiz yolg'on. Men saviya haqida aytganimda butun dunyoda milliarder, hamma
dünya pulunu yığıp olgan, lekin ateist bolsa 7 yaşlı Müslümanın seviyesi onun seviyesi tügegen joydan boşlanadı diyemem. Ben bu gapni isbotlab ham beraman. Uni so'rashingiz kerak menda. Qanaqa qilib uni saviyasi bundan baland bo'ladi deyishingiz kerak. Men javob beraman. Ateist nima deydi? Masalan, 100 trillion dollar puli bor, lekin ateist. U o'zini o'shani aqli bilan, o'zini harakati bilan topib oldi pulni. Tamam. Xo'p. Endi shuni saviyasi 7 yoshli musulmonning saviyasidan pastmi desa, ha, past deyman. Nimaga desa, chunki ateist o'lgan zahotim yo'q bo'lib ketaman deydi. Unaqa demasa ateist bo'lmaydi. O'ldim yo'q bo'laman deydi. 7 yoshli musulmon o'ldim yo'q bo'lmayman, o'lgandan keyin ham hayot davom etadi deydi. Ya'ni ateistni yetib borgan saviyasi dunyo qadar o'ylaydi. Mablaguhum minal ilm deydi buni. Ya'ni buni ilm meni yetib borgan mablag'i, yetib borgan joyi dunyo bilan o'lchanadi. Qabrga kirdi, o'ldi, joni chiqdi, tamam, ketdim deydi. Men biologik axlatman, chirib yo'q bo'lib ketaman deydi. To'g'rimi? To'g'ri. Musulmon bola aytadiki, men o'lgan zahotim qabr hayoti boshlanadi. Qabrda hisob kitob bor deydi. Keyin qabrdan keyin deydi. Qayta tirilish bor, keyin vuquf bor, keyin mahshar bor. Hisob kitob bor, mezon tarozi bor, jannat dozax bor deydi. Mana shuni aytayapman men. Musulmonning saviyasiga hech qachon va hech qachon ateistning saviyasi yeta olmaydi. Qachon yetsa u ateist bo'la olmaydi. Mana javob. Davom eting. SpaceX aka, agar maqsad mana savolim bor edi. Xo'p, Muxtor aka, yaxshimisiz, tuzimisiz? Mani Abror Muxtor Ali. Muxtor aka. Muxtor Ali. Ha, Abror aka. Otingizni ham bilmayman. Xo'p, aka, shu savolim shundayki, bu mani hozir bir qator gapirib o'tgan gapim asosiy savol emas. Asosiy savolim keyingisi bo'ladi. Shu ozgina nimani eslatib o'tmoqchiman. Bir joyda o'qiganimda shunday keladiki, Hazrati Navoiy kalomi bilan aytilganda osmon chodir, odamlar qo'g'irchoq. Alloh qo'g'irchoq bos. Tomoshabin kim? Balki Parvardigor o'zi uchun o'ylab topgandir bu ermakni degan so'zni jumlani o'qigan edim. Lekin bu mani savolim emas. Agar javob ichida shunga ham bir so'z bilan javob berib o'tkizsangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, mana asosiy savolim. A? Aziz Nesinni gapimi bu? Yo'q. Umar Xayyomni nimasidan bu? Xo'p, mana savolim shuki, Allohning va'dasi bor, qiyomat kuni eng adil sud bo'ladi deydi. Agar bir nimadan ko'ngling to'lmagan bo'lsa, davolingni davo qilishing mumkin degan. Shu yerda aytaylik, men aytaylik bir 20 yoshimda olamdan o'tdim deylik. Lekin itoat etib, Xudoni ko'rsatgan yo'llarni bajarmasdan o'ldim. U dunyoga borganimda Alloh meni shu sud savol-javob bo'lib turgan paytda men o'zimni da'voyim aytayapman deylik. Nimaga menga itoat etmading, men buyurgan amallarni qilmading desa, men sen meni jindi oldin olib kelib qo'yding. Agar hech bir 60 yoshgacha umr berganingda men ulgurgan bo'lardim balki. Chunki bilamiz, yildan yilga odamda aqli o'sib kelaveradi. Meni erta olib kelding. 60 yoshgacha hech umr berganingda balki yaxshi yo'lga yurgan bo'lardim degan tushunchani aytaman. Agar adolona bo'layotgan bo'lsa, bu yer yuzida har bir insonlarning umri bir xil bo'lish kerak emasmi? Biriga kalta, biriga ko'p. Bundan kelib chiqib aytayaptiki, umri uzoq bo'lgan odamda ko'proq shans jannatga kirishlik. Umri kalta bo'lgan odamda shans kichikroq. Men shunday deb da'vo qilishga haqqim bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shu mani savolim. Xo'p. Birinchidan Umar Xayyomga aloqador deyilgan, Umar Xayyom aytdi deyilgan baytlar, she'riyatga aloqador to'rtliklar,
barchasi isbotlanmagan Umar Xayyomga tegishliligi. Mashhur olim Imom Tabriziy Umar Xayyom shariat bilan shug'ullanmaganligini, Umar Xayyomning nomidan turli buzuq e'tiqoddagi odamlar, alkashlar, to'g'rirog'i Yevropaning sharqshunoslari o'zlari she'rlar yozib Umar Xayyomga nisbat berishganligini ilmiy asosda isbotlashgan bu doktorlik ishi maydonda. Chunki bizda islom ta'limotiga ko'ra xabarlarni tekshirish kategoriyalarimiz bor. O'sha kategoriyalarga ko'ra Umar Xayyomning qo'lyozma asarlarida she'r yo'q va uning tengdoshlari Umar Xayyom she'r bilan shug'ullanganligi to'g'risida birorta xabar yo'q. 20 ga yaqin asoslarni keltirgan Umar Xayyomga tegishli emas. Bundan tashqari Umar Xayyom solih ahli sunna musulmon odam bo'lgan, uni asosiy bahslari falsafa bo'lgan, asosiy bahslari ya'ni boshqa fanlar bo'lgan va unga nisbat berilgan she'rlar, o'sha siz aytayotgan Alloh o'zi qo'g'irchoqni yaratdimikin, tomosha buni o'zimikin degan gaplar, bular qadimgi eski sofistikaga aloqador buzuq e'tiqoddagi odamlarni tushunchalari bo'lgan. Ulardan bittasi masalan azalda loyimni qorganda xudo bilardi filmda ne bo'lur paydo, hukmidan tashqari emas gunohim, ne uchun mahsharda beradi jazo. Mana bu gap jabriy degan tariqatni gapi o'zi. Jabriy degan buzuq e'tiqoddagi odamlar bo'lgan, o'shalarni tushunchalarini qo'llab-quvvatlaydigan fikr. Umar Xayyomdan bunaqa gap chiqishi mumkin emas. Xo'p, bunaqa buzuq tushunchalar bilan Umar Xayyomni biz din shariatni asoschisi shuni gapi gap deb qabul qilmaymiz. Farazan Umar Xayyom aytgan bo'lsa ham. Xo'p, ikkinchisi 20 yoshda o'ldim deylik. Nimaga o'ldirding meni? 60 ga chiqqanimda iymonga kelardim. Desamchi deyapsiz va bu gapingizni ayta olishligingizga hujjat o'laroq qiyomatda da'voing bo'lsa ayt deydi Alloh taolo deyapsiz. Buni Kant aytadiki, a priori deydi. Noto'g'ri narsani to'g'ri deb qabul qilib olib, o'sha narsaning ustiga xulosa yashash. Hech bitta joyda qiyomat kunida inson da'vo qila olmaydi. Da'voni dunyoda qilasiz. Oxiratga borganingizda da'vo qila olmaysiz. Bizni e'tiqodga ko'ra Alloh taolo kimni jahannamga solsa, adolat bilan soladi. Kim jannatga kirgizsa, fazilati bilan jannatga kirgizadi, qilgan amali bilan emas. Bo'pti, kiraver deydi, kiradi. Alloh taolo ya'ni beradi shundoq. Alloh taologa nisbatan ya'ni hech kim da'vo qila olmaydi. Endi buni Alloh taolo bizni yaratmasdan ham jahannamga, jannatga sola olardi. O'zi yaratgan hammamizni ruhlarimizni jasadga kirgizmasdan turib shunday olib kirib tiqib qo'ysa bo'laveradi jannatga ham, jahannamga ham. O'shanda jahannamdagi odamlar nima derdi? Hozir siz aytayotgan gapni qilishi mumkin edi. Aytishi mumkin ediki, sen bizni Allohim dunyoda chiqarmadingki, biz o'sha jahannamga loyiq ishni qilmasdik. Biz axir ateist bo'lmasdan senga iymon keltirib kelgan bo'lardik deb bahona qilishi mumkin. Bizni dunyoga yaratdimi? Dunyoga chiqdikmi? Aslida hujjatni bizga qoyim qilyapti hozir. Siz har bitta narsangizga o'zingiz hujjatsiz. Siz har bitta bosayotgan qadamingizga mantiqan javobgarsiz. Dunyoda javobgarsizki, oxiratda nimaga javob bermaysiz? Deydi ulamolar. Endi undan tashqari Qur'onda Alloh taolo aytadi: o'lgan odamlar, masalan, bu dunyoda Allohga iymon keltirmasdan o'ldi. O'lgandan keyin ular nima deydi? Walau raddu la'adu lima nuhu anhu va innahum lakatibun deydi. Walau raddu, agar bizni qaytadan dunyoga chiqarsang, ey Alloh deydi. Mana qarang, 1400 yil oldin siz bergan savolni javobi Qur'onda bor ekan. Qaysi sura? An'om surasi 26-28 oyatni ochib o'qing. An'om surasi. Bal badalahum ma kanu yukhfuna.
min qabl. Walau raddu la'adu lima nuhu anhu. Agar biz ularni dunyoga qaytarib chiqarsak, biz qaytargan narsalarni yana qilishadi. Va innahum lakazibun. Bular o'zi yolg'onchilar deyapti Alloh taol. Meni 20 yil, yana 60 yil yashatganingdaydi. Men 20 yildan keyin ko'p yashagan odamni jannatga kirish imkoniyati keng bo'lardi, balki tushunib yetardim degan bahona. Alloh taolo aytayaptiki, yolg'onchi bular deyapti. Agar 60 emas, 600 yil yashatsam ham bular iymonga kelmaydi. Nimaga? Qalblarida buzuq narsa bor. Allohga bo'lgan isyon bor. Haqiqatni ko'rmaslikka qasdlari bor. Shuning uchun ular haqiqatni tan olmaydi deyapti. Walau raddu la'adu lima nuhu anhu. Ularni qaytarilgan narsani yana qaytadan qiladilar ular. Alloh taolo biladi insonni. Endi bu bilishligi insonni majburlaydimi degan savol tug'iladi. Ikkinchi savol. Yo'q, majburlamaydi. Majburlamaydi. Inson o'zi tanlaydi. Endi bitta savol bor mana shu yerda. Masalan deydik, ateist dunyodan o'tsa, biz musulmonlarning e'tiqodimizga ko'ra abadiy jahannamga ketadi. Abadiy. Abadiylik bor. Insonning ruhi o'lmaydi. Alloh taolo jasadni ham o'lmaydigan qiladi qiyomat kunida. Bizning ruhimiz chiqib, o'lib, chirib, qaytadan tirilamiz. Tirilganimizda ruh yana jasadga kiradi. Agar ateist holda dunyodan o'tsa, abadiygan jahannamga kiradi. Bizning e'tiqodimiz. Buni qabul qilish qilmaslik ixtiyoriy. Bugungi kunda xohlaganini qabul qilsin. Hech kimni qo'rqitayotgan joyim yo'q meni. Faqat e'tiqodimizni aytayapman. Alloh taolo shuni aytadi. Ateist abadiy jahannamga ketadi. Endi savol tug'iladi. Yashagan bo'lsa 20 yil yashagan shu odam. Yoki yashagan bo'lsa 70 yil yashagan. Nimaga 70 yillik umr uchun abadiy jahannam azob bo'lyapti? Qani adolat deyish mumkin? Shunda shuni misolini aytib Imom Maturidiy aytadilarki, o'sha ateistning e'tiqodi abadiy bo'ladi. E'tiqodi abadiy. Agar u abadiy yashasa, abadiy Allohga iymon keltirmay yuraveradi. Chunki iymon masalasi aql masalasi emas. Aql iymon keltirgandan keyin iymonni quvvatlash uchungina kerak. Aql bilan iymonni o'zi qo'lga kiritilmaydi. Iymon qabul qilgandan keyin iymonni samimiy qalb qalbiga joylashtirgandan keyin aql uni tasdiqlashni boshlaydi. Demak, u 20 yil yashadi, men 40 yil yashaganimda edi, balki iymon keltiraydim desa, Alloh taolo aytadi, seni men yaratdimmi deydi. Senga yana qaytadan imkoniyat bersam, sen yana qaytadan inkor qilaverasan. Uni bilaman men deydi. Alloh taolo adolat bilan uni kirgizadi. Jannat ham shu. Masalan, meni e'tiqodim o'zim umrim 70 60 yil, 50 yildir, bilmayman men. Necha yil yashashimdan qat'i nazar shu e'tiqodimda mustahkam turishlikka qasd qilganman men. Boshimga nima kelishdan qat'i nazar, hayotim nima bo'lishdan qat'i nazar. Allohga bo'lgan iymonimga mahkam yopishib olganman. Hamma narsamdan mahrum bo'lsam bo'lay, iymonimdan mahrum bo'lmaslikka harakat qilaman. Demak, bu abadiy e'tiqod deyiladi. Shuning uchun abadiy jannat bilan mukofotlanishga loyiq bo'ladi. Tushundingizmi? Javobingiz tugagan bo'lsa, men javobingizdan qoniqmadim. Xo'sh, bu yerda aytadigan bo'lsak, demak, Alloh oldindan bilgan hamma yurmasligimni va nima deydi, ateist bo'lishligimni bilgan va meni ko'rgazma uchun ataylab jazolashlik uchun bu dunyoga yuborgan. Shundaymi? Unday emas. Oxirgi jumla to'g'ri. Yo, taqdirni o'zi yozgan-ku. Taqdirimni yozganda bilgan-ku, men shtobi nima deydi, u hidoyat o'zidan, hidoyatni bermaslik, berishlik o'zidan. Demak, men mana shuni qabul qilmadim. Demak, o'zi menga hidoyat bermadi. To'g'ri, menga aytishingiz mumkin, senga tanlash huquqini bergan edi. Lekin shu tanlash huquqimda ham men qaysi yo'lni tanlashligimni o'zi bilgan-ku. Demak, meni iymonni ana shu bu dunyoga keltirib, hammaga ko'rgazma qilib, do'zaxda kuydirish uchun yaratgan. Mana shu endi Alloh adolati. Oxirgi jumla xato. Boshdagi jumlalar to'g'ri. Siz aytayapsiz, men qabul qilmadim, bermagan deyapsiz. Qabul qilmaganingizdan keyin bermaydi-da. Bu bir. Ikkinchidan, bu savolingizni ikkinchi savol deb men jumlani bir qisqa mutariza jumla qilib aytib ketdim.
Alloh taolo bizni qadarimizni bilish haqidagi mavzu ikkinchi mavzu. 20 yosh, 60 yoshga kirganimda edi, unda bo'laydi degan gapingizning javobi bo'ldi. Unga qoniqdingiz o'zi. Unga boshqa javobingiz yo'q sizni. Faqat endi taqdirga kirib ketyapsiz. Taqdirning savoli alohida. Eshiting, taqdir shunday gap. Allohga iymon keltirarkanmiz, Allohga bo'lgan iymonimiz bizni Alloh har narsani biladigan zot deb iymon keltirishimiz kerak. Alloh har narsani biladigan zot. Agar bizni qadarimizni bilmasa Alloh bo'la olmaydi. Bu unga tegishli narsa. Bizga tegishli narsa nima? Bizni qadarimizda bizga Alloh buyurgan narsani tanlash buyrug'i bor. Allohni bilishligini bahona qilib bizga buyurilgan ishni qabul qilmasak biz javobgar bo'lamiz. Soddaroq qilib tushuntiray sizga. Jinoyat kodeksida o'g'riga jazo qo'yilganligi aniq. Aniq o'g'ri jazolanadi. O'g'rini jazolashlik haqidagi qonun yozilgan jinoyat kodeksini misol qilib o'g'irlik qilgan odam o'zi jazolanadi. Sanlar yozganing uchun men o'g'irlik qildim degan odam qutula olmaydi. Endi shu jumlani kengroq tushunadigan bo'lsangiz, Alloh taolo bandalarini biladi. Ularga qabul qilmagani uchun hidoyatni bermaydi. Siz agar hidoyatni qabul qilaman deb yarim qadam tashlang, qalbingizda Alloh subhanahu va taolo sizni fikringizga 20 qadam ma'rifatni tashab qo'yadi. Chekinsangiz, ma'rifatni chekintiradi. Bu yerda tanlov xususiyatiga beriladi. O'zingiz aytib turibsiz. O'zingiz aytyapsiz, "Men qabul qilmadim, Alloh bermadi", deyapsiz. Qabul qilmasiz bermaydi. Bu xususiyatda qadarga aloqador masalalar Allohning sifatiga aloqador masalalar. Ha, Alloh biladi. Lekin qadarda nima borligini siz bilmaysiz, men bilmayman. Shundoq ekan, tavakkal ko'zi yumib olib shaqqillatib ketilmaydi. Aqli xushi bor odam atrofchikiga qaraydi. Ya'ni eng to'g'ri ta'limot qaysi? Odam o'ldirma deyapti, o'g'irlik qilma deyapti. Faqat Allohga iymon keltir, borliqni yaratganga iymon keltir, Allohni aytganini qil deyapti bir ta'limot. Ikkinchi ta'limot xohlaganingdek yasha deyapti. Pascal nima deydi? Tanlovlar ichida ehtimoli manfaatli bo'lgan narsani aqli xushi bor odam tanlaydi deydi Pascal. Farazan deylik, qiyomatda oxiratda hech narsa yo'q. Musulmondan baxtli hayot kechirmayapsiz. Bir narsangiz, ya'ni bir narsangiz o'sib chiqayotgani yo'q, bir narsangiz ko'payib ketayotgani yo'q. Musulmon bilan bir xil hayot kechiryapsiz. U ham o'sha hayotda yashayapti, siz ham. Vaqt bir xil o'tyapti ikkalamiz ustidan. Siz qaysidir uyda o'tiribsiz, men qaysidir uyda o'tiribman. Bir xil o'tyapmiz. Farazan deylik, qiyomatda hech narsa bo'lmasa, men ham yutqizayotganim yo'q. Sizdan bir narsa yutayotganingiz yo'q. Lekin endi farazan Paskalni qoidasi bo'yicha meni aytganim to'g'ri bo'lib qolsa, juda ko'p narsa yutqazasiz. Qadarda sizni Alloh taolo bo'yningizga qo'yib bera olaydi. Men berkitib qo'ygan edim. Agar mana bu yo'lni tanlasang, mana bu yo'ldan seni chiqaraman, bilaman uni. Bu yo'lni tanlasang, bu bilan chiqasan. Ateizmni tanlasang, bunday bo'lasan, musulmonchilikni tanlasang, bunday bo'lasan, deydi. Qur'oni Karimni deyarli barcha oyatini o'qing, ixtiyorga buyruq qilgan. Sizni ixtiyoringizga tegishli bo'lmagan narsani Alloh so'ramaydi. Ixtiyoringizga tegishli bo'lmagan narsa nima? Qaysi otadan tug'ildingiz, qaysi onadan tug'ildingiz? Bunga o'xshagan mavzular var, bulardan so'ralmaysiz. Lekin tanlov ixtiyoringiz bor. Hozir bu guruhga sizni kimdir majburlab olib kirdimi? Yo'q, tanlab kirdingiz. Bu gaplarni sizga majburlab kimdir miyangizni ochib tiqishtiryaptimi? Yo'q, qabul qilish ixtiyori sizda. Siz aqlingiz yetadigan darajada o'zingizni tilingizda gapirayotgan odamdan bir informatsiyani olyapsiz. Sizni yaratgan zot bo'yningizga qo'yib beradi sizni o'zingizda inkor borligini. Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, hamma jannatga kiradi, faqat yuz o'girgan kirmaydi dedilar. Sahobalar hayron bo'lgan, "Yo Allohning rasuli, jannatdan ham yuz o'giradimi? Kim yuz o'giradi?" deganda, inkor qilgan yuz o'girgan, qabul qilgan jannatga kiradi dedilar. Qadar masalasi kattada, men qisqaroq qilib buni aytib qo'ydim shunaqa deb. Xo'p. 3-savolingiz.
Xo'p, bu Pascal de gapiga kelgan bo'lsak, men hech narsa yutqazmayman degan joyingizga men ozgina nima qilib o'tketaman, keyin savolga o'taman. Siz yutqizib turgan narsangiz ne tolka sizga butun shu ishonuvchilarni yutqazib turgan narsasi narigi dunyo abadiy hayotni oldida bu dunyoni qadrlamaslik. Chunki u dunyo abadiy hayotni oldida bu dunyo hech narsa emasligi. Xo'p, mana savolim men aytdimki, demak, men mana shu yo'lni tanlashligimni Alloh bilgan. Agar bilmagan bo'lsa, unda u Akbar nomiga loyiq emas. Bilgan, lekin baribir ish qilib. Mani lekin baribir yaratdi, bilib turib. Mana shu savolim asosiysi, bilib turib nega meni yaratdi? Meni yaratmay qo'ysa bo'lavardi. Lekin men ingin o'sha tanlamasligimni bilgan. Siz aytyapsiz, sen oldin bir qadam oldinga bos, keyin u senga qarab 3 qadam oldinga bosadi deyapsiz. Xo'p, men e'tiqodli bo'lgan oilani farzandiman. Endi shunchaki e'tiqodli emas, men o'ta e'tiqodli bo'lgan oilani farzandiman. O'qib chiqib, arablar istilosini ko'rib, buni o'qib chiqdim, arablar qanday kirib kelganligini va bilim fanga Qur'on to'g'ri kelmay turganligini va Qur'onda ba'zi bir joylarda osmondan do'l yog'ishi, tog'lardan tushadi, mana shunga o'xshash so'zlarni ko'rib, men bu narsa noto'g'ri ekan dedim. Mana shuning uchun men chiqdim. Demak, Alloh menga bergan e'tiqodni o'zi olib qo'ygan bo'lyaptimi? Bu yerda agar o'zi shuni bilgan bo'lsa, mani nega meni yaratdi unda? To'g'risini ayting, aljiradingiz-a? Men aljiraganim yo'q, bu yerda turganlar o'zlari baho berib olishadi. Kim aljirayapti, kim nima qilyapti? Xo'p, eshiting. Siz aytdingizki, hozir Alloh meni nimaga yaratdi? Meni shunaqangi ateist bo'lishligimni bilarkan, nima uchun meni yaratdi? Mendan so'ramasdan meni yaratdi. E'tiqodli oilani farzandiman. Men o'qib chiqdim, arablarning istilosini, Qur'onning xatosini topdim, deyapsiz-da. Nimaga meni yaratdi bilarkan? Mana shuni aljirash deydi. Filologiya, любой filologdan shunday jumlangizni yozib, shunday o'rtaga qo'ysangiz, sizni nima uchun yaratdi, nimaga qildim? Qildirdi deyishingiz kerak. Agar haqiqatda aljiramasdan to'g'ri tushsangiz, nimaga meni shu Allohning kitobini o'qib, arablarni bosqinini ko'rib o'qib chiqib, ularni xato ekanligini nimaga menga bildirdi deyishingiz kerak. Tamam, men sizga bir adabiyotdan ham, filologiyadan ham o'zgan dars berib qo'yay. Endi sizga qaytadan aytaman. Bir odam dindor oilani farzandi ekanligi u bolani dindor bo'lib qolishligini taqozo qilmaydi. Nuh alayhissalom payg'ambar bo'lgan, o'g'li kofir bo'lgan. Ibrohim alayhissalotu vassalom payg'ambar bo'lgan, dadasi Ozar kofir butparast bo'lgan. Alloh taolo aytadi, biz deydi, tirikdan o'likni, o'likdan tirikni chiqaramiz deydi. Ha, Alloh chiqaradi shuni. Siz juda ko'p odamlarga ibratsiz. Allohning hikmatini oldida biz qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q. Sizda o'zi qildim, o'qidim, bildim degan o'zingizga nisbat berayotgan jumlalar turibdi. Ana shu o'qidim, ko'rdim, bildimga javob berasiz. Dunyoda hozirman, siz bilan shu bahsni davom ettirsak, sizga savol bersam javob beryapsiz-ku, to'g'rimi? Men sizga o'sha Qur'on oyatlarini, arablarni istilosi degan gaplaringizni tarixiy fakt sifatida keltirib beraman, javob bera olmay qolasiz. Natijada men deysiz, Abror Muxtor Ali bilan gaplashuvdim, gapni aylantirdi deb ketasiz, o'zingiz sahifangizda gapirib yurasiz. Shu dunyoni o'zida qildim, bildim, tushundim degan gaplaringizga javob bera olmaysiz. Qur'oni Karimda u xatolar deyapsiz-ku, yarim chiziq xato topsangiz, butun boshli islomni cho'ktirasiz. Butun boshli islom cho'kadi. Ya'ni da'vo qiladi Qur'on, da'vo qiladi. Walau kana min 'indi ghayrilloh, agar bu Qur'on Allohdan boshqaniki bo'lsa, odam o'zi to'qib olgan gap bo'lsa, la vajadu fihi ixtilofan kasira. Uning ichida ko'p ixtiloflar, xatolar topardingiz deydi. Xato bo'lishi mumkin emas. Qur'onning birinchi oyati. Alif lam mim zalikal kitob la rayba fihi. Bu kitob ichida umuman shubhasi yo'q kitob. Bu da'voni banda yozib 1400 yildan beri maydonda tura olishligi mumkin emas. Mumkin emas.
Kur'an'da hata taptım deyip, mani bu başka biz bilen gaplaşken ateistlerini uzun hulasası bilen ilim degen gapke alakası yok bunun. Siz hata okuyansız, hata düşüngensiz, doğrusunu eşitişini haklamayapsız. Kabul kıldım, çündüm, hakikatini eşitmedim. Bunu yan koşup koşuyuz gerek. Hakikatini eşitken ingiz deydi, kabul kıyan ingiz deydi, bu hadiseler başkaça carayan tapardı. Allah Teala bunu bu izgi koyadı. Abrar Muhtar Ali bilen falan günü falan guruhta gepleşken sen, senge hemen çüntürülge. Eğer çünmegen bulsayın, bana kıcaylarda sen ateyle şunu çünmeslikke hareket kıyansan. Deydi, Allah Teala cehennemge salsa, adalet bilen saladı. Nimege yarattı? Allah Teala Kur'an'da eytedi. La yus'alu an la yus'alu nimaydi? Xullas o'zbekchasi Alloh so'raluvchi zot emas, balki u so'raydi. Masalan, sal sizni misol qilmay, bir o'g'il otasiga, onasiga qarab, nimaga mendan beso'roq meni dunyoga keltirding desa, nima deb javob beradi ota-onasi? Biz senden sonra oturmayız deydi. Biz seni dünyaya keltirdik deydi. Şimdi bendeni ben misal keltireyim mi? Oğul atasına karab, beni benden soramazsan dünyaya keltirdin. Şimdi ben seni ata demeyim. Ben sana karşı yürümen dese ne kadar ahlaksızlık, ne kadar insani kanuniyetke zıt gibi oladı. Bunu hemme tan oladı. Atıysam tan oladı. Kanaya kadar atasını tan olmasını gerek yok. Ata keltirdi de. Ha bu oldu, özünün kayıp safhasını oynadı. Lekin keltirdi dünyaya ne kadar deydi. Yaman bulsayım. Şu atam deydi. Şimdi bütün varlığını yaratken zatke, minenimiz soramazsan dünyayı keltirdin deseyiz, uşanın cevabını görürsünüz uşak günü de. Dünyanın özü de ya koru yapsın da cevabını. Misal keltiriyip ben. Bitti atage ki şu gapını yapırsa bana kanaka baha aladı. Allah Teala yarattı insanını kaysi itikatta buluşluğunu biledi. Bu Allah'ın sıfatı bu. Lekin biliş Allah subhanahu wa ta'ala bir narsani bilaman deyişligi o'sha bandani o'sha bilimga majburlash hisoblanmaydi. Ijbori emas bu. Yana bitta narsani misol keltiray. Mana bizning e'tiqodimizda shunday narsa bor. Rizq Allohdan degan e'tiqod bor bizda. Ya'ni rizqimizni Alloh beradi. Lekin ana shu e'tiqodni qayerga joylaymiz desa, qalbimizga joylaymiz uni. Qo'limizga, oyog'imizga, aqlimizga, ko'zimizga, quloqimizga bo'lsa, rizqni qidir degan buyruqni beramiz biz. U bizni rizq Allohdan degan e'tiqodimizga zid emas. Alloh subhanahu va taolo bizni nima ekanligimizni biladi. Uni bilishligi bizni to'g'ri ishni tanlashligimizga to'siq bo'lmaydi. Yo'q, biz iymonni tanlaymiz desak, Alloh taolo qasdan bizni majburlab ateist qilib qo'ymaydi. Bunu misalını keltirdim. Bu guruhga sizi hiç kim mecburlab apkırgeni yok. Kirdiyiz özgeyiz. Demekki Allah hüccetini koyun kiliyapti sizge. Özingiz kirdiyiz. Özingiz özingizge cevap berasız. Kıyamette hiç kim bu meydalıyızdı. Bitti özingiz barasız. Ve kulluhum atihi kıyamet günü de her birleri yevmel kıyameti farda. Yakka yakka halde geledirler. Atrafizde üşlep mene bu ateist buludu, mene bu miniyem qo'llab quvvatlovdi, buni gapiga ishonadim deyolmaysiz. O'zingiz javob berasiz o'zingizga. Oynaga tikilingda siz. Hey bek deng. Mana shu gapga sen o'zing javob bera olasanmi deng. Javob bera olasiz, marhamat. Bemalol. Bismillah, davom eting. Lekin sizni nima uchun yaratganligini Alloh sizga isbotlab beradi. Birinchidan, mendan so'rashga haqqing yo'q deydi. Otangdan so'rashga haqqing yo'qmidi? Ha. Men yaratuvchi zotman deydi. Xohlaganimni yarataman. Men seni yaratdim, imtihon qildim. Imtihondan o'tolmaganingni mana bu aybi seni bo'yningda deydi. Tanlovni qilmading, senga necha bora yetkazdim deydi. O'zing bilgan tilda Abror Muxtor Ali ham yetkazdi deydi. O'zing bilgan tilda deydi Farruh Biroy ham yetkazdi deydi. Sen bilgan tilda Google'dan qidirganingda o'tda ham bor edi deydi. Sen faqat o'zingni inkoringa aloqador narsani ko'rishga harakat qilding. Tanlaganingni yaratib berdim, men zolim emasman deydi. Nimani tanlasangiz, shuni yaratib beradi Alloh taolo. U Alloh taoloning bilishligi majburiy bo'lganda edi, dunyodagi hamma jinoyatlarni bittada to'xtatib qo'ya olaydi Alloh taolo. Nimaga to'xtatmaydi? Tanlagan odamga tanlovini yaratib beradi.
Alloh taolo adolati bu. Sizni tanlovingiz bu. Tanlovga javob berasiz. Buni bundan ortiq, ya'ni aqliy, mantiqiy javobi o'zi kerak emas. Yana shunga qaytib kelaverish uchun inson bu jumlani tushunmagan bo'lish kerak. Shu javob. Yo, siz nima Muxtor aka, siz nima dedi? O'zingizni javobingizga mana Abror aka, uzr. Savolimni o'zingiz beradigan javobga burib to'g'irlab olyapsiz. Mani bergan savolim o'zi aslida shuni tanlamasligimni bilgan-ku. Chunki bilguvchi majburlamagan. Majburlamaganda bilishligi uni ilohligiga aloqador. O'shani aytayapman-da, bilib turib, nega meni kak bu ko'rgazma qilib yaratdi? Lekin bilgan emas. Ko'rgaz bilgan, men sizga aytayapman-u. Masalan, yuqorida misol keltirdim. Bilish bilishga aloqador bizdagi ma'lumot Allohga bo'lgan iymonni aloqasiga tegishli. Ya'ni yuqorida aytdim, rizq Allohdan degan bizni e'tiqodimiz bizni jasadimizni rizq qidirishdan to'xtashlikka sabab bo'lmaydi. Alloh biladi degan ma'lumot bizni kufrni tanlashligimizga sabab bo'lmaydi, hujjat bo'lmaydi. Iymonni tanlashimiz ham mumkin. Biz ertaga nima bo'lishimizni bilmaymiz u. Ertaga sizni mutlaqo fikrlaringiz o'zgarishi mumkin. Ertaga mutlaqo siz tanlovingizni yangilashingiz mumkin. Siz qaysi otadan tug'ilganingizga javob bermaysiz. Tanlagan tanlovingizga javob berasiz. Zaharni tanlab ichsangiz o'lasiz. Qadarda shuni biladi Alloh taolo. To'g'ri narsani yesangiz u sizga ozuqa bo'ladi. Uni ham biladi Alloh taolo. Tanlov sizdan. Zaharni tanlasangiz o'lasiz. Sizni o'lishingizni biladi Alloh taolo. Lekin zaharni tanlamasdan to'g'ri toza narsani yesangiz sizga ozuqa bo'ladi. Uni ham biladi. Bilish mana shu ma'noda. Siz zaharni yeyishingizga Alloh sizni majburlamaydi. Majburlash ilmga aloqasi yo'q, deyapman. Tushunyapsizmi? Tushunyapman, gapiravering. Agar gapingiz tugagan bo'lsa, keyin men gapiraman. Tugadi. Tugadi shu. Xo'p, endi bo'pti, masalan boshqa nimaga o'taylik, chunki men baribir o'zim kutgan, o'zim nima qilgan javobni ola olmadim baribir. Chunki baribir aytilinyapti, ha. Qarang, bu yerda haqni yuborgan kitob nima uchun iminni arab tilida kelgan, nutqi past bo'lgan, tushuntirishi qiyin bo'lgan, bu yerda haqni bildirishlik uchun kelganmi yo haqni berkitishlik uchunmi? Qur'onda bir joyini o'qib chiqib, mana bu yerim, mana bunday ekan, sen oldin arab tilini o'rgan deyiladi. Arab tilini o'rganganingizdan keyin borib yana mana shunday desiz, yo'q, bu hozirgi arab tili emas, bu qadimgi arab tili, bu eski shevada kelgan deyiladi. Mana shundan kelib chiqib, bu eski shevada kelyap turgan so'zlarni talqin qilish faqatgina arab ulamolariga. Mana shu yerdan kelib chiqib bilinadiki, arab istilosi bekorga bo'lmagan. Butun musulmon qilib hamma yo'lni boshqarishlik uchun, chunki oxirgi talqinni ham o'zlari qilishadi. Agar Alloh buyuk zot mana shunday oxirgi inson instruksiyasini yuboryap turgan bo'lsa, butun dunyo birdek o'qiy oladigan, kak bu fan tiliga o'xshagan, matematika, fizika, bularni tili bir xil butun dunyoda. Nimaga shunga o'xshash tilda kelmagan, nutqi past bo'lgan, so'zini bitta so'z 20 xil ma'noni bildiradigan so'zda kelgan. Bu odamlarga haqiqatni yetkazish uchunmi yo haqiqatni berkitish uchunmi? Xo'p, nutqi pas, arab shivasi, noto'g'ri gaplar, ma'lumoti yo'q odamni, birinchi sinfdagi bolani 10-sinf programmasi haqida bir joydan o'qib olgan gap xolos. Siz oldin bu ma'lumotlarni isloq qilib olishingiz kerak, to'g'rilab olishingiz kerak, to'g'ri jumlalar tuza olishingiz kerak. To'g'ri jumla shunday bo'ladi. Nima uchun Qur'on arab tilida nozil bo'lgan? Nima uchun? Bo'ldi, savol shu. Nima uchun Qur'onni hamma birdek tushunmaydi? To'g'ri savol shu. U o'zingizdan bir xulosani chiqarib olib, arab bosqini bo'lgan, o'sha siyosatni boshqarish uchun bo'lgan bu xulosalaringiz xato xulosalar. Aka, shu joyda men ozgina nima qilib o'tib ketaman, shu xato degan joyingizga 2017-yili O'zbekiston maktab tarix kitobiga, 7-sinf tarix kitobiga arab istilosi haqida nimalar kiritilgan. Ishonmasangiz ochib o'qishingiz mumkin.
xato o'sha. Ta'lim tizimida bo'lsa ham, buni bugungi kundagi O'zbekiston ta'lim vazirligida tasdiqlagan bo'lsa ham, mana aytaman, xato. Istilo bilan fathni o'rtasida osmon bilan yercha farq bor. Fathda kirib kelib oldin da'vat qilish kerak, unda ko'nmasa keyin jizya taklif qilinish kerak. Shunday huquqlar bizning ota-bobolarimizga berilmagan. Xo'p, bir ota-bobolarimizga berilmagan narsa islomni xato deganiga sabab bo'lmaydi. Bermagan odam o'zi javob beradi. Islom o'shani berish kerak. Ko'ryapsizmi, jumlalardan o'tib ketyapsiz siz. Men sizga qaytarib aytaman. Jumlani qanday tuzish kerak? Nima uchun arab tilida Qur'on nozil bo'lgan? Bo'ldi, mana shu savol. Alloh taolo xohlasa o'zbek tilida ham nozil qila olardi. Xohlasa ingliz tilida ham. Alloh taolo arab tilida nozil qildi va Qur'onda taxminan 3 ta yoki 5 ta joyda biz arab tilida nozil qildik. Afala taqilun degan. Ha? Yusuf surasida. Alif lam ra tilka ayatul kitob al-mubin inna anzalnahu Qur'anan arabiyan. Albatta biz Qur'onda arabiy Qur'on qildik. La'allakum taqilun. Shoyat aqlilarni ishlatsanglar dedi. Bu aqli bor odam tushunadigan gap bu. Ya'ni aqlingizni yaxshilab ishlatsangiz, vaziyatni yaxshilab solishtirsangiz, tillarni yaxshilab o'zlashtirib o'rganib chiqsangiz, arab tili xususiyati Qur'onning ilohiy vahiyligiga javob beradi. Qur'on yer yuzida tillar ichida arab tilidan boyi yo'q. Eng boy til arab tili. Ikkinchi o'rinda fransuz tili turadi. Fransuz tilining lug'at boyligidan 2 barobar ko'p. Masalan, 600 ming fransuz tili lug'at mufradotlari bo'lsa, 1 million 200 ming arab tilida bor. 2 barobar ko'p. Ya'ni bu aql ishlatib, aqli xushi bor odam aytadiki, bekorga arab tilini tanlamagan. Agar bir odam bo'lganda edi, u boshqa mamlakatdan chiqib o'zining tilini tanlardi deydi. Bu bir savolingizning javoblaridan bittasi. Hatto bir odam bor, hozir nomi esimga kelmayapti. U aytadiki, tasavvurimizdagi shahar, tasavvurimizdagi mamlakat deb bir asar yozgan. Asarda masalan, shunaqa shahar bo'lish kerak, shunaqa bozor bo'lish kerak, shunaqa maktab bo'lish kerak deganda deb kelib-kelib oxirida unga savol berishgan. Siz tasavvur qilgan, siz xohlagan mamlakatning tili qaysi bo'lishini xohlardingiz deganda arab tili degan. Arab tili xususiyatidan boshqa luboy til, men bu bilan o'zbek tilini, qirg'iz tilini, tojik tilini pastga urmoqchi emasman. Hamma tilning o'zini jozibasi bor, zarofati bor. Til bo'yicha men o'zim filologman. Til bo'yicha luboy odam bilan bahslasha olaman. Lekin arab tilining xususiyati boshqa tillarning boyligidan, nazokatidan ancha ustun turadi. Shuning uchun Alloh taolo la'allakum taqilun degan. Shoyat aqlingizni ishlatsanglar deb arab tilida nozil qildik deyapti. Aqlini ishlatgan odam Qur'on arab tilidaligini ko'rgan zahoti iymon keltiradi. Chunki Qur'onni arab tilida bo'lishligi bejiz emas, qasddan tanlangan. Bu bir. Ikkinchisi, nutqi past deyapsiz. Qur'onni nutqi past emas. Qur'on Qur'on. Yer yuzida mavjud adabiyotlar ichida, ya'ni insonlar o'zlari tasavvur qilgan adabiyotlar ichida eng balog'atli, eng fasohatli kitob. Siz Zamaxshariy degan odamni bilasiz, to'g'rimi? Siz o'zi Qo'qondanmisiz? Ovozingiz kelmay qoldi, bitta qaytarib yuboring. Qo'qondanmisiz? Abror aka, ovozingiz kelmayapti. Endichi, alo. Eshitilyaptimi? Menga eshitilyapti. Domla sizdan so'rayapti. Siz qayerdansiz? Qo'qondanmisiz deyapti. Marg'ulondan. Marg'ulondan. Xo'p. Chevezdan mana Marg'ulondansiz deb to'g'ri topgan ekan. Marg'ulondansiz kerak deb o'yladim Chevezdan. Zamaxshariyni bilasiz-da? Zamaxshariyni eshitganmiz hammamiz. Zamaxshariyni Asasul Baloga degan kitobi bor. Ya'ni balog'atning asosi, balog'at fundamenti degan kitob bor. Ana shu kitobda tilning balog'ati to'g'risida
misli ko'rilmagan kashfiyotlarni chiqargan. Hatto mubolag'a qilib aytganda, arablarga arab tilini zamaxshariy o'rgatgan. Arablarga arab tilini zamaxshariy o'rgatgan deyishadi. Aslida bular Alloh taoloning bir hikmati. Endi Mutawwal degan kitob bor. Al-Mutawwal bu Sa'duddin Taftazoliyning kitobi. U kitobni o'qisangiz, bu mana bu Talhis degan kitob bor. Talhisul Baloga degan kitob bor. O'sha kitobning sharhi. O'sha kitobda tilning xususiyatlari to'g'risida ilmiy ishlar ular. Akademik ilmiy ishlar. Uni o'qiganingizda keyin kirib borib bilasiz. Adabiyotning naqadar chuqur ma'noga ega ekanligini, so'zni qudrati naqadar kuchli ekanligini. O'sha joyda arab tilining Qur'on xususiyatiga aloqador jahiliyat davrida odamlar til bilan she'riyat bilan o'ta da'voni kuchli qilganlarida Qur'on hammasini lol qoldirganini, qaysi uslubda, qaysi balog'ada lol qoldirganini ko'rish mumkin. Ya endi bu lol qoldirgan o'sha qabilani o'zida olganda butun dunyoda olmaganda aka. Taftazoniy qachon yashagan? Bilmayman u siz aytib turgan odamni. Amir Temur bilasiz? Albatta bilaman. Amir Temur'un shayxi bo'ladi, Sa'duddin Taftazoniy. Amir Temur'un ustozi bo'ladi. Amir Temur davrida O'rta Osiyoda yashagan odam Qur'on fasohatidagi o'sha jahiliyat davridagi arablarni Qur'on naqadar mot qilganini, hozir ham arab tili xususiyati bo'yicha lubboy tilni oldida Qur'on peshqadam ekanligini isbotlagan. Misol uchun, balog'atda shunday gap bor. Jumlalar shunday tuzilish kerakki, bir jumlada ikkita bir xil gap qaytarilmasligi kerak. Bitta misol aytayapman sizga. Buni endi tilni o'qiganda bilasiz-da, men o'zi balog'atdan o'qituvchiman, dars berganman oliy islom ma'hadda. Arablarda bir jumla tuzishgan, al-qatlu yaqta'ul qatla degan. Mana shu jumlani arablar, ya'ni fasohatni da'vo qilgan arablar bunga o'xshagan jumlani hech kim tuza olmaydi bunga o'xshashini degan. Al-qatlu yaqta'ul qatla. Nima degani? Qatl qatlni kesadi degani. O'zbekchasiga. Juda ham katta ma'noni ifoda qiladi. Buni sharhlash uchun ancha ya'ni fasohat kerak. Bittasi qarang. Bir odamni bir odam o'ldirdi. O'ldirgan qotilni jazosi qatl bo'lishi kerak. Nimaga desa, chunki qotilni jazosi qatl bo'lsa, keyingi qatlni to'xtatadi shu. Jazo to'xtatadi. Ana shu jumlani ifoda qiladigan jumla bu. Al-qatlu yaqta'ul qatla. Qotilning jazosi qatl bo'lsa, keyingi qotillikni to'xtatiladi degani. Qarang fasohatni go'zalligini. Shunda Qur'oni Karim mana shu jumlaning muqobilida oyat nozil qildi. U oyatni qarang. Walakum fil qisosi hayatu ya ulil albab la'allakum taqilun dedi. La'allakum tattaqun dedi. Ya'ni sizlar uchun qasosda hayot bor dedi. Sizlar uchun qasosda hayot bor dedi. Yuqoridagi jumlaga bu jumlani Qur'on muqobil qo'ydi. Endi fasohatini Taftazoniy sharh qiladi. Mana shu fasohatni. Qur'onning jumla tuzilishligi bu insoniy qo'l inson qo'lidan kelmaydigan jumla bu. Qanima degani desa, qasos, qotildan qasos olish maqtulni egalariga oid. Birinchidan. Ikkinchidan qotildan qasos olishni qonuniylashtirilmasa odamlarni hayotiga xavf tug'iladi. Shuning uchun qasosda hayot bor deyapti. Aql egalariga bunda tushuncha bor deyapti. Keyin jumlada ikkita bir xil kalima yo'q. Walakum fil qisosi hayatu ya ulil albab. Bunaqa jumla yo'q. Ya'ni al-qatlu yaqta'ul qatlada qatl kalimasi ikki marta ishlatilyapti. Men sizga bitta misolni aytayapman. Agar filolog bo'lsangiz, hozir dodda borishingiz kerak. Filologiyani bilmagan odam, ha, endi bu o'tib ketaveradi. Nima uchun arab tilida deganingizga va nutqi past deganingizga aytayapman. Yo, u sizning tasavvuringiz. Qur'onni o'qigan odam, arab tilini bilgan odam bunaqa demaydi. Hatto o'zbek tili haqida ham bunaqa deyishga haqqimiz yo'q bizni.
o'zbek tilini ham nutq past emas. O'zbek tilini tanqid qiladi-da. Abdulla Qodiriy aytadi, o'zbek tilini tanqid qiladiganlar o'zbek tilini bilmaganlar deydi. Bilmaydi deydi. Ba'zi o'rinlarda lug'at boyligini solishtirsangiz, ba'zi jumlalarda o'zbek tili arab tilidan boy ko'rinadi. Fitratni anaqasi bor. Taqqoslagan shu kitobi bor. Fitrat aytadiki, arab tilida qalb kalimasini 2-tami 3-ta jumla bilan ishlatiladi. Qalb, fuat deyiladi. Al-qalb, fuat 2-ta ekan. O'zbek tilida qalbni nima deyiladi? Yurak, ko'krak, ko'ks, ko'ngil 4-ta ishlatadi. Mana shu jihatdan bizni boyligimizni ham kamsitmaslik kerak deydi. Demak, siz bir jumlaga, ya'ni Qur'onning nutqi past degan xulosani aytishga shoshilmasligingiz kerak. Bu til bu. Bizni qaysi millat bo'lishdan qat'iy nazar tilni bunaqa haqorat qilishga haqqimiz yo'q. 3-chi savolingiz. Qur'onni bitta jumlasida 20 xil ma'no bor. Uni faqat arablar aytish kerak. Noto'g'ri. Arablar aytish shart emas. Arab tilini o'qigan, o'rgangan odam aytishi shart, lekin bu boshqa fanlarga ham tegishli. Yurak operatsiyasi bilan faqat yurak operatsiyasini o'qigan odam shug'ullanish kerak. Bu jumla to'g'rimi? To'g'ri. Ko'z operatsiyasi bilan ko'z operatsiyasini o'qib, o'rganib, tajriba qilgan, qo'lida diplomi bor odamgina shug'ullanish kerak. Ko'chadan libboy kelgan odam ko'z operatsiyasiga maslahat berishi, u ko'z operatsiyasiga oid kitobni o'qib olib, demak, ha, buni ma'nosi bu deyishga mutlaqo haqqi yo'q. Qur'on ham shu. Qur'onda 2 xil mavzu bor. Bittasi umumiy, ikkinchisi xususiy. Umumiy mavzuni hamma tushunaveradi. Qur'onda aytadi, bir insonni o'ldirish butun insoniyatni o'ldirishga teng. Nohaq o'ldirish. Yolg'on gapirma. Omonatga xiyonat qilma. Ota-onangni oldida uf dema. Ularga yaxshilik qil. Mushrik bo'lsa ham dunyoda yaxshilik qilishda davom et. Bu umumiy, hamma tushunaveradi buni. Hamma amal qilaveradi buni. O'zbekchasini tarjimasini aytib bersa ham bo'ldi, amal qilib ketaveradi. Lekin xususiy mavzular bor. U xususiy mavzularda jamiyatga aloqador masala bor. Hammaga hukm chiqarish mumkin bo'lgan gaplar bor. U gaplarni endi mutaxassisga murojaat qilinadi. Go'yo boshqa sohalarda murojaat qilinganidek. Bo'lmasa chalkashlik paydo bo'ladi. Ateistlar bilan bizni o'zimizni musulmonlarni ichidan chiqqan xavor jamoatini men uslubini shuning uchun bir xil deyman. Ateistlar o'ldirish kerak degan oyatni ko'rsatib, ana islom xato deydi. Xavorichlar, Abdulla Zufar bolalari ana o'ldirish kerak ekan deb o'zicha tushunib olib odam o'ldirishga tushishadi. Ikkalasi ham uslubda xato qilyapti. Ikkalasi ham bu oyatni qanday tushunish kerak? Bunda ulamolardan so'rash kerak. Nima degani bu deyish kerak? Mana hozir Amirman degan profil bizdan so'radi. Niso surasi 89-oyat. Uni ma'nosini oldingi oyatini keyingisini tushuntirib, tushuntirib berdik. Ha, odam o'ldirishga aloqador emas ekan bu deb xulosa chiqdi oxiri. Endi mana shu oyatlarni mutaxassislarga aloqador oyatni xohlagan odam xohlagan joydan aytib ketaverish kerak. Hamma musulmonlar, ya'ni butun insoniyat shuni bir xil saviyada tushunish kerak desa, unda imtihon mavzusi yo'qolib qoladi. Imtihon ham kerak-da. Siz bir oyatni o'qib to'g'ri tushunishligingiz uchun sizga fursat kerak. O'sha oyatni o'qib noto'g'ri tushunib o'sha noto'g'rini tanlab ketadigan odamga ham imtihon kerak. Hamma bir xil saviyada bo'lmagan, butun dunyoda unaqa gap yo'q. Endi shu misolingizni aytay. O'zbekiston konstitutsiyasini hamma o'qib xohlagandek amal qilib ketsa bo'laveradi. Nima uchun uni O'zbekiston konstitutsiyasini hamma xohlagandek amal qila olmaydi? Nimaga uni sharhlaydigan qarorlar, qaror osti qonunlar, qonun osti qarorlar kerak? Nima uchun? Chunki davlatchilik shunaqa. Konstitutsiyani huquqshunos o'qiydi. Qonunni, qarorni uni mutaxassislari chiqaradi. Shu javobim.
Hop, endi nimaga kelgan bo'lsak, siz baribir o'sha kutgan javobni bermayapsiz. Agar siz aytib turgandek, o'sha yurak operatsiyasini o'qib chiqqan odam o'sha qila oladi degandek, arab tilini o'qib chiqqan odam o'zi talqin qila oladi deydigan bo'lsangiz, nimaga bo'lsam ilmiy ochilishlar bo'lib turgan har bir nimani mana Qur'onda mana bu yerda keltirilgan degan so'zlarni iminni arablar aytyapti unda. Qolgan millat odamlari aytmayapti buni. Bunga nima deysiz? Noto'g'ri tasavvurga o'tirib olyapsiz. Kimdir nimadir desa, islom unga aybdor emas. Nima uchun arablar diskotekada tansa tushyapti? Ana islom xato deyishki xulosa emas bu. Kim nima deyishdan qat'iy nazar, Qur'on va sunnat islomning asosi hisoblanadimi? Ha, uni arab tilini o'rganmay, o'qimasdan umum bashariyga aloqador mavzularni xohlagan odam gapirishga haqqi yo'q. Bu ilmiy haqiqat bu. Boshqa misollarni shuning uchun keltiryapman. Kimdir noto'g'ri talqin qilayotgan bo'lsa, uni o'zi javobga. Bizda san'at degan tushuncha bor. Bir odam o'zicha chiqib olib, mana mash talqinimga hamma amal qiladi desa, hamma ergashib ketmaydi. Islom ummati ahmoq emas unaqa. Sanadini so'raydi, qayerdan olyapsan buni deydi. O'zidan o'zi chiqib olib, mana bu oyatga ko'ra aroq ichish halol ekan desa, hamma ergashib ketavermaydi. Qayerdan gapiryapsan buni deydi. Ya'ni o'rtada hech kimda xos xususiyat yo'q. Qur'onning arab tilida nozil bo'lishligi boshqa millatlarni ilmda rivojlana olmasligiga sabab bo'lmagan. Qur'on arab tilida nozil bo'lyapti, Fors o'lkalarida, ya'ni Turkistonda, Buxoroda Imom Buxoriy chiqib hadis to'plab, Qur'ondan keyin ikkinchi o'rindagi odamga aylanyapti. Termiziy uchinchi o'ringa aylanyapti. Ular arab emas. Arab emas, sihohi tis'a degan hadis to'plami bor. 9 ta sihohi tis'a. 6 tasi 6 ta emas, 7 tasi ajam, arab emas. Bir dona Imom Muslim arab. Yana Abu Dovud ham arab, qolganlari arab emas. Bu, ya'ni islomning ta'limoti faqat arab tiliga xoslanmagan, arab millatiga xoslanmagan. Arablar ham o'zini Qur'onini to'g'ri o'qimasa, orqada qolib ketaveradi. Boshqa millat agar to'g'ri o'rgansa, oldinga chiqib ketaveradi. Buxoriyning qilgan ishi arab tilini o'rgandi, bordi, ilmiy asosda payg'ambar alayhissalomga aloqador hadislarni topdi, o'rgandi, kitobiga sahih to'planib yozib qo'ydi, bo'ldi shu ishi. Bu oddiy ish emas. 10 ming kilometrdan oshiq yo'lni peshkon bosib o'tgan shu odam, shu hadislarni to'plash uchun. Ha, Abror aka, uzr, men gapingizni bo'laman. Mana shu yerda iloji bo'lsa muxlislaringizga aytib yuborsangiz, mani lichkamni to'ldirib yuborishdi o'zi. Uchrashaylik, ko'rishaylik degan so'zlar bilan o'shanga ortiqcha tahdidlar bo'lmasin. Ha. Faqat so'zlaring bo'lsa yuzimga mana shu yerda aytinglar, lekin lichkamga yozish shart emas. Yo'q, bu Bek degan profil Marg'ilonda katta bo'lgan bola, Marg'ilondagi ajdodlarimizga muxolif bo'lib olgan bolaga yozmanglar ichkasiga birodarlar, meni muxlislarim yo'q, hech qanaqa mening muridlarim ham yo'q, bu yerda yori do'st birodarlarimiz. Birodarlar, shunaqa qilmanglar, bu odamlarga biz haligi yuqorida aytganimizdek bir ekzemplyar sifatida gapiryapmiz. Bularga bu gapimiz ta'sir qilish qilmasligi bizga muhim emas. Siz birodarlarga dahriy ateistlar bilan qanday gaplashishlikda bir master class o'tyapmiz. Bularni aytayotgan gapi bilan bizning gapimizni solishtiringlar, bo'ldi. Uni lichkasiga yozmanglar, iltimos sizlardan. Umuman keragi yo'q. Biz islomimizni ideologiya sifatida, g'oya sifatida naqadar yorqin, navqiron va bularni qo'pol qilayotganda belini sindirib qo'ya oladigan ekanini isbotlaylik, bo'ldi. Boshqa narsaga o'tmanglar. Faruq Buro ham savol bermoqchi ekan. Faruq Buro, nima savolingiz bor sizga? Hozir SpaceX chiqib ketib qoldi shekilli, uzi Bek. Domla, biz ham siz shuncha savol berishadi, faqatgina ateistlar tomonidan bizgagina savol bo'lmasdan musulmonlar tomonidan ateistlarga ham savol bersak, qani bir bitta ham savol beraylik. Bo'ldi, men Bek sizga savol berdim. Yo'q, bu yerda biz savol bergani kirdik.
Agar sizlarda savollaring bo'lsa, bizni chatga kirib bemalol berishlaring mumkin. Yo'q, yo'q, sizlarning chatingizga kirganimizda ham sizlar savol berdinglar. Farruq bro, to'xtab turing. Chunki Abror aka ham bizni chatimizga kirganlarida faqat nima deydi, bizni savollarimizga javob beriladi, qarama-qarshi nima bo'lmaydi. Bu yerda hozir men faqat bir inson kiring, mana shu yerda nima bo'lyapti deb taklif qilgani uchun kirdim. O'zimni qiziqtirgan savollarni berdim, ma'lum bir miqdorda o'zimga javob oldim. Tamam, salomat bo'ling. O'zi odatda sizlarni guruhingizlarga kirganda ham men aytdim, men ham savol beraymi desam, yo'q deyshti. Bu yerda ham o'zi ma'lum, sizlar savolga javob bera olmaysizlar, chunki sizlar tanlagan yo'lni asosi yo'q. Bizda asosi borligi uchun javob beryapmiz. Bek sizga emas, umumiy ateistlarga, birodarlar, shu gapimni olasizlar, kesib ateistlarga savol deb alohida tarqatasizlar. Ateistlarga savol. Biz islom diniga e'tiqod qilar ekanmiz, iymon e'tiqod asosida ta'limotimizni Qur'on va sunnatga suyantiramiz. Mana Qur'onda shundoq, sunnatda shundoq degan ulamolar shuni bizga shunday ta'rif qilgan. Shuning uchun ota-onani hurmat qilish, farzand tarbiya qilish, yolg'on gapirmaslik, harom yemaslik, birovni haqqini yemaslik ta'limotiga amal qilamiz. Ko'chadan bir narsa topib olsak, buni Alloh ko'rib turibdi, egasiga olib borib berishimiz kerak degan bizni lokomotivimiz bor. Ya'ni bizni turtkimiz tortib boradigan narsamiz bor. Endi ateist, ateist odam ko'chadan bir narsani topib oldi, birovni haqqi. Yoki bir odam bilan yo'lda ketayotdi, u odam o'ldi, yonida puli bor. 10 ming dollar puli bor. O'sha pulni olib, o'sha o'lgan odamni o'g'il farzandlariga olib borishligi uchun nima asos bo'ladi? Ateistga nima asos? Mana shu savolga javob berishingchi. Bek, agar nimangiz yetsa, aqlingiz yetsa savolga javob berishga urinib ko'rsangiz. Savolni yana bitta qaytarib yuboring. Men nima qilmay qoldim? Ha, mana SpaceX ham kirdi. Domla, qisqa qaytarib ola olasizmi savolni? Xo'p. Masalan, biz musulmon o'laroq qiladigan amallarimizni asosi bor. Ya'ni biz suyanadigan fundament bor. Masalan, Alloh bizni ko'rib turibdi degan e'tiqodimiz bor. Shuning uchun bir odam bilan, mana shu e'tiqoddagi odam, bir odam bilan safarda ketayotdi, u o'lib qoldi. Cho'ntagida 10 ming dollar puli bor ekan. Hech kim yo'q. 10 ming dollarni olar ekanman, men musulmon o'laroq meni Alloh ko'rib turibdi. Bu omonatni merosxo'rlarga yetkazmasam qiyomatda so'ralaman degan turtki meni oborib o'sha farzandlarga pulni berishlikka undaydi. Ateistni o'sha pulni olib borishlikka nima undaydi? Vijdon erkinligi avvalambor. Siz uni oborib berishligingiz birinchi bu qo'rquvdan oborib beryapsiz. Keyin musulmon odam bir insonga yaxshilik qilganda undan foyda bo'lmasa uni qilmaydi hech qachon. Biladiki baribir ajrini Allohdan oladi. Mana shuning uchun qiladi. Biz bir insonga yaxshilik qilayotgan bo'lsak, biz ajr kutmagan holda qilamiz. Vijdon erkinligi bilan qilinadi. Vijdon nima degani? Vijdon odamning ichida yaxshi va yomon, ezgulik va yovuzlik, mana shuni keltirib chiqaradigan, odam o'zini oldida o'zi qilmishlarga javob beradigan tushuncha. Ateistlarda inson qilmishiga javob beradi degan tushuncha yo'qki, hol musulmon bo'lib qoldingiz. Siz ateistlarda yo'qki deb buning uchun oldin ateist bo'lib ko'rishingiz kerak, ana undan keyin bizni nimada tortib ko'rib gapirsangiz to'g'ri keladi. Siz hozir o'zingizni nimangiz bilan gapiryapsiz? Yo'q, shunaqa deyapsiz-da, o'zi rostdan-ku. Masalan, tasodifiylik bor. Siz o'zingizni masalan o'lgandan keyin hech qanday javobgarlik yo'q deysiz-ku, ateist bo'lmaysiz. Yo'q, mana shu yerda aytayapmanki, men sizlarning vijdonlaring, har bir insonda vijdon tushunchasi bor. Sizlarning vijdonlaring qo'rquvdan qiladi. Yo'q, sevgidan emas, sevgidan emas, yo'q, qo'rquvdan. Eng asosiysi, sizlar birinchi bo'lib go'rdan, jahannam bilan tahdid qilinadi, undan qo'rqqanlar qo'rga ilinadi. Ana undan keyin ulga buyurilgan amallarni qilsa,
cennetten nimalarda va'da qilib, uni sekin o'zlaringni domlangga olib kirasizlar. Va uni kelajakda o'sha arab tilida o'zi o'qiy turib, mana aytaylik 90% musulmonlar o'qiy turgan tillarini anglashmaydi. Uni qiroat uchun o'qishadi, uni anglash uchun o'qishmaydi hech birlari. Nima aloqasi bor buni? Hozir qarangda. Siz haqingizda gapirsak, yo'q, to'xtating, hozir sizga ham beramiz. Siz haqingizda gapirsak, siz oldin ateist bo'lib ko'rishingiz kerak deyapsiz-da. Musulmonlar haqida siz xohlagan gapni gapiryapsiz. Unaqa emas. Musulmon chunki annada, Abror akada, chunki biz ham XX musulmonmizda, bilamizda, musulmon bo'lib o'ylab ko'rganmiz. Siz oldin ateist bo'lib o'ylab ko'ring, keyin baho bering. Men o'shanda keyin aytishim mumkin. Mana bu joyda bular noto'g'ri ekan, deyishingiz kerak-da. Savolga javob bermayapsiz. Vijdonga javob berganingiz yo'q. Vijdon arabcha so'z. Vijdonni o'zbekchasi bormi? Vijdonni lug'aviy ma'nosi nima? Ateistda vijdon bo'lishi mumkin emas. Agar vijdoni bo'lsa, ateist bo'lishi mumkin emas. Masalan, iymonli ateist bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkinmi iymonli ateist? Yo'q, yo'q, ateistda iymon bo'lmaydi. Iymon degani bu ishonch degani, yo'q. Vijdon degani nima degani? Hozir men sizga qisqagina qilib o'sha haqida tushunchasini o'qib beraman, faqat rus tilida qarshi bo'lmasangiz. SpaceX javob berib tursin. Yo, to'xtang, dekka savol beraylik. Vijdon arab tilida vajada yajidu vujudan. To'xtang. Vajada yajidu vujudanun. Vujudanun. Topmoq degani. Topdi degani. Topdi, topadi, topmoq. Nimani topdi desa, Allohni topdi degani. İmon degani vijdon. Ateistda vijdon bo'lishi mumkin emas. Vijdon bo'lsa ateist bo'lishi mumkin emas. Siz ichki hissiyot, tuyg'ular haqidagi rus tilida gapni gapirmay o'qib bermang menga. Siz bir narsani gapirayotgansiz, uni o'zingiz sunniy asosga ega bo'lishingiz kerak. Bo'lmasa sovest. Sovestni yo'q. Sovest bor deylik. O'zbekchasi nima? Vijdon arabcha so'z ekan. Sovest bor deylik ateistda. Nima u sovest? Nima bu? Nima u sovest nima? O'zbekchasiga nima? Xo'p, siz vijdon degan so'z arabcha so'z. Buni ateistda bo'lishi mumkin emas. Mumkin emas. Iymonga o'xshagan narsa. Iymonli ateist bo'lmaganidek, vijdonli ateist bo'lishi mumkin emas. Vijdon ijobiy sifat bo'lgani uchun u umumiy ishlatilgan. Ba'zi millatlarda kitobing bormi seni deyiladi. O'sha vijdoning bormi deb ishlatiladi. Kitob bilan vijdon nima aloqasi bor desa, ya'ni iymon keltirgan kitobing bormi seni degani. Hozir Abror aka, men o'shani aytib o'tdim. Bu vijdon odam ichidagi yovuzlik va ezgulik haqida tushuncha beradigan. Mana совесть внутреннее сознание добра и зла, тайник души, которым отзывается одобрение или осуждение каждого поступка, чувство ответственности за своё поведение. Men aytdim, har bir qilgan ishingiz oldida o'zingiz javob beradigan. Chunki vijdon azobini oldida o'zingizdan boshqa nima yo'q. Faqatgina o'zingiz, o'zingizgina javob berasiz har bir qilyap turgan ishlaringizga. Mana shuni insoniylik tushunchalaridan kelib chiqib, mana shuni vijdon deyiladi aka. Siz hozir aytib turgan bu iymon bilan bog'lab turganingiz bu boshqa narsa aka. Yo'q, boshqa emas-da, bek qiziq gapiryapsiz-da, insoniylik deyapsiz-da. Ateizm insoniylik degan narsani moral tushuncha deydi. Ateizm aytadiki, insoniylik emas, ya'ni evolyutsion nazariya asosida chuvalchanilik, maymunilik, itlik, cho'chqalik va umumiy otalikdan bugungi maxluqotga aylandik. Homo sapiens, sapiensdan keldik deydi. Bu qana qilib siz islomiy lug'atlarni o'zingizga o'zlashtiryapsiz? Musulmonlar, men yuqorida bekorga savol bermadim. Meni bir omonat qo'limga tushib qolsa, o'sha javobgarlik hissi. Mana hozir siz sovestni ham shunaqada o'qiyapsiz. Javobgarlik hissi vijdon deyiladi. Javobgarlik ana o'sha immini, ana o'sha javobgarlik hissini aytayapman. Qo'rquv tahdid ostida emas. U nima deydi? U o'zini oldida javob berishlik. Gapni aylantirmang. Tahdid bilan muhabbat alohida mavzu. Bizda tahdid, muhabbat o'rtasida yashaymiz. Umid va qo'rquv bo'ladi. Musulmon odam iymonini umid javob bersa oxirigacha keltiradi. Sizga, yo, javobni men qaytadan savolni qaytaryapman. Ikkita odamni
omonatni egasiga oborishligida asos, bizni musulmonlarda asos o'sha javobgarlik hissi. U muhabbat bilan bo'ladimi, qo'rquv bilan bo'ladimi, keyingi mavzu. Javobgarlik hissi bor musulmonda. Buni asosi bor, iymon. Ateistda javobgarlik hissi nima? Vijdon, sovest, iymonga aloqador insoniy fazilat, ularni gapirmaydi. Chunki ateist insonni inson deb tan olmaydi. Insonni kelib chiqishligi chuvalchanglardan deydi. Shuning uchun o'sha ateizmga bog'lab menga javob bering. SpaceX sizga big javob bera olmadi. Endi gapim bo'lmasangiz, men javob beraman. Men juda bo'lmaymanda. Ha, yo'q, ha, bo'lmaysiz. Juda bo'lmayman. Xo'p, mayli. Xullas, endi shunaqa men Yevropada boshqa joylarda shunaqa ateistlarni ko'rganman, shunaqa ko'chada qiynalib turgan yoki juda yomon ahvolda qolgan insonlarga shunaqa darajada o'sha nima ko'rsatadiki, bir mehr, yaxshilik ko'rsatib yuboradiki, bizani shu og'zida har xil narsani gapirib yurib yuradigan birodarlarimizdan ming marta yaxshiroq ko'rsatadi. I o'sha narsani keyin minnat ham qilib yurmaydiganlarni men ko'rganman hayotda-da. Endi bu degani ateistlar odam nima qilib tushunmaydi ular sovest vijdonni. Ularda insonni hayvon o'rnida ko'radi deganingiz bu noto'g'ri tushunchada. Endi u evolyutsiyani tushunishi, insonni qanaqadir yerdan evolyutsiya orqali kelib chiqqanini o'shani xulosa qiladigan odam endi butunlay insonni o'sha hayvon bilan bir xil darajaga qo'yadi degan so'z emasda. Ularda kerak bo'lsa o'sha insonki inson ko'chada yurgan shu hayvonga ham azor bermaydi. Men o'sha bitta nima deydi? Ara deydimi badiy tilda? O'sha bingay deydi. Qanaqa deydi? O'sha bitta o'sha nimada avtobusda ketayotganimda bitta o'sha arini o'ldirib qo'yganim uchun men bilan janjal qilishganda. Sen tabiatga zarar yetkazding. Deb hattoki ular shu ko'chada yurgan mushugiga ham tosh otmaydi-da, haydamaydi o'shani. Yoki ko'chaga chiqib yurgan itga ham olib chiqib non beradi. Hatto insongaki o'sha ko'chada qanaqa ahvolda bo'lsangiz, shu darajada u noto'g'ri tushunchalar bermaslik kerak-da. Bunaqa ateist deb unaqa. Siz savolni qaytaraymi siz? Savolingizga javob bo'l. Eshitsangiz men javob beraman. Tushunmayapsiz, boshqa joyga ketyapsiz. Men ateistlar nima qiladi deb savol beraman. Endi o'zingiz eshitmaysiz, eshitmaysiz. Javob beraman. Ateistlar nima qiladi deb savol beraman. Soatlab gapirdingiz-da. Soatlab gapirdingiz, eshitib o'tiramiz. Oxirigacha eshiting. Ateistlar nima ish qiladi deb savol beraman. Agar gapirgan gapim javobingizga mos bo'lmasa, keyin aytasiz. Gapirasiz gapim. Yo'q, mos emas. Siz boshqa joyga ketyapsiz. Meni savolimni qaytaring. Eshiting, savolingizni eshitib oldim, tushunib oldim, siz javob berdingiz. Nima dedim? Savol aytingiz. Savolimni qaytarishingiz nima dedim? Siz eshitib turing, o'sha savolingiz oxirida chiqmasin. Javobni keyin aytasiz. Bo'lsa boshqa odamlar bor. Siz xotira yangilanadi, tiklanadi, bo'ladi, tiklanadi, besavol gapirsiz. Yo'q, bo'tda. Siz savol normal javob olishni xohlamaysiz, o'zingizga to'g'ri kelmasa, bo'lib yuborasiz gapni birdan. Sizga beramiz. 1 soat xohlasangiz gapirasiz. Savolni qaytaring, savol tushunmayapsiz. O'chirmanglar ovozini. Savolingizni hamma tushunib bo'ldi, faqat siz tushunmadingiz. Men gapiryapman. Gapirishdan oldin savolimni qaytaring. Nima savol berdim men? Hozir endi gap so'z o'yini qilasiz, hozir 1 soatda. Savolni tushunmagan. Javobini aytolmas sizga. Javob yo'q. Aytyapsiz, ateistda yomonlikni qisqa qilib aytaman, savolingizni eshiting. Savolingiz aytyapsiz, ateistni yomonlik qilishdan nima qaytaradi? Bizda masalan bor deyapsiz, o'sha iymon, o'sha qo'rquv, muhabbat, obshi umuman shunaqa narsalar qaytarib tursa yomonlik qilishdan ateistni nima qaytaradi shunaqa ishdan deyapsiz. Endi gapni nima qilishni bermang sizga, demak. Nima qaytaradi bu savol? Qo'yingiz, siz bilan bahslashib o'ylatgan yo'q-da. Siz bahslasha olmaysiz-da, siz ateistlar nima ish qilganligini aytib bermang bizga. Ateistlarni shu ishni qilishligiga nima asos? Bunga javob bering, bo'ldi. A shuni kutasizmi, xo'p, shuni shunga olib kelyapman. Siz bir soat aylanib turibsiz. Siz aylantirib bir soat bitta. Men sizga aytib qo'yay, ateistni pashani o'ldirmasligi, odamlarga yaxshilik qilishligi u iymoniy axloqni ta'siri u. Ateist bo'lgan, lekin axloqida iymon bor. Inkor qiladi xolos.
Yani asası yani bir yaxşılıkını qilish, bir yaxşılıkını qilish, bir yomonlikdan to'xtashlikni asosi bo'lish kerak. Moral tushunchalar bo'yicha ateistlarda bu narsa odamlar tomonidan to'qib olingan. Men quloqlarim bilan eshitganman, ateist o'z onasi bilan jinsiy munosabatga kirishsa, ikkalasi rozi bo'lsa, bu normal holat degan. Chunki asos yo'q. Buni qaytarishga asos yo'q. Mana qana qilib shu gapni siz aytasiz, men tushunmayman-da. Shunchalik u ta'sir doirasi bor odam qana qilib shu gapni aytasiz? Hozir bu haqorat, hurmatsizlikki bu. Qaysi davlatda onasi bilan yaqinlik qilishga ruxsat berilgan? Qaysi ateistik davlatda ruxsat berilgan? Qaysi ateistik tushunchada man qilingan? Men ko'rsating. Kitobi bor. Abror aka, bun bilan aytyapsizki, agar musulmon odamga mana shu musulmonchilik qaytarib turgan bo'lsa, demak u bir kun kelib dindan chiqadigan bo'lsa, onasi bilan ham qilib ketaveradi. Unda insonlik tushunchasi qolmaydi degan gapni aytyapsiz-da. Qolmaydi-da, o'shani aytyapman. Yo'q, insonning ichida, har bir insonning ichida u o'zining xislatlari, yaxshilik, yomonlik, mehr, muhabbat, sadoqat, vafo, vatanparvarlik, bular har bir insonning ichida bor xislatlar aka. Buni din bermaydi. Buni din bermaydi buni. To'xtang. Men shuni aytyapman. Ateizmni asli o'zining ateizm e'tiqodiga sodiq emasligini aytyapman. Ular mana shunaqangi butun insoniyat tan olgan axloqsizlarni ro'barosida musulmonlar iymoniy e'tiqodlar taqozo qilgan narsani qabul qiladi. Boshqa iloji yo'q. Men sizga aytaman. Yo'q, Abror aka, siz mana shu yerda bilingda, bilingda aka. Mana aytaylik, insoniylik tushunchasini aytayapman men sizga aka, insoniylik tushunchasi. Mana shular hammasi. Insoniylik tushunchasi yo'qki. Yo'q, siz adashyapsiz. Ezgulik va yovuzlik. Agar oxiratga ishonmasdan, u dunyo abadiy hayotga ishonmasdan, bu dunyoni qadrlar ekan, u har bir jonzotni, tirik jonni qadriga yeta boshlaydi. Mana shundan boshlang. Xatdan o'sha turtki xatdan. Xo'p, javob berishdasizmi? Savol berdingiz, hozir gapirsam mayli. Ateistlarni nima qilishni aytmang, SpaceX. Shuni turtkisi qatdan. Manbasini aytmang. Nimaga asoslanib qilasizlar shuni? Nimaga asoslanib? Insonlar insonning insoniyligini tan olmaysizlar. Uni orqasida haqorat emas bu, voy. Haqoratni ham sizlar menga tushuntirib berishingiz kerak. Haqorat nima sizlar uchun? Haqoratni biz insonni hayvon deyish haqorat deymiz. Nima deysh? Insonni haqorat deysh, insonni hayvon deysh haqorat. Ateist ham, boshqada ham, hammada ham. Yo'q, bizda hayvon deysa, evolyutsiya tushunchasi boshqa narsa. Inson allaqachon deydi. Inson allaqachon hayvon deydi inson deyam. Tirik jonzot degani. Insonni allaqachon o'sha tabiiy tur orqali o'sha aylanish inson bo'lib ajralganiga 3 million yillar bo'lgan. U narsani siz hozir evolyutsiyani fanni o'zi bu yoqqa kiritib insonni shunaqa deydi bular, inson hayvon deydi degan xulosa chiqarmaydi bu yoqda. Insonni o'sha evolyutsiyani tan olgan davlatlarda ham inson qatdan paydo bo'lgan sizlar uchun. Xo'p, endi gapni chalg'itmang, siz savol bergan savolingizni oxirigacha eshiting. Savolingizni eshiting, bo'lmasa savolni eshityapsiz-da. Siz ateistlar undoq qiladi, pashani o'ldirmadi, chumolini o'ldirmadi deya. Gap o'yini kerak-da, gap o'yini. Sizga aytyapman, savolni qaytaryapman. Shu yaxshiliklarga, yomonlikdan to'xtashlikka, ateistik qarashdagi odamlarning asosi nima? Buni nima uchun beryapman? Ateizmni tanlagan odam har qanday vaziyatda bu asosdan voz kecha oladi. Xiyonatni ham qila oladi, chunki o'zingiz javob berish uchun savol beryapsiz. Eshiting, ko'chada bir sher yoki bir it bir odamni tishlab olsa, uni egasi javobgar bo'ladi. Itni hech kim javobgar qila olmaydi. Nimaga? Uni asosi yo'q, suyanadigan bir fundamenti yo'q. Endi ateizmni ruhni inkor qilib turibdi. Ruhga aloqador yaxshilik, vafodorlik, rostgo'ylik, haqiqatlar haqidagi gaplarni butda yo biz insoniy deb aytamiz deb. Insoniylikni insoniylik deb qabul qilish iymonga aloqador. Javobingizni kutamiz, aylantirmasdan aytinglar. Nimaga suyanasizlar? Yaxshilikda nimaga, yomonlikka nimadagi suyanasizlar? Siz aylantirsangiz bo'laveradi. Men tush o'ng emas, o'ng tush emas deb. A boshqalar gap savolni qaytaryapti. Sizga boshqacha tuyuladi, sizga sirasi xuddi bitta gap qaytarayotgandek tuyuladi. Siz gapni eshitmaysiz, 2 minut gapirgani ham qo'ymaysiz-da hatto. Xo'sh, xullas, bu gapni ham o'zi tinib ketdi. Mazmunlar ham aylanib ketib qoldi boshqa temalarga. Qarang, o'sha siz aytayotgan tushunchani ateistlarda men
man biladigan masalan man o'zimni ateist deb hisoblamayman birinchidan. Men hech qachon nimagadir ishonmayman yo boshqa qilmayman demayman. Men shunchaki masalan olamni yaratgan, koinotni yaratgan zot yoki energiya yoki qanaqadir yaratuvchi yoki mexanizm u arzimagan insonni qayerdagi soqol, mayda-chuyda muammolari bilan o'rlashib yuradigan deb o'ylamayman-da. Men boshqacharoq, buyukroq deb tasavvur qilaman. Shunaqa tasavvur qilaman. Bu ateizm deyilmaydi-da bu narsa. Endi mayli, nima deb bo'lganda ham o'sha aynan dindor bo'lmagan qatlanda deylik, ateist demaylik, agnostmi, deistmi, o'sha boshqa nimami, toshga sig'inadimi, boshqami, xullas o'shanaqa moral, gumanizm degan tushuncha bor. Birinchidan shunaqa tarbiya beriladiki, o'sha birovga tosh otsang, o'sha o'zingga kelib tegishini aqlan o'ylab xulosa chiqar deyiladi-da. Endi bu yoqda do'zaxdan qo'rqib, jannatdan qo'rqib siz aytayotgan narsa onasi bilan zino qilishdan qaytarishi kerak emas-da, insonni aql qaytarish kerak. Nima uchun shunaqa narsani qilish kerak? Bu qanaqa nimaga to'g'ri keladi? Yoki shu narsa noto'g'ri degan narsalarni tarbiyaviy ular yoshlikdan beri boradi masalan. Siz mutlaqo ularni bu darajada ko'rsatishga o'zi haqqingiz yo'q-da, noto'g'ri narsalarni gapirib yuborasiz. Siz ularda onasi bilan qilishga ruxsat yo'q, deyapsiz. Javob. Ularda ruxsat yo'q onasi bilan zino qiladi degan hech qayerda qonunan onasi bilan nikohga o'tadigan degan joyi ham yo'q, Yevropada ham, Amerikada ham, Xitoyda ham yo'q. Xo'p, savolga javobingiz. Savolga javobingiz, eshiting. Masalan, men o'zimdan xulosa kelib chiqib aytadigan bo'lsam, o'sha din qaytarmaydi. Masalan, ko'chada siz aytdingiz, kimdir o'lib qoldi-yu, cho'ntagida 10 ming dollar puli bor. Uni masalan, unga qarashli farzandlari bor, boshqasi bor, yaqin odamlari bor, deyapsiz. Endi o'shani birinchi o'rinda o'sha o'lib qolgan yoki bir yomon holatga tushgan odamdan o'shani pulini o'g'irlab ketish yoki boshqa qilish yoki o'shanga qanaqadir yomonlik qilishdan qaytarish uchun insonni nimadandir qo'rqish shart emas-da. Birinchi o'rinda, masalan, menda shunaqa narsa borki, o'sha ko'chada bir odam yiqilib qolsa, o'shanga yordam berishdi yoki boshqa narsani, men birinchi o'rinda o'zimni uni o'rniga qo'yib ko'raman. Aql bilan ish qilaman-da men. Masalan, Alloh meni hozir o'shunga yordam bermasam, ertaga do'zaxga tushiradi demayman. Men o'shanga o'zimni o'rnimga qo'yaman, yo yaqinimni, yo farzandimni, yo ukamni, yo birorta yaqinimni o'shani o'rniga qo'yaman birinchi o'rinda. O'sha shunaqa holat. U endi hozirda masalan, men o'shani shunaqa o'ringa qo'yishim ham shart emas, chunki menda u privichka hosil bo'lgan, insonga yaxshilik qilish, yomonlik qilmaslik degan narsa. Endi aynan o'sha pulini o'g'irlab ketish u ateistga xos deyish ham noto'g'ri narsa-da u. O'sha hech kim ateistga xos demayapti. Javob, savolga javob. Siz eshiting javobni, men javob beryapman. Javob bermayapsiz. Siz javob qilaman, mundoq qilaman. Sizga savol, nima asos? Siz xohlagan javob bo'lmagani uchun u javob deyilmaydi. Men javob beryapman. Savolga javob bering. Men savolni obyektivga qo'chini qo'yaman. Abror aka, javobini Abror aka, biz savol berganimizda siz aylantirganim yo'q. Aynan obyektni biz eshitdik aka. Siz ham nima dedi? Javob oxirigacha kuting. Siz oxirigacha fikrni bo'lyapsiz. Davom etib gapini. Yo'q. Siz oxirigacha javob berishmaysiz. Savol. Xo'p, mayli, o'qmasangiz, xo'p, mayli, unda. Xo'p, mayli, unda vaqt beraylik. Bitta vaqt beraylik. 2 minutmi, necha minut beraylik? SpaceX vaqtingizga, vaqtingizga ichida ishni qaralashmaydi. SpaceX ham, Big ham javob bermayapti. Men undoq qilaman, o'zimni uni. Bo'lmasa 1 minutda aytaveraman. Yo'q, men uni o'rniga qo'yib ko'raman. Abror, do'stlar, gapni bilmasangiz, 1 minutda aytaveraman. Ateistlar undoq, vijdon, insoniylik. Yo'q, men sizga konkret savol beraman. Uzoqdan olib kelsangiz bo'laveradi, boshqalay mumkin emas-da. Bizni bir yaxshilikni qilishda, yomonlikdan to'xtashligimizda iymoniy asos bor. U qo'rquv, umid masalasi keyingi masala. Uni musulmon ham qilmasligi mumkin. U qilmaslik qilish u boshqa masala. Lekin iymonning asosi bor. Ya'ni payg'ambar aytgan, Alloh taolo aytgan, o'shon uchun biz Allohni aytgani ibodat bu deb qilamiz. Ibodatga Alloh xohlasa ajr beradi, xohlasa mukofot beradi, xohlasa sen qarzingni uzding deyishi mumkin. Uni bizni natija bizni qiziqtirmaydi. Bizni asosimiz bor.
bizni hammamizni birlashtiradigan asos bor. Hozir siz berayotgan javobda men uni o'rniga o'zimni qo'yib ko'raman deyapsiz. Boshqa ateist o'zimni o'rniga qo'yib ko'rmayman desa ham qabul qilinaveradi ateistlarning tushunchasi bo'yicha. Nimaga? Moral tushuncha bu deydi. Men sizga Abdulla Karim bilan bo'lgan bahsni gapirarman. Savol berdingizmi? Javob beryapsiz. Savol berdingizmi? Meni o'rnimda javob bermaysiz. Siz menga savol berdingiz, eshitmayapsiz javobni. Eshityapmiz-da siz gapni. Ey do'stlar, eshitib oldim shu narsani siz. Yo'q, sizni javob bermasman, eshiting. Javob bermayapsiz. Abdulla Karimovga savol berganman men, xuddi shu savolni. Masalan, moral tushuncha deyapsizlar-a? Ha. Yaxshilik, yomonlik degan tushunchani bizda asosimiz bor. Mana bu yaxshilik degan narsani Alloh aytgan, bu yomonlik degan narsani payg'ambar alayhissalom aytgan bizga. Biz o'shanga qarab o'sha asos bo'yicha yaxshilik, yomonlikni ajratamiz. Sizda nima asos? Nima moral tushuncha? Masalan dedim, bir bola o'zini onasi bilan, mana Yevropada bu juda rivojlangan, o'zini qizi bilan ota, ya'ni jinsiy munosabatda bo'ladi. Buni shikoyat qilmasa nima qiladi desa, ikkalasi rozi bo'lsa bu moral tushunchaga kiradi deyapti. Nimaga desam, chunki bu insonlar kelishuviga bog'liq. Shuning uchun Yevropada bir erkakni noto'g'ri targ'ibot olib boryapsiz. Noto'g'ri propaganda agitatsiya qilyapsiz. Bir erkak bilan boshqa erkakni nikohlanishi shuning uchun ularda moral tushuncha deyapti. Bu yo'qmi bu gap? Bor-ku. Mana shuni ham bo'pti, men otasi bilan onasini qo'ying. Bir erkak boshqa erkak bilan bitta oilada nikoh bo'lib yashayapti. Pasportda birinchi shaxs, ikkinchi shaxs deb yozdiryapti. Bola saqlab olsa, o'sha bola ularni bolasi deb e'tirof qilinyapti. Mana shu narsa nima asosda desam, insonlarning kelishuvi asosida deyapti. Ya'ni buni qaytaradigan hech qanday ilohiy ta'limot yo'q. Biz tan olmaymiz ilohiy ta'limotni deyapti. Men shuni savol bermoqchiman. Yo'q, endi aka, hozir siz aytib turgan moral bu subyektiv tushunchada, buni hamma musulmonlar har xil qabul qilishadi. Bu ham mana shu ham insoniylik tushunchasi bu. Moral bu nima deydi? Bu men boshda aytib o'tdim. Insoniylik ichida yovuzlik va ezgulik. Mana shularni aytib o'tdim. Qachonki o'shani vijdoningiz xolis bo'lgandagina, u qo'rquv tahdid ostida bo'lmagandagina, xolisona o'sha yovuzlikdan ko'ra ezgulikni ko'proq nima qilishligini men aytdim. Chunki uni boshqarayap turgan zot bor ekan, tavba qildim, tavba qildim deb yana o'sha gunohga qaytib qilishiga u oldin o'shani anglab yetish kerak. Uni o'z xohishim bilan qilyapman degan tushuncha bilan qilsa, o'shandagina u o'sha jinoyatdan deymizmi, gunohdan deymizmi to'xtashi mumkin. Ungacha uni boshqarayap turgan, meni shayton yo'ldan uryapti degan tushunchalar bilan qilganda, yoki bo'lmasa meni mana shuni anga nimalar bilan o'sha qo'rquv ostida qilganda boshqacha qiladi-da. Abror aka, siz oldin mana moral haqida gap gapirdingiz, mana shuni men sizga aytib o'tyapman-da. Tushunmayapsizlar, savolni tushunmayapsizlar. Savolingiz javobini siz aytmayapsiz-da. Qilish qilmaslik haqida savol so'ramayapman. Musulmonman degan odam ham qotillik qilib yuribdi, musulmonman degan odam ham zino qilib yuribdi. Men uni so'ramayapman. Bir narsani yaxshilik ekanligini, bir narsani yomonlik ekanligini asosi bo'lish kerak. Siz xohlagan narsa yaxshilik, asosini aytmayapsiz shuni. Shuni asosini aytmayapsiz, aytmayapsiz. Nima asosi? Uni asosi aql. Masalan qarang. Hozir ko'chada kimnidir eshitding, xo'p, eshitding. Nikohlansa haqiqat yo'q. Qani aql? To'g'ri savol. Bu boshqa narsa. Javobingiz noto'g'ri. Uni Yevropada hamma shu narsani qilyapti degan so'z emasmi? Yo'q, o'sha aql qabul qilyapti. Uni Yevropada hamma qilmayapti-ku o'sha ishni. Yo'q, qilyaptimi? Xo'p. Qilyaptimi? Amerika nimaga bosim o'tkazyapti hammaga? Nimaga hammaga bosim o'tkazyapti Amerika? Qilasan shuni deyapti. Ko'chada eshitding, xo'p. Xo'p, eshiting, masalan, men siz menga savol berdingiz, men o'zimni endi tushunchamni aytib berishim kerakmi? Qarang, ko'chada masalan bir odamni yurak xurush tutib qoldi. O'shani ertaga men shunga hozir yordam bersam, men ertaga jannatga tushaman, do'zaxga tushaman yoki ko'chada birovni puli kimdir o'lib qoldi, cho'ntagidan pulini hech kim ko'rmadi deb o'g'irlab ketsa, ertaga shuni do'zaxga tushaman yo Alloh menga nima beradi deb emas. O'shani masalan ko'chada yurak xurush tutib qolgan odamga inson birinchi o'rinda o'zini yaqinlarini aql bilan fikrlab ko'z oldiga keltirish kerak. O'zini ko'z oldiga keltirish kerak edi. O'shanda normal fikr chiqarib,
o'shani yordam berish kerak. Vaziyatga baho berish kerak. Endi ishda asos nima? O'sha o'g'ir asos nimani asos? Hozir to'xtab turing. Masalan, o'sha birovni o'g'irlayapsiz. Keyin o'shani hech kim ko'rmadi. Doto o'g'irlab ketsa, o'shani o'rnida o'zingiz yaqiningiz bo'lganda, yo o'zingiz bo'lganda nima qilardingiz? O'sha narsa qanaqa insonlikka, o'zingizga nisbatan qilingan ish bo'lganda to'g'ri keladimi? Degan xulosa bilan ish qilish kerak inson. Qo'rquvdan yoki o'shani so'ramayapman. Asos sizga nima ish qilishini so'ramayapman sizdan. Yana qaytaring. Insoniylik tushunchasi, gumanizm insoniylik tushunchasi ateizmda yo'qki, insonni inson bo'lib tan olmaydiki, insonni evolyutsiya asosida paydo bo'lgan deysizki. Ya o'shani aytayapman, xolislik deyapti. U fanda allaqachon arabcha so'z xolislik. Inson allaqachon o'sha tabiatdan, o'sha tabiiy tanlanish yo'li bilan allaqachon o'sha boshqa turdan aylanib, insonga aylanib bo'lgan. Uni hech kim ateist ham, boshqasi ham insonni o'zi hayvon demaydi. U insonni kelib chiqishi fanda shunaqa deyiladi deylar. U degani insonga hayvonday munosabat bo'lish kerak demaydi hech qaysi ateist davlatda. Xitoyga boring, yo Amerikaga boring yoki Yevropada boring, kerak bo'lsa sizga o'sha bizani davlat musulmon davlatlardan ko'ra ham yaxshiroq hurmat ko'rsatadigan joylari juda ko'p. Yo, uni so'ramayapman. Yana tushunmayapsiz. Asos yo'q. Tanib qo'ya qolsangiz-chi, ateistlarda asos yo'q. Terma kaman. Yo, insoniylik, gumanizm desa siz qabul qilmayapsiz-da buni. Insoniylik, gumanizm desa siz qabul qilmayapsiz. Bek, mening asosim bor. Gumanizm, aql, insonlik. Yo, aql bilan ikkita erkak nikohlanyapti. Unga qabul qiladimi ateistlar? Uni xolis neutral pozitsiyada qaraydi. Uni o'zini ana shuni gapirdi. Xolis neutral qaraydi. Bilan jinsiy munosabatda bo'lgan bolaga xolis qaraydi sizlarda. Qo'ysalarchi nima qilasizlar deb aylandi. Sizlarda shunga kallani olinadi. Lekin bu nima deydi? Gormonalni o'zgarish nimasida bu kasallik. Bunga kasallik qaralmaydi sizlarda. Bir pas topib chiqib kallasini olinadi. Mana shuni ham aytib o'tingda. Bizda shuning uchun mumkin emas. Insoniylik tushunchasi past bizda deb aytingda. Yo'q, yo'q. Yo'q. Masalan, qo'lingizga qorason chiqsa, siz ateistlarga sizlarda demaydi siz. Siz ateistlarda unaqa onasi bilan Men birinchidan men sizga aytdim, ateist emasman dedim, men sizga aytdim. Siz unaqa ateistsan, sen birovga unaqa baho bermaydi, sizlarda unaqa, sizlarda unaqa demang. Ateistsiz, qo'ysangizchi, sizni o'sha ya'ni yaratuvchini tan olaman, agnosman, turli xil nomlab olmang. Musulmon bo'lmagan odamlar, moddiyunchilar ruhni tan olmayapsiz. Miyaga, xotiraga joylanib qoladi, o'chadi, joylanadi, jo'chadi, joylanadi deb yotibsiz. Ateistsiz. Siz birovga buni tan olmaysiz. Siz birovga ramka qo'ymaydi, siz o'zingiz ramkangiz bilan birovga ramka. Ramkani o'zingiz qo'ydingiz. Ramkasiz qo'yib beryapsiz. Siz uni buni jannatga ramka qo'yib beryapsiz. Bular o'zi aslida hayoti dunyoda musulmonlar qo'ygan mezonni yaxshilik, yomonlik mezoni bo'yicha qabul qilib olgan. Lekin islomni tan olmaydi. Iymonni tan olmaydi. Bu ularni o'zini defekti aslida. O'ziga o'zi qarshi odamlar. Hozir o'sha Abdulla Karimov aytgan gapni bu ikkalasi ham gapirdi. Neutral qaraydi bular. Neutral o'zini tanlovi deydi. O'sha demokratik davlat degan odamlarni, demokratiyani aql topdi degan odamlarni eng katta da'vosi shu. Erkak bilan erkak nikohlanaversin deydi. Nima qilibdi deydi. Akasi bilan siz mana erkak bilan erkakka yo yopishib oldingiz Abror aka. Bu yerda shuni anga nima borki, vijdonni buyrug'ini kerak bo'lsa kirib borib, agar bir inson bilan urushishni yoki bo'lmasa uni o'ldirishni xohlamasangiz ham, san xohlamasang-da jang qilgin. Chunki senga Allohing buyuryapti. Vijdon amriga qarshi borgin degan oyatlar bor-da aka. Mana shularni ham aytib o'ting. Yo yo aka, hozir men sizga aytaman shuni. Ayting. Ayting. Yolg'on gapiryapsiz. Ayting. Qaysi oyat shunaqa ekan? Vijdon haqida ateistlar gapirsa kulgim keladi. Erkakmisan deb anu ko'chada baqir-chaqir qilgan xotinlar bo'ladi-yu, shunaqa gapga o'xshaydi menga. Vijdon mutlaqo ateistlarga aloqasi yo'q narsa. Bu haqorat emas. Vijdon iymon degani. Qayerda oyat bor? Haqoratdan nima chiroyli qilib qo'yasiz-da, o'z aylantirib. Haqoratmaski. Undan tashqari spaysikiz. Haqorat tushunchasi ham ateistlarda yo'q. Bo'lishi mumkin emas, chunki ularda moral tushunchalar to'qilgan. Odamlar o'zi to'qib olgan deydi. Haqorat bizda, biz haqoratni haqorat deb bilamiz.
Siz Avrupa'da yaşap koreyim olmasa korası uyarda bu kanak. Savaldı, bu savaldı, yani. Maral düşünceleri savaldı. Mena başka ateistlerge bergenimde belkim sizlerle çatilerde bergen bana. Yaxşı yaman degen düşünceni urf adatke bağlayışken de urf adat. Bizi Bakara surası 216. ayet. Abur Ake. Bakara surası 216. ayet. Bakara surası 216. ayet. Hazır. Nima deb turdi? Sizga yoqmasa ham, sizga yoqmasa ham jang qilishingiz farz qilindi. Shoyatki yoqtirmagan narsangiz siz uchun yaxshi bo'lsa va shoyatki yoqtirgan narsangiz siz uchun yomon bo'lsa, Alloh biladir, siz bilmassiz. Mana shu yerda sen hech vaqoni bilmaysan, Alloh biladi. Sanga yoqmasa ham vijdon amringa qarshi bor degan tushuncha kelyapti. Chunki unga o'shani qilmaslikka vijdoni yo'l qo'ymaydi. Agar o'shani nima qilsa, bu vijdon amri degan jumla. O'zi uchun noto'g'ri deb bilgan narsadan qaytarishlik bu vijdon amri bo'ladi. Mana shu yerda vijdoning siz hoyatga. Men sizga aytayapman, bu insoniylik. Bu payg'ambarmisiz siz? Mendan kelib chiqib aytayapman sizga. Mana shu yerda jumla to'qiyapsiz. U oyatni mendan so'rang, nima degani u? Qatta vijdon amri o'tdi. Ayting, bu masalan, bu aslida nima deyapti? Senga yoqmasa ham jang qil deyapti. Senga yoqmasa ham jang qil degani dushman bir mamlakatga bostirib kelsa, o'sha urushni odam yoqtirmaydi. Lekin u dushman kirib kelsa, men mayli desangiz, oilangizga, ahlingizga, yurtingizga, mamlakatingizga bosqinchilik qiladi. Senga yoqmasa ham urush uni angida odam yoqmaydi pastda. Misol vataniga bostirib kirganda har bir inson vatanini himoya qilgani o'zi chiqadi. U yerda menga yoqmaydi degan gap yo'qda. Bu yerda aytilinyaptiki, mabodo senga buyurilgan paytda sen atkaz qilishga haqqing yo'q, chunki sen hech narsani bilmaysan deyilyapti-da. Urush yoqadi. Demak, u hech narsani bilmaydigan oddiy nimada? Vataniga o'sha bilmaydigan narsangiz. Hujum qilib kirib kelganda, vatan himoyasiga chiqqanda xo'p, Abror aka, baribir hozir bu yerda nima deydi? Bir-birimizni tushunmasdan buni oxiri yo'q, aka, avvalambor. Chunki siz ham bizni eshitgingiz kelmayapti. Biz sizning gapingizni eshityapmiz. Biz bergan savollarga aylantirib, o'zingizga savolni to'g'irlab olib, o'zingiz xohlagan javobni beryapsiz. Bizga kelganda o'sha bizga muddatan bermayapsiz, javob bergani shans ham qoldirmayapsiz. Bilmadim, endi balki trendda qolishlik uchun shu ishni qilib turgandirsiz, nimas tushib ketishidan aynan qilib. Lekin men qoniqarli javob olmayapman va bizga gapirtirgani qo'ymayapsiz aka. Shu gapga iymoningiz komilmi? Trenddan tushib ketishdan deng. Ashqa to'pikka kirib qolasiz. Lug'atingiz yo'q siz. Endi to'xtang, oyatga narsa qo'shmaysiz. Vijdon amriga qarshi. Vijdon amriga qarshi degan gap yo'q. Kutiba alaykumul qital. Qital jihod farz qilindi. Kutiba. Bu oyatning boshrog'ida boshqa joyda Alloh taolo uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu degan. Qur'on oyati bitta oyatdan iborat emas. O'shan uchun xohlagan odam xohlagan joydan Qur'on oyatini o'qib o'ziga yoqmagan jumlani qo'shib tiqib ketishlikka haqqi yo'q. Vijdon amriga qarshi degan gapni qo'shib ketyapsiz. Yo'q, men vijdon amriga degan so'zni bu Qur'onda ichida bor demayapman. Qarang, sizga yoqish, yoqmasligini o'shani buyuradigan siz aytyapsiz, mana vijdon deyapsiz. Demak, o'sha menga yoqmasa, menga vijdonim buyuryap turgan bo'ladimi? Oyatdan asos so'rang. Yo'q, vijdonga aloqasi yo'q. Masalan, sizga deylik, oyog'ingizni bosh barmog'iga qorason chiqdi. Sizga yoqmasa ham qorasonni oldirishingiz shart deyapti tibbiyot. Nimaga? Chunki siz bilmaysiz deydi tibbiyot. Siz bilmaysiz u qorason ertaga ko'tarilib soningizga, u jigaringizgacha boradi, badanni hammasini egallaydi. Hozir oyoqni kesishimiz kerak deyapti tibbiyot. Qur'on shuni aytayapti. Kutiba alaykumul qital deyapti. Sizlarga jihod farz qilindi. Bu jihod nima degani desa, mudofaa jihodi bu. Hech qachon boshqa joyga borib jang qilishlikni buyurmaydi. Xo'p, mudofaa uchun senga urush farz qilindi. Lekin inson tabiati urushni yoqtirmaydi. Men o'zim sportmenman. Kuchim yetadi anchimuncha odamga, lekin chiqib odam bilan urushni yoqtirmayman. Inson tabiatini aytayapti Alloh taolo.
sen yoktırmasan yani memleketinge hücum bul yaptı mı müdafaa kılıç üçün cenge çıkışın şart yaptı. Bu kital, cihat bütün dünyada, bütün İslam alemede çegaralarını teşkil kılıçlikke, askeri kuvvetini teşkil kılıçlikke sebep. Bütün dünya bunu amal kıladı. Yoktırmasan yani uruç değildi. Çünkü senge düşman bastırıp geliyordu. Sen bilmiysen o düşman kırıp içkardan ama kılıçlikini. Allah biladı senge hemen farz kılıçlikine manfaat varlığını diyordu. Vicdan amriga karşı yok. Ünde payette ünde düşman bastırıp kelgende cihat hakkıda Allah'ıda ayet suralar vardı. Siz hazır ne dedi? Ünlü nasıl bilen bunu günü adastırmende bu yurda başka ne manetliğini yaptı ki? Ben korumam. Ben şu ayet Kur'an'da cihatını farz kılıngan ayet. Müdafaa cihadını farz kılıngan ayet. Başka ayetini okuverdim sizge. Uzine. Lillezine yuqataluna bi annahum zulimu zulüm kılingenlerden keyin izin verildi deyip Allah. İkkalasını birge okuyunuz biz. Siz bilmezden durup uziyizden haklagan narsanı tıkıp ana Kur'an'da vicdan amrige karşı işge buyurdu deyip kulasa kılıp bir yakı kilip yapı eğlantırı yapsız. Biz bunu sizge yetkazı yapman yana kabul kımıyorsunuz. Başka cöyge borganizde yana şu yapı kaytara uğrasız. Değil mi? Çünkü sizde kalbinizde onu kabul kıladigen samimiye komege. İnkar inkar. Hayırdan da defekt uçuregensiz. Yani şu man hakkında ayeti yapsız ki trend mirend. Hey, trend menge kereymez. Uzbekistan'da trendde men şunu dağın. Canımge teydi trendde yürüyüş. Trendden kanak düşük içişi bilme yapmak doğrusu. Menge trend kerey bugün de men başka trendlerini hem kıberardı. Hama sahada kabiliyetim var. Aşure ayeti vereyim mi sizge hazır? Azat bir iki aşure ayeti taşavarındım ben aşure ayetsem. Menge kereymez trend. Siz içiyizdeki arzu yüze ayeti yapsız. Siz haklaşsız mümkün uçtaki trendlerdi. Ben haklamayayım ben. Bilmegen narsayızı tıkıştırı yapsız. Umumi saval biraderler. Bu bolalarının cevabı yok. Bular da yakşilik nime, yamallik nime degen narsanı umumi bitti hamme kelişken mezanı yok. SpaceX aklimge kore deydi. Başkası urf adatke kore deydi. Başkası insan uzu tellegen maralge tekişli deydi. Şunu üçün bular mabada cinayet kılsa kanunge asasen. Yani ateizm tizimi dünyaya kelsa cinayetçiliğini aldığını alışke sebep mantıksız bu kadar. Hemen asa tasadıfan bugün o. Konstitüsyon var. Konstitüsyon var. Konstitüsyon kanunlarını 99% şeriat asasıya kuruluyor. Kanunlarını lübeyini apkirin ben sizge Kur'an'dan, sünnetten uşanı kollab kuvvetlavucu ayetini kursatı veremem. Ateizmini kollab kuvvetlavu bilen bir arta kanun çıkarı bu miydi? Ateizm gayesi bilen kanun çıkarışının mutlaka imkaniyeti yok. Bir adamını öldürüp koydu bir adam. Cinayetçi kolga düştü. Ap geldi sütge. Aytadı ki Darwin talimatı ki fen işanasız mıydı sütge? Ha işanamam dese bu usuzdan bu kaldı dedi. Hemen nasıl usuzdan bu kaldı? Tabii telleriş bu dedi. Kanaka boynuyu koyamız onu. Ateizm dünyadaki en cirkenç itikad. İflas adam ateizmi telleydi. Ben bunu hakaretle kabul kımıyorlar da. Lüboy iflasligiga ateizmden bahane tapış için tellegen. Mantiki asası yok ki. Bunlar bu ballar tügedi. Bunlar ki bugünce şu dersi yitedi. Ben gel hiç kemenge bazılar yaz yaptı. Can geteyi dedi iş yaptı. Bunların cevabı yok. Kurdiler. Bitti savalını 10 metre kaytardık. Asasiler deme degen savalge ateistler undak kıladı, mundak kıladı. Müslümanlar undak kımaydı, mundak kımaydı. Bunların akli salahat yemiyor buralarla. Uzumuzu ballardan kimde saval var? Bomda tut kaldım, bomda geçe yaklaşırız şimdi. Ben de asasen maşaydı, Müslümanı big space. Moralli düşünçelerdi, sizler subyektif neydi sizlerdi. Eğer sizler bir narsani yaxshi yomon deb ajratishga, eğer urf odatni, yo'g'imsam aqlni bog'laydigan bo'lsangiz, sizni aqlingizga tushganki yaxshi narsa yoki yomon narsa boshqa bir dunyoda nari chekasidagi odamda umuman teskarisi bo'lishi mumkin-da. Siz qanday qilib mana shu odamga siz dokazat qilasiz? Yo, uni ham siz tushunchasini, ay sen tushunchangga ko'ra bu narsa yaxshi ekan, meni tushunchamga ko'ra yomon. Так что nima bo'ladi? Sredinni, anaqa zolotaya sredinni nima bo'ladi? Qanaqa qilib kelisha olasiz? Qo'rqitish. Do'zaxdan qo'rqitib, o'shani qildirmaslikka undirish. U do'zaxdan qo'rqmasa, u ateist bo'lsa-chi, men do'zaxga ishonmayman desa.
Власт ашуны қолыды. Айтайлык битта мафиоз бар. Бүтүн дүйнө ашуны қолыды. Эч канака у сиздин милисиздан ҳам қоқмайды, дозоқсиздан ҳам қоқмайды, Худога ҳам ишенмейди. Хоҳлаган одамини келиб сойяпти, өлдирияпти. Hiç kimin kanında bu yerde bu yerde günah degen düşüncanı örneğe cinayet degen düşünce var da keyingisi korku düşüncesi örneğe haf düşüncesi bu. Bu haf bu hakiki bo'lish kerak bo'lgan ve bo'lish mümkün bo'lgan. Bu korku sizin miyengizde tug'ilgan o'shani miyengizdagi tasavvurdan tug'ilgan farzand. U bormi yo'qmi uni u mana shu korku. Xaf bu bo'lishi mumkin bo'lgan. Hozir anergosdan biroq poylab turgan bo'lishi mumkin, urushi mumkin. Mana u xaf. Mana shu yerda jinoyat bilan gunoh. Meni tushunmasak, qaytaraman unda qisqa. Bitta odam bor, vlast asini qo'lida deyapman. U militsiyadan ham qo'rqmaydi, sizni qo'rqitishingizdan ham qo'rqmaydi, u xudodan ham qo'rqmaydi, ishonmaydi hech narsaga, do'zaxdan ham qo'rqmaydi. To'g'ri kelgan odamini, ko'ziga yoqqan odamini olib kelib turib o'ldirib yuboryapti. Aslında asa qilayotgan ishini noto'g'riligini, mumkinmasligini qanday tushuntirasiz? Birinchidan, buni angi insonlar har ikkala tomonda ham uchrayapti. Ha, gapiring. Qarang, birinchidan hozir butun dunyoda belgilab olingan insoniylik qonunlari, insoniylik konstitutsiyasi, kodekslari bor. Bu qo'ygan u odam, tushuntirib qo'ygan insoniylik qonuniga, u zakun jungliga yashaydi. Turing, gapni bo'lmang. O'zi savol berasa gapi bo'lasizda ki, agar men ham gapingiz bo'lsam ki, keyin menga ta'na qilish boshlaysiz-da. Qiziq odatingiz bor sizda. Savolni tushunmayapsiz-da siz. Men insonlarning huquqini javobini eshityapsiz. Siz xohlamayapsiz. Sizga yoqmagani uchun siz gapni bo'layapsiz. A savol yoqmasa ham eshitish kerak-ku javobini. Tamam, tamam, ayting. Qarang, BMT tuzgan, hozirgi Birlashgan Millatlar Tashkiloti insoniylik deb tuzgan butun dunyoga realniroq, aniqroq, hammaga ko'proq yaqinroq bo'lgan u qonuniyatlar bor-da, konstitutsiyasi bor, kodekslari bor, insoniylik o'sha nimalari bor. Masalan, tabiatni himoya qilish, hayvonotni himoya qilish, insonni o'sha kambag'al davlatlarni himoya qilish, u hamma narsalar ular belgilanganda, xuddi shunaqa qonuniyatlar davlatlarda ham konstitutsiya, qonun, jinoyat kodeksi degan qonuniyatlar tuzib chiqiladi. Zamonga moslab, hayotga moslab davlatlar hozirgi nimadan kelib chiqib tuzilgan hammasi. Endi qarang, o'sha bo'yicha jinoyat qiladigan odam javob berishga majbur. Xohlaysizmi yo'q, majbur. Endi agar siz aytayotgan boya Abror savol bergan aytgan gapi, masalan, hech kim ko'rmadi o'sha qilgan jinoyatini. Unda qanaqa jazo oladi degan ma'no kelib chiqyapti-da sizlarni savolingizda. Endi yo'q, ma'no kelib chiqmayapti, konkret savol beryapsiz. Nima asos? Xo'p, asosni aytdim, xohlamadingizki eshitishni. Mana endi qaytarib aytaman. Masalan, kim ko'rmadi? Jinoyatini isbot qiladigan nima yo'q, dokazatelstvo yo'q deylik. O'shani endi qanaqa nima qaytaradi deganda, o'shanda aytilyapti. Bek aytayapti, moral insoniylik tushunchalari yoshlikdan berilgan tarbiya deyapti. Mana aytganki, o'shani ateist tarbiyani olmaydiki, savolga nima aylantiryapsiz? Bo'lmaydi endi, gapni oxirigacha yetkazing. Gapni aylantirib ketyapsiz-da, siz savolni to'xtatingiz, javob. Asos nima? Aylantirmayapman, siz gap aylantiryapsiz, ya'ni yo'qdan bergan tarbiya. Ateistku u tarbiyani olmaganki, otasini ham tan olmayapti. Ateistlar tarbiyasiz deb kinatdi sizga, ateist davlatlar tarbiyasiz demayapti. Hech kim tarbiyasiz demayapti. Asos nima? Uni tarbiyasiz demayapti. Asos nima? Tarbiyasini ko'rasiz qanaqaligini. Yaponiyaga boring. Yaponiyaga boring, yaponlarning tarbiyasini ko'rasiz. Koreyaga boring, janob Koreyada eng ko'p o'zini osiyotgan millat yaponlar. Qo'ysangiz-chi, u foizga hisoblab chiqib ayting qani o'shani. Foizga hisoblab chiqib aytaman, siz bilan xohlasangiz bahs boylashaman. Dunyoda eng ko'p dunyoda o'zini osiyotgan millat yaponlar. Endi kiring, qidiring, statistikani o'rganing. O'qimasdan turib, yaqin kirmang. O'zini portlatayotgan musulmonlarcha bizlar jihod qilyapmiz deb. Yo'q. Ular nechta foiz? Musulmonlar nechta kam? Juda ham kam. O'sha yaponlarda ham juda ham kam. Yo'q, siz o'qib o'rganing, sizga statistika o'rganing. Men o'rganib qiziqqanman o'sha narsalarni. Tashlasangiz ham. Yo'q. Tashlab ko'rib chiqib, agar Nova Zelandiyada yosh bolalarni tajovuz qilish bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda jinoyatchilik.
siz o Yevropani islamofoblari tarqatgan informatsiyani o'qib olib, bu yerda islom o'zini portlatadiganlar qancha deyapsiz? Islomda o'zini portlatadiganlar juda ham kamchilikni tashkil qiladi va islom uni targ'ib qilmaydi. Islom o'zini portlatadiganlarning hammasini inkor qiladi. Islomning ishi emas bu deydi. Sizlar savolga javob bera olmaysizlar. Sizlarning bitta javobingiz bo'ladi. Ha, ateistlar, ateistlar aniq bir asosga suyanmaydi. Qaysi davlat bo'lsa, o'sha davlatning ishtonini kiyib o'ynaydi. Rostda ham shu. Qonun. Qonunlarning 99% islomiy shariat asosida. Fransiyaning qonunlari Napoleon Misrdan olib borgan. Imom Molikning Muvattosini Sharhi Dirdirdan Muxtasari Halildan olgan. Olib borib shuni qonun qilib chiqargan. Fransiya butun dunyoga qonun eksport qiladi. Necha yillardan beri. Qonunlarning hammasi bir asosga suyanadi. Yaxshilik nima, yomonlik nima? Hatto sizlar o'zingizlarning ateizm tushunchalarini o'qimagansizlar. O'sha 70 yillik ateizm tuzumida nima yaxshi, nima yomon degan alohida fan bo'lardi. Yaxshilik va yomonlikni ular tushuntirardi. Bular hammasi moral tushunchalar derdi. Biz kelishganmiz shunga derdi. Kommunizmni qurishlik uchun kelishuvga amal qilishimiz kerak. Ha, biz buni to'qib olganmiz derdi. Bular hammasini asosga suyantirmasa iloji yo'q, mumkin emas. Men bergan savol ilmiy savol. Bunga javob bera olmaymiz deyishdan qo'rqyapsizlar. Sizlar aytishingiz kerak. To'g'ri, Abror, men bu masalani to'g'ri tushunmaganman, o'qishim kerak deyishingiz kerak. Sizlarda samimiyat ham yo'q. Bunaqa paytda musulmonlarni katta yutuqlaridan o'zingizlarnikidek foydalanmoqchi bo'lasizlar. Asli islomni tan olmaysizlar. Tan olmagandan keyin islom o'rtaga qo'ygan asoslarni ham tan olmaysizlar, erkak bo'linglar. Sizlarni tushunchanglardagi odamlar ikkita erkak bir-biri bilan nikohlanyapti. Ya'ni mana shu moral tushuncha bu, men qonunlarga tupurib qo'yganman degan odamlar shu ishni qilyapti. Shundoq ekan, savolga javob bera olmaysizlar. Bu savolni sizlarni kattalaring ham javob bera olmagan. Bu yerda qabul qilishni xohlamayapsiz Abror aka, berilgan savollarga javobni qabul qilmaysiz amaka. Asos nima? Javob bering. Menga insoniy tushuncha demang. Ateizm insoniy tushunchani maymundan kelgan deydi. U gap musulmonlarniki, insoniy tushunchalar musulmonlarniki. Sizga savol, nima asos? SpaceX aralashmasin, sizga savol. Nima asos? Qarang aka, men sizga bosa changi qilib nimani aytaman? Men sizni hozir sizga aytib turgan javobni aytsam, siz aytasiz, bu asos bo'la olmaydi. Chunki bunday asosni islom beradi. Bu iymonga, vijdonga deysiz-da. Men sizga shunday deyman. Men musulmon bo'lmasam ham, musulmondan-da ko'ra insoniylik tushuncham o'tkir bo'lgan inson bo'la olaman. Mana men nima deyman aka sizga. O'sha islomda ko'rsatib turgan ha, yo endi asos deydigan bo'lsangiz, men sizga aytdim. O'sha ichidagi yovuzlik va ezgulik, nima to'g'ri, nima noto'g'ri, o'sha vijdon erkinligi bilan tanlash. Tanlashlik qo'rquv ostida emas. Men qarang, siz aql, ong, tushuncha. O'shani aytyapman, eshiting. Siz qorningiz ochqaliganda qo'yni so'yib yeyishlikni siz o'zingiz uchun yaxshilik deb bilasiz. Shu yaxshilik, qo'yni so'yib yeysiz, sizga manfaati bor. Lekin qo'yga zulm u. Qo'y tarafdan qarasa qo'yga zulm. O'shani qo'yga zulmligini kim, sizga manfaatligini kim aytadi? Sizlarda nima asos? Butun boshli insoniy tushunchalarni hammasini sizlar qamrab ola olasizlarmi? Yo'q, insof qiling. Siz yaxshi odam bo'lishingiz mumkin. Siz atrof muhitning tarbiyasi bilan musulmonlardan ko'ra axloqiyroq jamiyatda yashayotgan bo'lishingiz mumkin, men uni so'ramayapman. Asos nima? Shu qilayotgan ishingizni asosi nima degan savolga sizlarda mutlaqo javob yo'q. Aql deyapsiz, aql, ong, tushuncha deyilyapti sizga. Siz buni qabul qilmayapsiz. Aql, ong, tushuncha. Endi yana savol tug'ilyapti, eshiting. Aql, ong bo'lsa, sizni aqlingiz to'g'ri degan narsani boshqa aql to'g'ri demaydi. Aql bir xil emas-ku. Aqlning saviyasi har xil u. Yevropa aqlimiz cho'qqiga yetgani uchun deb cherkovga borib ikkita erkakni nikohlashlikka majburlayapti. Hatto ba'zi cherkov qabul qilyapti. Aql hosillashish uchun. Unda mezon bo'lmaydi. Endi u yerda bu narsalar bo'lishligi uchun u yerda seksualni revolyutsiya bo'lib o'tganligi
Bunu hem etinde, yurtta şu hangi seksüel revolüsyon bulup utkendiği için. Kuruyapsız mı? Bana şunu için ular şu anda hemen hem doğru kılıp kabul kıladı deyin. Onu sorama yapmam ben. Onu sorama yapmam. Neme kılıçlarını sorama yapmam. Asaske cevabiler yok. Sizler bergen cevap bizde cevabımız. Bizde şu narsa var. İnsaniyilik var. Vicdan erkinliği var. İman takazası var. O korku, umid, o geplerini sizler özellikle tokovalı yapsınlar. Yok. Müslüman adam bendelik noktayı nazardan amal kıladı. Cennetini verse Allah'ını fazlı deydi. Cehennemden kutkarsa Allah subhanahu ve ta'ala'nı adaleti deydi. O hakiki imanlı örgengeniniz deydi. Buna kadar primitif seviye bilen Müslümanların namıdan yapırmagen bulardayız. Bizde korku asas hesaplanmaydı. Ümit asas hesaplanmaydı. Bizde asas bendelik hesaplanadı. Biz Allah'ını kulumuz. Allah etkenini kılamız. Buldu. Onun neticesini Allah'a tapşıramız. Kabul kısa. Elhamdülillah. Kabul kımasa Subhanallah. Devam etemiz. Bizde davami yakşilik kılıçligimizge ündeydigen iman. İman itikad. Cennette birisi yutuk. Cehennemge salsa Allah bizni özüsini bendeğimiz biz. Sini işin. Lekin bana cehennemden azat kıldı. Dua kılamız. Kılıyetken amelimizin bir ortası gibi süyenmeyiz. İtikadımızda şu gel var. Amal kıl amelge ittika kılmay amel kıl. Sufu Allah'a akide metnide Allah'ın metin durdu. Amal kıla uğrasan Allah büyürgenini kıp koya vur. Yakşilik dedim yakşiliğini kıl. Lekin o amelge süyenme. Bana şunu kıldım cennet menge. Bunu kıldım dozak senge. Ona kıyap yok. Bir fahşı dünyadan öttü. Yani şunu cehennemde demeydi biz akidemiz. Allah bile de onu nime kanaka muamele kılıçlığını deyimiz. Sizler İslam'ı bilmeysiler. İslam'dan yapırmıyorlar ona kıl. Sizlerde bu asas yok. Mert buluyla dünyada umur ileride bir mert buluyla. Yok. Bana şurada ekleni yaptı. Siz ayıtıyorsunuz. Ha, o. Barbar isim mertliğe diyor. Mert diken Müslüman için düşünce. Ateistlerde yok. Mertlik düşüncesi yok. Sünayet yapmış. Hammamız kim dinge işan adı mı, işan mıydı mı, nima dinge kanaka buluştan katil nazar. Hammamız şu cemiyette terbiyesini organ insanlarımızda. Biraderimiz, akeklerimiz. Şunda bulsun da. Şimdi maturidilik bilen, maturidilik bilen mutezililikin ortası da bana şu yakşilik, yamallik doğrusu da husun kubuk degen Allah'ı bab var, cüde katta kitap. Baks, bir asır tartışını öz içine olgan baks var. Bu baksını ben batafsil bilgenim için ortaya taşı yapmam. Mana men degen ateistini makmakleş koyadı bu baks. İmam maturidi mutezililer bilen baks kıyam. Mutezileler, ateistler bilen bahsigen, uzun zamanasındaki dahriler bilen. Mutezileler, dahrilerini tiz çöktürgen, keyin özleri bazı masalalarda guluge ketgen. Yani mutezileler nime deydi? Yakşı nime? Yaman nime? Dese, yakşı narsa tabiyeten yakşı bugerligi uçun yakşı. Yaman narsa tabiyeten yaman bugerligi uçun onu yaman deyiledi. Bunu tapışlıktaki mizan akıl degen. Siz hazır ateizm düşünceleri davasının içi de mutezilelerinin fikrini ediyorsunuz. Bir nesnenin yakşı yok ki yamanlığını akıl topa almaydı. Malum bir miktarda topuşu mümkün de mutlak yeçim akıl bol almaydı. Demek ki? Çünkü bazı nesneler var. O nesnelerin yakşı yaman ikerliğini insan bilmeydi. Ayağın yüzü karasan çıktı. Karasanın kesişkerekliği sizge yamanlık yoksa korunadı. Ayağın yüzü kesi yaptı. Lekin onu yakşı ekelliğini tibbiyat aytadı, ilim aytadı. Bir memleketke düşman hücum kıp geliyordu. O bizge kirip, hane ve iran kılıçlığını millet bilmeydi. Bilmeydi, onu kiradı da bizge deydi. Mesela Rusya'ya kirip gelirse bizge yakşılık da böyleydi. Kattan bile siz yakşılık buluşun. Etteki kilip özünün siyasetini utkızadı o. Baskınçılık kıladı. Onu kirgizmeslik için sizge kutiba aleykumul qital ve in kurhu lakum deyordu. Yaman kursayızam sizge uşa düşmenge karşı cengi çıkışı farz kılın dedi yaptı. Demek maturidiler ayetedi ki yok. Yakşı. Allah ve Resulü ayetken narsa yakşı hesaplanadı. Yaman Allah ve Resulü ayetken narsa yaman hesaplanadı. Uşenge uşa narsalarını iman asası da acrateledi. Maturidilik ne? Çünçesi yani dünya felsefesi de galip hesaplanır. Şimdi size misal keltirem. Misal. Benim kolumdaki 10.000 dolar tabiyeten taze narsa. Pul
oddiy pul. 1 kilo tilla. Tabiatan toza narsa. Lekin u birovning haqqi bo'lganligi uchun u menga nisbatan harom bo'lib qoldi. Nimaga? Alloh harom degani uchun. Men uni aqlim bilan harom deyishligimda kelishuv yo'q. Bir odam uni aqli bilan halol deb olish mumkin. Nima o'ldi u? Etta o'lgandan keyin yo'q bo'lib ketaman, hech kim mendan buni so'rabaydi. Bo'ldi, ozgina dunyoda yashab buni sarflab olaveray. U o'ldi, unga manfaati yo'q. Men foydalanay. Boylarni pulini o'g'irlab kambag'allarga beraman. Robin Goodman men. Shu to'g'rimi desa, Robin Good qahramon. Asarlar yozildilar Robin Good haqida. Ya'ni shuni yaxshilik deyishyapti. Vahiy nima deydi? Alloh nima deydi? Payg'ambar nima deydi? Yo, o'g'irlik harom deydi. O'zi jins toza, o'g'irlik bo'lib birovning haqqi bo'lganligi uchun uni harom deyapti. Demak, Alloh aytgan narsa harom bo'ladi. Alloh aytgan narsa halol bo'ladi. Uni uchun uni halol va haromni mezonini butun insoniyatni birlashtirish uchun iymon lozim bo'ladi. Ateizmda birlashib bo'lmaydi-ki. Siz yaxshi degan narsani bek yomon deydi, bek yaxshi degan narsani siz yomon deyishingiz mumkin. Tabiatan buni ayb joyi yo'q sizlarga nisbatan. Men sizga aytayapman, sizga masalan g'alati ko'rinyapti. Sizga g'alati ko'rinyapti. Siz unaqa emas ateistlar deyapsiz. Men ateistlarning hammasini unaqa deyotganim yo'q. Sizni mana shu ateizm tushunchalarini talqin qilgan Abdulla Karimov nomigacha aytayapman. O'zbekcha Wikipedia'ni ya'ni redaktorlaridan 50 ming maqola tahrir qilgan bola. Men bilan bahsda shu mavzu ko'tarilganda men savol berganman. Xo'p, yaxshilik va yomonlikni nima bilan ajratasiz? Desam, bu inson tanloviga bog'liq degan. Bir insonni so'yib yesa, bir jamiyat shuni qabul qilsa, qonunga kiritsa, shu joiz bo'laveradimi? Shuni inson qabul qilsa bo'laveradi deydi. Chunki hamma rozi ko'ryapti. Bo'lmasa o'zini onasi bilan bir o'g'il zino qilsa, har xil shu narsalarga targ'ibotlar, tashviqotlar bo'lsa, o'zimni o'g'lim o'zimga halol desa, bo'ladimi desam, agar ona rozi bo'lsa, o'g'il rozi bo'lsa, jamiyat bunga qonunan taqiq qo'ymasa, bu joiz moral tushuncha deyapti. Buni qanaqa to'xtatamiz? Shunga ruxsat berilgan qayerda bor? Ruxsat berilsa, farzandlar o'rtasida nikoh qurish mumkin degan qayerda bor? Men tushunmadim. Liberalistik sistemani hammasida bor bu narsa. Qo'yishi. Qayerda onasi farzandi bilan, otasi qizi bilan nikoh qursin degan targ'ib yoki shunga ruxsat bor? Qayerda bor? Qayerda ruxsat? Ruxsat yo'q. Savolga savol bilan javob berish qani. Yo'q, ya'ni Gollandiyada bor. Qonunni tushunmayapsiz. Boshqa narsa. Что не разрешается, то что не запрещается, то разрешается degan qonunning asosi bor. Siz qayerda ruxsat bor? Metroda aytdingiz-da o'zingiz. Siz qayerda ruxsat bor degan savolingiz noto'g'rida. Qayerda taqiq bor deyishingiz kerak. Qonunda oldin taqiq bo'ladi. Taqiq bo'lmasa ruxsat hisoblanadi. Xo'p, Abror aka biror kichkina so'z Abror aka. Ruxsat bormi? Ruxsat bor. Abror aka. Bir og'iz so'z. Abror aka, so'zingizni bilganim uchun uzr. O'zingizni bo'layap turganim uchun uzr. Hammalarni kirib kelgan Navruz bayrami bilan tabriklayman. Sizdan ba'zi bir narsalarni o'rgangan bo'lsam xursandman. Endi men chiqmoqchi edim o'shanga. Xayrlashsin va odobsizlik bo'lmasin deb nima qilib. Hammalarni Navruz bayramlari bilan tabriklayman. Yo, insoniylik tushunchamdan. Yo, yaxshidan meni savolimga javob berib ketsangiz yaxshi bo'lar edi. Boshqa savol, Toshkentda eshitinglar, Toshkentda yashayotganlar. Hozir ruslarning oqimi ko'plar ko'chib kelyapti. Yangi Citydan domla kvartiralar sotib olishyapti-yu, shuni hisobiga bizda Toshkent Cityda, Toshkentda kvartiralar ko'tarilib boryapti degan gap chimmi? Shuni hozir shu ma'lumotni eshitib qoldim. Kim Toshkentda bo'lsa shu narsalarni aniqroq biladi. Biz Toshkentdamiz. Uylarning narxlari oshgani to'g'ri deb informatsiya yo'q, lekin arendalar oshib, arendalar tanqis bo'lib qoldi. Arendaga qiynalyapti ko'pchilik. Lekin Toshkent shahrining ichida yer muammo, qurilish anaqa sotiladigan uylar juda ko'p, lekin.
Ruslarning o'qimi ko'pligi pul bilan deyshapti. Restoranga kirsangiz, taxminan bir 20-30% ruslar o'tiribdi restoranlarda. To'g'ri gap. Demak, ancha investitsiya kirib kela boshlaydi-da endi bizga ham. Kiradi, albatta, albatta kiradi. Bir tomondan yaxshi tomoni ham bor buni ham. Har yomonni bir yaxshisi deydi-yu. Men rasman o'zimdan misol qilib aytishim mumkin. Men o'zim mayerdagilardan misol qilib aytishim mumkin. Bu yerda hozir dollarni olib qo'yishlikni, bankdan snimat qilishlikni taqiqlab qo'ydi, chegara qo'yib qo'ydi. Shuning uchun Toshkentga, Istanbulga, Gruziyaga chetga uchishyapti. Kartasidagi dollarni, dollar, valyutadagi shotidagi pulini obnalichka qilishlik uchun o'tishyapti bular. O'zbekiston neutral pozitsiyani, pozitsiyani tanlagani uchun qancha hammaga yaxshi bo'ladi-da. Cheriz O'zbekiston amalga oshiriladi endi ko'p ishlar. Meni savolimga javob berib kelsangiz yaxshi bo'lardi SpaceX. Endi qo'ying shu bahsli narsalardan charchadi odam to'g'ri Farroq. Qo'ying boshqa payt qilamiz. 5 soat, 6 soatdan beri ham bahs bo'lyapti. O'zi normal real hayotdan gaplashaylik bundan ko'ra. Mayli, davay. Umumiy xulosa, birodarlar, bu suhbatni kesib albatta tezda qo'yinglar. Ya'ni shok deb qo'ysanglar ham mayli. Umumiy ma'noda bu suhbatni eshitadigan odam. Men o'zim ba'zi tajribalarni ko'rdimda, novvoy birodarlarimiz kechasi bilan ishlaydigan odamlar aynan shunaqa bahslarni ko'p qo'yib ish qilishar ekan. O'shaning uchun men ularni ham o'ylab ko'proq bahs cho'zilsin. Mayli uyqu inshaalloh umumiy xulosa birodarlar, ateist bo'lishlik uchun ilm fandan gapirish shart emas. Ya'ni ilm fandan gapirsa go'yo ilm fan buniki ekan deb o'ylab qoladi ko'pchilik. Unaqa emas. Ilm fanga mutlaqo ateizmni aloqasi yo'q. Ateistlarning mutlaqo aloqasi yo'q. Ular siz bilan biz bilan bir xil jamiyatda yashayapti. Internetda o'tkazadi umrini. Hayotda o'sha mutlaqo bir muvaffaqiyatga erishmagan odamlar aksariyati. Ilmiy fanga aloqasi bor, IT bilan shug'ullanayotgan ba'zilari bo'lishi mumkin. U ham islom qaytarmagan narsa. Endi musulmonlarning ichida ularni taqqoslaydigan bo'lsangiz, unaqa sohalarda juda yuksak natijalarga erishgan bir qancha musulmonlar bor. O'zbekiston misolida aytsak-da. Va e'tibor bergan bo'lsanglar, savolga mutlaqo javob bera olmaydi. Shuning uchun e'tibor bersangiz, faqat savol berish pozitsiyasiga o'tirib oladi bular. Bular Qur'ondan savol beradi, javob berdik. O'sha javobni qabul qilmaydi, qadarga o'tib oladi. Unga qanoat hosil qilmaydi, oyatdagi qatl oyatiga o'tib oladi. Uni ham javob berasiz, uni ham qabul qilmaydi, yana yangitdan boshlayveradi. Keyin surishtirsangiz, bu oyatlarning hammasini ro'yxatini ularga missionerlar bergan bo'ladi. Chunki Google'dan poiz qilsa, ularning ro'yxati chiqadi. Sharqshunoslarning ro'yxati chiqadi. 99% arabchani rus tilidan poiz qiladi, ingliz tilidan poiz qiladi. Ularning ichida islomga muxolif bo'lgan jamiyatlarni odamlari ishlab bergan narsalar hammasining javobi berilgan. Shuning uchun birodarlar, iymonni qadriga yetishimiz kerak. Bular misol bizga. Alloh taolo bularni bekorga tasodifan bizni jamoatimizga kirgizmayapti. Bekorga emas. Shuning uchun do'stlar, bu ibrat bo'lgan shaxslarni ko'proq musulmonlarimiz eshitsin, ko'rsin, saviyasi naqadar ekanligiga o'zlari baho berishsin. Bir savolga mutlaqo boshqa javob ketyapti. Ateizmni yaxshi va yomon tushunchasining asosi nima desam, ateistlar yaxshilik qiladi deb javob beradi. Ona tilida ega va kesimni javobi nima desam, 9x9 81 deyapti. Bu ateizm shu. Javob bera olmaydi. Bularni ilmiy asosi yo'q. E'tibor bersangiz, insoniylik deyapti. Insoniylik bizda ham bor. Nima? Musulmonlar insoniylikka qaramaydimi? Vijdon deyapti. U vijdon bizda ham bor. Musulmon bilan ateistni nima farqi bor? Ular o'zlarini da'volariga ham sodiq emas. Ateistlar hamma narsa o'z-o'zidan paydo bo'lib qolgan deyapti. Qonunlar ham o'z-o'zidan paydo bo'lgan ularning tushunchasida.
kelishib olingan. Demak, kelishib olinsa odamni so'yib yesa bo'laveradi ateistlarda. Dunyoda 50 million odamni o'ldirishiga sabab bo'lgan ateist Stalin. Ateistlar. Bularning jinoyatini hisobini soni sanog'i yo'q. Bular islamofoblarni Yevropada ikkita joyini portlatib qo'ygan bir johil islom nomi bilan harakat qilgan islomga mutlaqo aloqasi bo'lmagan terror tashkilotlarini xabarlarini tarqatib, islom mana shunaqa deb tarqatishadi. Islom naqa emaski. Yana e'tibor bergan bo'lsanglar birodarlar. Ateist bilan Abdulla Zufarni bir xil uslubdagi odam ekanligini, ateist bilan Ibrohim Muvahhid bir xil odamligini mana shu joyda ko'rsataman. Ateist ham qatl haqidagi oyatni ko'rsatib, mana islom qotillar dini deydi. Abdulla Zufar ham shu oyatni ko'rsatib, mana biz kofirlarni o'ldiramiz deydi. Ikkalasi ham xatodi. Haqiqiy islom yuqorida keltirganimizdek, Niso 89 ni tafsirida aytganimizdek, haqiqiy voqealikka ko'ra javob beradi. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, Allohga omonat, barchalarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Fi amanillah. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Rahmat, Alloh razı olsun. Sabr etgan rahmat.